Butları və cahillik, gumrohlik qilib tutib olgan Allohdan boshqa ilohlari bilan qo'rqitadi. Allah gumroh qilgan odamni hech hidoyat qiluvchi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohga yolg'onni chaplagan, nozil bo'lgan rost so'zni, ya'ni Qur'onni inkor qilgan odamdanmi zolim kishi bormi? Jahannamda kofirlarga o'rin yo'qmi? Rost so'z, ya'ni Qur'onni ilib kelgan kishi va uni e'tirof qilgan kishilar ana shular taqvodorlardir. Ular Parvardigorning dargohida o'zi xohlagan narsalardan bahramand bo'ladi. Ana shu yaxshi ish qiluvchilarning mukofotidir. Allah ularning eng yomon amallarini yo'q chiqardi. Ularga qilgan eng yaxshi amallari bo'yicha savob berdi. Sura Zumar 32, 33, 34, 35-oyat to'g'risida. Yolg'onni to'qigan va haqni inkor qilganlarning jazosi, haqni so'zlagan va uni qabul qilganlarning mukofoti to'g'risida. Yolg'onni to'qigan va haqni inkor qilganlarning jazosi, haqni so'zlagan va uni qabul qilganlarning mukofoti to'g'risida. Mushriklar Alloh taologa yolg'onni to'qidi. Uningga boshqa ilohlarni sherik qildi. Farishtalarni Allohning qizlari deb da'vo qildi. Alloh taoloning bolasi bor deb bo'xton qildi. Allah ularning so'zlaridan pok va yuksakdir. Uning ustiga Alloh taoloning payg'ambarlarining til orqali o'zlariga kelgan haqni inkor qildi. Shuning uchun Alloh taolo mushriklarga xitob qilib mundaq deydi: Allohga yolg'onni chaplagan, nozil bo'lgan rost so'zni, ya'ni Qur'onni inkor qilgan odamdanmi zolim kishi bormi? Ya'ni uningdan zolim odam yo'q. Chunki u ikki batilni o'ziga jam qildi. Alloh taologa yolg'onni chapildi. Alloh taoloning payg'ambarlarini inkor qildi. Ular haqida batilni so'zladi. Haqiqatni rad qildi. Shuning uchun Alloh ularga tahdid silib mundaq deydi: Jahannamda kofirlarga o'rin yo'qmi? Ya'ni ular Allohning birligiga tanuvchilar va payg'ambarlarni inkor qiluvchilardir. Rost so'z, ya'ni Qur'onni ilib kelgan kishi va uni e'tirof qilgan kishilar ana shular taqvodorlardir. Mujohid, Qatada, Rabi ibn Anas va ibn Zayd qatorliqlar bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi: Rost so'z ilib kelgan kishi Muhammad alayhissalomdir. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam rost so'z, ya'ni Qur'onni ilib kelgan kishi degan oyatdan, payg'ambar alayhissalom uni e'tirof qilgan kishilar degan oyatdan musulmonlar ko'zda tutilgan deydi. Ana shular taqvodorlardir. Bu oyat haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma ular shirkdan saqlanganlar deydi. Ular Parvardigorning dargohida o'zlari xohlagan narsalardan bahramand bo'ladi. Ya'ni jannatda ular qanchalik talab qilsa shunchalik erishadi. Ana shular yaxshi ish qiluvchilarning mukofotidir. Allah ularning eng yomon amallarini yo'q chiqaradi. Ularga qilgan eng yaxshi amallari bo'yicha savob berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ana shundoq kishilarning yaxshi ishlarini qabul qilib, yomon ishlarini kechirim qilamiz. Ular Alloh yomon ishlarini kechirganlar bilan jannatda bo'ladi. Bu ularga qilingan rost va'dadir. Sura Ahqof surasi 16-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allah bandisiga, ya'ni Muhammad alayhissalomni qo'g'dashga va uningga yordam berishga yetarlik emasmi? Ular seni Allohdan boshqa ma'budlar bilan qo'rqitadi. Allah gumroh qilgan odamni hech hidoyat qiluvchi bo'lmaydi. Allah hidoyat qilgan odamni hech ozdiruvchi bo'lmaydi. Allah g'olib, dushmanlarini jazolovchi emasmi? Agar ulardan osmonlarni va zaminni kim yaratgan deb so'rasang, shubhisizki ular Allah yaratgan deydi. Aytqinki, agar Allah menga biror ziyon zahmat yetkazishni iroda qilsa, uni dafi qilishga, yo Allah menga rahmat qilishni iroda qilsa, uni to'sib Allohdan boshqa sizlar ibodat qilayotgan ma'budlar qodir bo'la olamdi? Menga aytib beringlar-chi. Aytqinki, menga Allah kifoyadir. Tavakkul qiluvchilar uningga tavakkul qilsin.
Ya'ni hamma ishni Allohga topshirsin. Aytganki, ey qavm, sizlar o'z holinglar bo'yicha ishlanglar. Men o'z holim bo'yicha ishlayman. Sizlar uzun qolmay xorlovchi azobning kimga keldiganligini, mangulik azobning kimga tushadiganligini bilasizlar. Sura Zumar 36-oyatdan 36, 37, 38, 39, 40-oyat to'g'risida. Allah Taalaning bandasiga kifoya qiluvchi ekanligi to'g'risida. Allah Taala bandasiga, ya'ni Muhammad alayhissalomni qo'g'dashga va uningga yordam berishga yetarlik emasmi? Ya'ni Allah o'ziga ibodat qilgan va tavakkul qilgan bandasiga yetarlikdir. Ular seni Allohdan boshqa ma'budlar bilan qo'rqitadi. Ya'ni mushriklar payg'ambar alayhissalomni butlari va jahillik, gumrohlik qilib tutib olgan Allohdan boshqa ilohlari bilan qo'rqitadi. Allah gumroh qilgan odamni hech hidoyat qiluvchi bo'lmaydi. Allah hidoyat qilgan odamni hech ozdiruvchi bo'lmaydi. Allah g'olib, dushmanlarini jazolovchi emasmi? Ya'ni Janobi Allah g'olib va nihoyat kuchlidir. Allah Taala yo'langan va iltijo qilgan odam zulmga uchirmaydi. Allah g'olibdir. O'ziga kafir bo'lgan va shirik keltirgan payg'ambar alayhissalomga qarshilik qilganlarning ichidan hech biri Allah Taoladan g'olibroq va dushmanlaridan intiqom olishda uningdan kuchliroq emas. Koinotni yaratishda ilohlarining ojiz kelganligi uchun mushriklarning Allah Taolani birlikni e'tirof qilganligi to'g'risida. Allah Taolaning birligini e'tirof qilganligi to'g'risida. Agar ulardan osmonlarni va zaminni kim yaratgan deb so'rasang, shubsizki ular Allah yaratgan deydi. Ya'ni mushriklar Allah Taolaning butun shaylarning yaratuvchisi ekanligini e'tirof qiladi. Shundoq turuqliq ular Allah bilan o'zlariga hech ziyon, zahmat va foyda manfaat yetkazolmaydigan butlariga cho'qinadi. Aytqinki, agar Allah menga biror ziyon, zahmat yetkazishni iroda qilsa, uni dafi qilishga, yo Allah menga rahmat qilishni iroda qilsa, uni to'suvlashga Allohdan boshqa sizlar ibodat qilayotgan ma'budlar qodir bo'la olamdi? Men aytib beringlar-chi. Ya'ni u ma'budlar hech narsaga qodir bo'lolmaydi. Ibn Abu Hatim Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning dinni qo'g'dig'ini Alloh seni qo'g'daydi. Allohning va dinni qo'g'dig'in sen qiyinchilikqa yo'liqqanda uning yordamiga erishsan. Ma'murchilik vaqtida Allohni tonigan, qattiqchilik vaqtida Allohni eslaydi. Ya'ni toniydi. Biror narsa so'rasang Allohdan so'ra. Yordam talab qilsang Allohdan yordam talab qil. Bilginki haqiqatan butkul inson bir yerga to'planib, Alloh senga taqdir qilmagan bir narsa bilan senga ziyon zahmat yetkazmoqchi bo'lsa, ular senga hargizmi ziyon zahmat yetkazolmaydi. Agar butkul inson bir yerga to'planib, Alloh senga taqdir qilmagan bir narsa bilan senga foyda manfaat yetkazmoqchi bo'lsa, u sana hargizmi foyda manfaat yetkazolmaydi. Taqdir yozilgan betlar qurdi. Qalamlar ko'tarildi. Shukr qilish ustidan Alloh taologa ishonch qilgan holda Allohning roziligi uchun amal ibodat qilgin. Shuni bilginki, haqiqatan sen yoqtirmaydigan bir narsaga sabr qilish nurg'un yaxshilikni keltiradi. Haqiqatan savrchanlikdan keyin nusrat, jafodan keyin rohat, farog'at va taslikdan keyin osonlik bor keladi. Aytqanki, menga Alloh kifoyadir. Tavakkul qilguvchilar uning tavakkul qilsin. Ya'ni hamma ishni Allohga topshirsin. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Hukm faqat Allohga xos. Allohga tavakkul qildim. Tavakkul qilguvchilar Allohga tavakkul qilsin." Sura Yusuf 67-oyatning bir qismi. Hud alayhissalom bilan uning qavmi orasida bu vaqtda mundoq munozir bo'lib o'tgan. Biz faqat seni ba'zi ilohlarimizni saran qilib qo'yibdi deymiz.
O aytdi: "Men haqiqatan Allohni guvoh qilaman. Sizlarmo guvoh bo'linglarki, men sizlarning Allohni qo'yib sherik keltirgan butlaringlardan judaman. Hammanglar menga suiqasd qilinglar. Menga muhlat bermanglar. Shubsizki mening Parvardigorim va sizlarning Parvardigoringlar bo'lgan Allohga men tavakkul qildim. Allohning boshqarishida bo'lmagan bir maxluq yo'qdir. Parvardigorim haqiqatan to'g'ri yo'ldadir. Ya'ni adil bo'lib, hech kishiga qilcha zulm qilmaydi." Hud surasi 54, 55, 56-oyat. Aytqanki: "Ey qavmim, sizlar o'z holinglar bo'yicha ishlanglar, ya'ni o'z yo'linglar bo'yicha ishlanglar." Bu oyat ularga to'g'ri ularga bo'lgan tahdid va yomon oqibatdan ogohlantirishdir. Men bu holim bo'yicha ishlayman, ya'ni o'z xohishim bo'yicha ishlayman. Sizlar uzun qolmay xorlovchi azobning kim kelganligini, mangulik azobning kim tushadiganligini bilasizlar. Ya'ni shu ishlarning oqibatini va sizlarga kelgan azobni yaqinda bilasizlar. Sizlarga dunyoda xor qiluvchi azob keladi. Oxirat bo'lsa qutulish mumkin bo'lmaydigan, doimlik uzilib qolmaydigan azobga duchor bo'lasizlar. Alloh bizga qiyomat kunidagi shu xorliqdan panoh bergay. Bismillahirrohmanirrohim. Shubsizki biz sana kitobni insonlar uchun haq bilan nozil qildik. Kimki hidoyat topadigan o'zi uchun hidoyat topgan bo'ladi. Kimki ozdigan o'zining ziyni uchun ozgan bo'ladi. Sen ularga homiy emassan, ya'ni ularni iymonga zo'rlashga muvakkal emassan. İnsanlar o'ldigan chaqlarida Alloh ularning jonlarini oladi. O'lmaganlarning jonlarini uxlagan chaqlarida oladi. O'limga hukm qilingan, ya'ni ajali yetganlarning jonlarini tutib qilib, qolganlarning jonlarini muayyan vaqtgacha, ya'ni ajali yetguncha qo'yib beradi. Buningda fikr yurgizadigan qavm uchun Allohning qudratini ko'rsatadigan nurg'un alomatlar bor. Sura Zumar 41-42-oyat to'g'risida Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhisalomga xitob qilib bunday deydi: "Shubsizki biz sana kitobni insonlar uchun haq bilan nozil qildik. Ya'ni biz Qur'onni inson va jindan bo'lgan barliq maxluqotlarni uning bilan ogohlantirishing uchun nozil qildik. Kimki hidoyat topadigan o'zi uchun hidoyat topgan bo'ladi. Ya'ni uning foydasi faqat o'zi uchundir. Kimki ozadigan uning ziyni uchun ozgan bo'ladi. Ya'ni uning yomon oqibati faqat o'ziga bo'ladi. Sen ularga homiy emassan, ya'ni ularni iymonga zo'rlashga muvakkal emassan. Ya'ni ularning hidoyat tepishiga mas'ul emassan." Alloh bu vaqtda bunday deydi: "Sen faqat ularni Allohning azobidan ogohlantiruvchisan. Alloh hamma narsani tasarruf qiluvchidir." Hud surasi 12-oyatning bir qismi. Sening mas'uliyating faqat tabliq qilishdir. Bizning mas'uliyatimiz hisob elishdir. Ra'd surasi 40-oyatning bir qismi. Allohning o'ltiruvchi va tirildiruvchi zot ekanligi to'g'risida Alloh taolo bu oyatda o'zining zotidan xabar berib bunday deydi: "U butkul koinotda hammani o'zi xohlaganicha tasarruf qilguchidir. Tanlardan jonlarni olg'uchi, farishtalarni avatib insonlarning jonlarini ilib ularni o'ltiradi. Bu bo'lsa cho'ng o'limdir. Uxlash bo'lsa kichik o'limdir." Alloh taolo bu vaqtda bunday deydi: "Alloh sizlarni kechasi xuldidi, kunduzdagi qilgan ishlaringlarni bilib turadi. Ondan belgilangan muddatgacha yashashinglar uchun kunduzda sizlarni uyg'otadi. Ondan Allohning dargohiga qaytisizlar. Ondan qilgan amallaringlarni Alloh sizlarga aytib beradi. Alloh bandalarining ustida qohirdir. Ya'ni Alloh bandalarini tizginlab turguchidir. U sizlarga saqlovchi farishtalarni, ya'ni qilgan etganni xotirlab turadigan farishtalarni avatadi. Birovlarga o'lim kelsa, uni bizning farishtalarimiz qabzroq qiladi. Ular Allohning amrlarini o'rinlashda beparvolik qilmaydi." An'am surasi 60-61-oyatlar. Alloh bu oyatda oldi bilan kichik o'limni, ondan cho'ng o'limni bayon qildi. Ammo tövendeki oyatda bo'lsa, oldi bilan cho'ng o'limni, ondan kichik o'limni, uxlashni bayon qilib bunday dedi: "İnsanlar o'ldigan chaqlarida Alloh ularning jonlarini oladi. O'lmaganlarning jonlarini uxlagan chaqlarida oladi.
Ölümge hüküm kılıngan yani eceli yetkenlerinin canlarını tutup gelip kalganlarının canlarını muayyen vaqtgacha yani eceli yetküçe koyup birdi. Bu ayette ruhlarının ruhlar aleminde cem bolduğanlıqıga delil bardır. İmam Buxari ve Müslim Ebu Hureyre radhiyallahu anhu'dan Peygamber aleyhisselamның bu ayakta mundaq deganligini bayon qildi. Sizlarning biringlar uxlashdan burun yotadigan o'rnini ishtinning ichi tarafi bilan supurib etsin. Ayni vaqt arablarning belning ostini yuvagish uchun ishlatgan raxtlarini ko'rsatdi. Chunki yatmoqchi bo'lgan kishi ko'rib ustida nim borligini bilmaydi. Andan mundaq desin: Parvardigorim, sening isming bilan yenimni qo'ydim. Sening isming bilan o'rnimdan turman. Agar jinimni olsang, uningga marhamat qilgin. Agar uni tenimga qaytarib bersang, yaxshi bandalaringni qandoq saqlagan bo'lsang, uni shunda saqlagin. Ölümge hüküm kılıngan, yani eceli yetkenlerinin canlarını tutup gelip, yani eceli çoğ ölüm bilen ölüşke, toşkallarının canlarını tutup gelip, küçük ölüm bilen ölükçilerinin cinini muayyen vaxtgacha koyup berdi. Sudi bu vaxt mundaqdaydı. Koyup berilgenler ta ki eceli toşqıcha koyup berildi. İbn Abbas radhiyallahu anhuma ölüklerinin canlarını ilip tiriklerinin canlarını koyup birdi. Allah hergiz hatalaşıp kalmaydı dedi. Bunun da fikir yürgüzdiğin kavim için Allah'ın kudretini körsettiğin nurgun alametler var. Bismillahirrahmanirrahim. Ular fikir yürgüzmedi. Belki Allah'ını koyup butlardan şafaatçilerini tuttu. Aytqanki ular yani şafaatçi kılıngan butlar hiç nersi kadri bulunmaydigan ve hiç nersini sezmeydigan tursumu ularını şafaatçi tutan bu. Şafaatinin hemmisi Allah'ın ilkididir. Hiç Adem Allah'ın iznisiz şafaat kılılmaydı. Asmanlarının ve ziminin padişahlığı Allah'a xasdır. Andın sizler Allah'ın dergahına qaytırılısılar. Yalğız Allah tilg'i ilinsa, ahiretke işenmeydiganlarning dilleri sıkılıp gididu. Allah'tan başka mabudlar tilg'i ilinsa, ular hoş bulup gididu. Sura Zümer 43, 44, 45 ayet to'g'risida. Şafaat qilish huquqining faqat Allohga xos ekanligi va yolg'iz Alloh tilg'i ilinsa, mushriklarning dillarining siqilganligi to'g'risida. Allah Taala bu ayette müşriklerinin Allah'ını koyup hiç qandaq delil asassız halda özleri uydurup çıkargan putlarını ve şeriklerini şafaatçi kılıp alganligini ayıplaydı. O putlar ve şerikler hiç nersege ega emas. Onlarning o'ylaydigan aqli, anglaydigan quluqi, ko'ralaydigan köz yok bulup, hatta onların hali hayvandan beter cansız cisimlerdir. Aytqanki, yani ey Muhammed, öz gumanicha bu narsalar Allah Taala'nın dergahida bizga shafaat qiladi deb shafaatchilarni tutib olgan ana shu odamlarga aytqinki, Allah Taala'nın dergahida Allah razı bo'lgan va shafaat qilishga izni bergan odamdan boshqa hech kimning shafaati manfaat qilmaydi. Şafaatning hammasi Allah Taala tarafidandir. Allahning ruxsatisiz kimmi Allahning oldida shafaat qila olsin? Baqara surasi 255 oyatning bir qismi. Asmanlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Ya'ni Allah uning hammasini o'z xohlagancha tasarruf qiluvchidir. Ondan sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Yani kıyamet günü Allah Taala aranglarda adalet bilen hüküm kılıp her bir adamga öz emeliga qarta jaza ve mukafot berdi. Allah Taala müşriklerini ayıplab mundaq deydi: Yalğız Allah tilg'i ilinsa, yani yalğız Allah Taala'dan başka hiç ma'bud barhaq yo'qdir deyilsa, ahiretga ishonmaydiganlarning dillari siqilib ketadi. Allah Taala bu vaqt mundaq degan: Ular haqiqatan mushundaq ediki, ularga bir Allah'tan başka hiç ilah yok dağlar değilse, kelime tevhiddin tekebburluk kılıp baş tartıttı. Saffat suresi 35. ayet. Yani ular kelime tevhidge erişiş ve boysunuştan baş tartıdı. Ularning dilleri yaxshilikni qabul qilmaydi. Kimki yaxshilikni qabul qilmasa, yomonlikni qabul qiladi. Allohdan boshqa ma'budlar tilga ilinsa, Mujahid mundaq deydi:
Ya'ni butlar va sherik keltirgan narsalar tilga ilinsa, ular xush bo'lib ketadi. Ya'ni buningdan nihoyatda xursand bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, osmonlarni va zaminni yaratquchi, yoshirinni va oshkorni bilgichi Alloh, sen bandalaringning orasida ular ixtilof qilishgan narsalar ustida hukm chiqarsan. Agar o'zlariga zulm qilganlarning igdorchiligida yer yuzidagi narsalarning hammasi, ya'ni shuningdek bir hassa ko'p narsa bo'ladigan bo'lsa, qiyomat kunidagi qattiq azob uchun uni fidya bergan bo'ladi. Ularga Allah tarafidan bu dunyodagi chaqlarida o'ylab boqmagan azoblar oshkor bo'ladi. Ularga ularning dunyoda qilgan yomon ishlari oshkor bo'ladi. Ularning dunyodagi chaqda payg'ambarning da'vatini masxir qilganliklarining jazosi uchun ularni qattiq azob urib oladi. Sura Zumar 46, 47, 48 oyat to'g'risida. Duo qilish usuli to'g'risida. Allah Taala mushriklarni ularning sherikni do'st tutganligi va tavhiddan nafratlanganligi uchun ayblagandan keyin mundaq deydi. Aytqinki, ey osmonlarni va zaminni yaratquchi, ya'ni sen hech sherigi bo'lmagan osmonlarni va zaminni o'rnaksiz yaratgan, yoshirinni va oshkorni bilguchi Allohdirsan. Sen bandalaringning orasida ular ixtilof qilishgan narsalar ustida hukm chiqarsan. Ya'ni ularning dunyoda ixtilof qilishgan narsalari ustida pat yaqinda keladigan qiyomat kuni ularni tirildirib qabrlardan turg'izganda ular o'ttirisida adil hukm chiqarsan deb duo qilgin. Imom Muslim Abu Salama ibn Abdurrahmonning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Aisha radhiyallohu anhadan payg'ambar alayhissalom kechasi namoz o'qiganda namozini qandoq boshlaydi deb so'radim. O payg'ambar alayhissalom kechasi namozga tursa, namozini ey Jibril, Mikail va Israfilning parvardigori, osmonlarni va zaminni yaratquchi, yoshirin va oshkorni bilguchi Alloh, sen bandalaringning orasida ular ixtilof qilishgan narsalar ustida hukm chiqarsan. Izning bilan meni ixtilofdan haqiqatga hidoyat qilgin. Sen haqiqatan xohlagan kishini to'g'ri yo'lga hidoyat qilsan deb boshlaydi dedi. Qiyomat kuni fidyaning qabul qilinmaydiganligi to'g'risida. Agar o'zlariga zulm qilganlarning igdorchiligida, ya'ni mushriklarning igdorchiligida yer yuzidagi narsalarning hammasi, ya'ni shuningdek bir hassa ko'p narsa bo'ladigan bo'lsa, qiyomat kunidagi qattiq azob uchun uni fidya bergan bo'ladi. Ya'ni qiyomat kuni Alloh tarafidan ularga bergan azobdan qutulish uchun uni fidyaga bergan bo'ladi. Biroq o kunda zamin to'shqichilik oltin fidya qilinsimi, ularning bu fidyasi qabul qilinmaydi. Ularga Alloh tarafidan bu dunyodagi chaqlarida o'ylab boqmagan azoblar oshkor bo'ladi. Ya'ni ularga Alloh tarafidan ularning xiyolidan kechib boqmagan va o'ylabmi boqmagan azob oqibatlar oshkor bo'ladi. Ularga ularning dunyoda qilgan yomon ishlari oshkor bo'ladi. Ya'ni ularga ularning dunyoda qilgan harom ishlari va gunohlarining jazosi oshkor bo'ladi. Ularning dunyodagi chaqda payg'ambarning da'vatini masxir qilganliklarining jazosi uchun ularni qattiq azob urib oladi. Bismillahirrohmanirrohim. İnsonga biror musibat yetsa, bizga duo qilib iltijo qiladi. Ondan uningga marhamat qilib, biror ne'matimizni ato qilsak, o bu ne'mat menga o'z ilmimdan, ya'ni fazlimdan, amgikimdan, tirishchanligimdan, rizq tepishning yo'llarini bilganligimdan keldi deydi. Ish u o'ylagandek emas, balki u sinoqdir. Ya'ni ne'mat ato qilish bilan uni itoat qilamdi, osiylik qilamdi deb sinaymiz. Lekin ularning to'lisi buni bilmaydi. Mundaq so'zni ulardan ilgirkilarmi qilgan. Ularning erishgan mol-mulklari ularga esqatmadi. Ular dunyoda qilgan yomonliklarining jazosini tortdi. Bularning ichidagi zulm qilganlarmi qilgan yomonliklarining jazosini tortdi. Ular azobimizdan qutula olmaydi. Ular bilmamdiki, Allah sinash yuzidan xalqan odamning rizqini keng qiladi, xalqan odamning rizqini tor qiladi. Shak shubhisizki, buningda iymon etgan qavm uchun nurg'un alomatlar bor. Sura Zumar 49, 50, 51, 52 oyat to'g'risida.
insonga musibatdan keyin ne'mat ato qilinsa, uning o'zgarib ketadiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandaning qiyinchilikda Alloh taologa zarlanib, iltijo qildiganligini, tavba qildiganligini va duo qildiganligini, uningga Alloh ne'mat ato qilsa, osiylik qildiganligini va haddidan eshib mundaq deydiganligini xabar qiladi. Bu ne'mat menga o'z ilmimdan, ya'ni fazlimdan, amgikimdan, tirishchanligimdan, rizq tepishning yo'llarini bilganligimdan keldi. Ya'ni Alloh mening bu ne'matga haqliq ekanligimni bilganligi uchun uni menga ato qildi. Agar men Alloh taolaning dargohida Alloh taologa yaqin kishilardan bo'lmagan bo'lsam, u bu ne'matni menga ato qilmaydi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida mening ilmim bo'lganligi uchun bu ne'matga erishdim deganlikdir deydi. Balki u sinoqdir. Ya'ni ish u o'ylagandek emas. Balki biz bu ne'matni uning itoat qildigan yoki osiylik qildiganligini sinash uchun berdik. Biz buni burunla billatdik. U bir sinoqdir. Lekin ularning to'lisi buni bilmaydi. Shuning uchun ular xohlaganini deydi, xohlaganini da'vo qiladi. Mundaq so'z ulardan ilgarikilarmi qilgan. Ya'ni mundaq so'zni, mundaq da'voni, mundaq gumonni ilgarikilardan nurg'unlari qilgan. Ularning erishgan mol-mulklari ularga asqatmadi. Ya'ni ularning da'vo qilgan so'zlari to'g'ri chiqmadi. Ularning to'plagan mol-mulklari ularni qo'g'dab qololmadi. Ular dunyoda qilgan yomonliklarining jazosini tortdi. Bularning ichidagi zulm qilganlarmi, ya'ni xitob qilinuvchilarning ichidagi zulm qilganlarmi qilgan yomonliklarining jazosini tortdi. Ya'ni xuddi ular qilmishlarining jazosini tortgandek bularni tortdi. Ular azobimizdan qutula olmaydi. Alloh taolo bu vaqtda Qarunga qavmning degan so'zlaridan xabar berib mundaq deydi. Ayni vaqtda Qarunga qavmi aytdi: "Ko'ranglab ketma. Alloh haqiqatan ko'ranglab ketguchilarni do'st tutmaydi. Alloh sana bergan boylik bilan oxirat yurtini tilagin. Dunyodagi nisbangni unutmagin. Alloh sana yaxshilik qilgandek, sen Allohning bandalariga yaxshilik qilgin. Yer yuzida buzg'unchilikni tilmagin. Alloh haqiqatan buzg'unchilik qiluvchilarni do'st tutmaydi." Qarun mening alohida bilmim bo'lganlikdan bu boylik erishdim dedi. Qarundan ilgari o'tgan ummatlardan uningga qaraganda texmi kuchlik, to'plagan meli texmi ko'p bo'lgan kishilarni Allohning halok qilganligini u bilmadimi? Gunohkorlarning gunohlarining so'rilishi Alloh buni bilganlik uchun hojatsizdir. Qasas surasi 76-oyatdan 78-oyatgacha. Ular yana bizning mollarimiz va bolalarimiz eng ko'p, biz azoblanmaymiz dedi. Saba surasi 35-oyat. Ular bilmamduki, Alloh sinash yuzidan xohlagan odamning rizqini keng qiladi, xohlagan odamning rizqini tor qiladi. Ya'ni Alloh bir qavmning rizqini keng qilsa, yana bir qavmning rizqini tor qiladi. Shak shubsizki buningda iymon etgan qavm uchun nurg'un alomatlar bor. Ya'ni ibratlar va dalil paketlar bor. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, mening tilimdan aytqinki, gunohlarni qilaverib, o'zlariga jinoyat qilgan bandalarim, Allohning rahmatidan umidsizlanmanglar. Alloh haqiqatan xohlagan odamning jami gunohlarini mag'firat qiladi. Shubsizki Alloh nihoyatda mag'firat qiluvchidir, nihoyatda mehribondir. Sizlarga azob kelib, yordamga erishalmaganlardan burun Parvardigoringlar tarafga qaytinglar va uningga itoat qilinglar. Sizlar tuymagan holatda sizlarga azobning ushtumtut kelishidan ilgari sizlarga nozil qilingan eng go'zal Qur'onga agishinglar. Har qanday odam Allohning toatida ketkizib qo'yganlarimga hasrat, men Allohning shariatini va dinini masxara qiluvchilardan edim deb qolmaslik uchun yoki Alloh meni hidoyat qilgan bo'lsa, hidoyat tepib albatta taqvodorlardan bo'ladim deb qolmasligi uchun yoki azobni ko'rgan chaqda kashki dunyoga qaytishimga bo'lsa edi, u chaqda Allohga itoat qilib yaxshilardan bo'lar edim deb qolmasligi uchun Parvardigoriga bo'ysunsin.
Durust, haqiqatan sana mening nurg'un oyatlarim, ya'ni hidoyatga sabab bo'lgan Qur'on keldi. Sen ularni inkor qilding, bo'yintovliq qilding. Sen kofirlardan bo'lding. Sura Zumar 53-oyatdan 59-oyatgacha to'g'risida. Azob kelishdan burun tövbe qilishga chaqirish to'g'risida. Bu oyat karim kofirlar va boshqalardan bo'lgan barliq asiylarni tövbe qilib, Allohga qaytishga chaqirdi va gunohlarining qanchalik bo'lishidan qat'iy nazar, agar u dengizning ko'pigidek ko'p bo'lsa-mu, gunohlaridan tövbe qilgan va uningdan qaytgan odamning barliq gunohlarini Alloh taolaning mag'firat qildiganligidan xabar berdi. Bu oyat tövbe qilmaganlarni o'z ichiga oladi. Deyish to'g'ri emas. Chunki shirkdan tövbe qilmagan odamga mag'firat qilinmaydi. İmam Buxoriy Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mushriklardan ko'p odam o'ltirgan, ko'p zina qilgan insonlar bor edi. Islom kelgandan keyin ular Muhammad alayhissalomning yoniga kelib, haqiqatan sen aytgan va chaqirgan din albatta yaxshi ekan. Bizning qilgan yomon amallarimizning kafaratidan bizga xabar bersang dedi. Shuning bilan Alloh taolo ular Allohga ikkinchi bir ma'budni sherik qilmaydi. Allah haram qilgan nahaq odam o'ldirish ishini qilmaydi, zina qilmaydi, yaxshi amallarni qilganlar bu holda qolmaydi. Sura Furqon 68-69-70 oyat to'g'risida. Degan oyatni o'qiyotganligini va yana uning aytganki, gunohlarni qilaverib, o'zlariga jinoyat qilgan bandalarim, Allohning rahmatidan umidsizlanmanglar. Allah haqiqatan xohlagan odamning jimi gunohlarini mag'firat qiladi. Shubsizki Allah nihoyat mag'firat qiluvchidir, nihoyat mehribondir degan oyatni o'qiyotganligini angladim. Bu hadisni Imom Abu Davud va Tirmiziy rivoyat qildi. Bu hadislarning hammasi jimi gunohlarning tövbe bilan mag'firat qilinadiganligiga pokitdir. Bir bandaning gunohlari qanchalik cho'yib va ko'payib ketsa-mu, u Alloh taolaning rahmatidan hergiz ümidsizlenmesin. Çünkü rahmet ve tövbenin işki kengridir. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. Ular yani tövbe qilguvchilar Allohning o'z bandalarining tövbesini qabul qildiganligini bilmamdi. Tövbe suresi 104-oyatning bir qismi. Kimki birer yomonlik va o'ziga birer zulm qilib qo'yib, ondan Allohdan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qiluvchi nihoyat mehribon ekanligini ko'rdi. Nisa surasi 110-oyat. Alloh taolo munofiqlar haqida mundaq deydi. Munofiqlar cho'qim do'zaxning eng ostinqi qavtiga, ya'ni qa'riga tashlandi. Ularga hargizmi azobdan qutqizadigan madadkor topolmaysan. Faqat munofiqlikdan tövbe qilgan, amallarini tuzatgan, Allohning kitobiga ching yepishgan, dinni Alloh uchun xolis qilgan, ya'ni qilgan amalidan faqat Allohning roziligini ko'zlagan kishilar buningdan mustasnodir. Nisa surasi 145-146-oyatlar. Allah uchun Allah üç ilahning biridir deguchilar shaksiz kafir bo'ldi. Bir ilahdan boshqa hech ilah yo'qdir. Agar ular aytayotgan so'zlaridan qaytmasa, ularning ichidagi kafir bo'lganlar dunyo va oxiratda qattiq azobga qoladi. Ular Allohga tövbe qilmamdi, Allohdan mag'firat talab qilmamdi. Allah tövbe qilguvchilarga nihoyat mag'firat qilguvchidir, nihoyat mehribondir. Maida surasi 73-74-oyatlar. Mümin er ve mümin ayollarga ziyankashlik qilgandan keyin kufrdan qaytmaganlar. Buruj surasi 10-oyat. Hasan Basri mundaq deydi. Bu sexiylik va kangqo'rsoqlikqa qaranglar. Ular Allohning do'stlarini o'ltirdi, lekin Alloh bo'lsa ularni tövbe qilishga va mag'firat qilishga chaqiryotdi. Bu haqda nurg'un oyatlar bor. İmam Buxoriy ve Muslim Abu Said radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir odam 99 odamni o'ltirdi. Ondan pushaymon qilib Isroil avlodining obidlarining biridan tövbega yo'l bormi deb so'radi. U yo'q dedi. Shuning bilan u odam obidni o'ltirib, to'liq 100 odam qildi. Ondan keyin ularning ulamolarining biridan tövbega yo'l bormi deb so'radi.
O alim kim sening tövbe qilishing to'sqinlik qiladi dedi. Ondan u odamni bir joyga berishga buyurdi. Bu joyning odamlari Alloh taologa ibodat qiladi. U bu joyga qarab mangdi. Yo'l ustida uning ajali to'shdi. Uning jinini ilish haqida rahmat farishtalari bilan azob farishtalari talashib qoldi. Alloh farishtalarning bu ikki yerning orasini o'lchashga, u odam qaysi tarafga yaqin bo'lsa, shu yerning odamlariga tavba qilishga buyurdi. Ular bu odamning hijrat qilib ketayotgan yeriga bir g'irij yaqin ekanligini tepib chiqdi. Shuning bilan uning jinini rahmat farishtalari oldi. Aytilishicha, u odam o'lish oldida ko'ksi bilan surilib, o'z yeridan yiroqlashgan ekan. Alloh taolo bu odamni yaxshi yurtga yaqinlashishga, yomon yurtdan yiroqlashishga buyurdi. Mana bu shu hadisning qisqacha mazmunidir. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumadan Alloh taolaning: "Ey Muhammad, mening tilimdan aytqinki, gunohlarni qilaverib, o'zlariga jinoyat qilgan bandalarim, Allohning rahmatidan umidsizlanmanglar. Alloh haqiqatan xohlagan odamning jimi gunohlarini mag'firat qiladi. Shubhisizki Alloh nihoyatda mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir" degan oyati haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan Isa Allohdir. İsa Allah'ın oğludur. Uzeyr Allah'ın oğludur. Allah pekirdir. Allah'ın qolu bağlılıqdır. Yani Allah bexildir. Allah üç ilahның biridir deb joylaganlarning hammasini Allah öz mağfiratiga chaqirdi. Allah ana shularga mundaq deydi: ular Allohga tavba qilmamdi, Allohdan mag'firat talab qilmamdi. Allah tavba qilguvchilarga nihoyat mag'firat qilguvchidir, nihoyat mehribondir. Maida surasi 74-oyat. Allah ulardan cho'ng gunoh bo'lgan so'zni qilgan odam Fir'avnni tavba qilishga chaqirdi. Fir'avn mundaq degan edi: "Men sizlarning buyuk parvardigoringlar bo'laman." Naziyat surasi 24-oyatning bir qismi. U yana: "Men o'zimdan boshqa bir ilohning borligini bilmayman." Qasas surasi 38-oyatning bir qismi. dedi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq dedi: "Mushundaq paketdan keyin Allohning bandalarini kim tavba qilishdan umidsizlantirsa, u Alloh taolaning kitobidan tangan bo'ladi. Lekin Alloh uning tavba qilishini nisb qilmasa, banda tavba qilishga qodir bo'la olmaydi." İmam Tabarani Shutayr ibn Shaklidin Ibn Mas'udning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Allohning kitobidagi eng buyuk oyat bir Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Allah hamisha tirikdir, hammani idora qilib turg'uchidir" degan oyatdir. Baqara surasi 255-oyatning bir qismi. Qur'ondagi yaxshilik va yomonlikni eng jam qilgan oyat Allah haqiqatan kishilar orasida adil bo'lishga, jami xalqqa yaxshilik qilishga, xish aqrabolarga sil-rahim qilishga buyurdi degan oyatdir. Nahl surasi 90-oyatning bir qismi. Qur'ondagi eng chiqish yo'li beradigan oyat Zumar surasiki: "Ey Muhammad, mening tilimdan aytqinki, gunohlarni qilaverib, o'zlariga jinoyat qilgan bandalarim, Allohning rahmatidan umidsizlanmanglar" degan oyatdir. Allohning kitobidagi hukmga eng tayinishga uni tegishlik oyat: kimki Allohdan qo'rqadi ekan, Alloh uningga chiqish yo'li berdi. Alloh uningga o'ylangan yerdan rizq berdi. Talaq surasi 2-3-oyatning bir qismi degan oyatdir. Masruh ibn Mas'udga rost aytding dedi. Umidsizlanishdan to'sish haqida kelgan hadislar to'g'risida İmam Ahmad Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi: "Mening jinim elkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, agar sizlar osmon zaminni to'shqizib o'tgudak xatoliklarni qilsanglar, ondan Alloh taologa tavba istig'for aytsanglar, albatta Alloh sizlarni mag'firat qiladi. Muhammad alayhissalomning jini elkida bo'lgan zot Allah bilan qasamki, agar sizlar xatolashmasanglar, albatta Alloh taolo xatolashadigan qavmlarni yaratadi. Ondan ular xatolashganliklari uchun Allohga tavba istig'for aytadi. Shuning bilan Alloh ularni mag'firat qiladi." İmam Ahmad Abu Ayyub Ansari radhiyallohu anhuning mundaq vafot bo'lish oldida mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Men payg'ambar alayhissalomdan anglagan bir narsani sizlardan yoshirib kelgan edim. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan edi: Sizlar gunoh qilmaydigan bo'lsanglar, albatta Alloh
o'rninglarga gunoh qiladigan biror qavmni yaratadi, ondan ularni mag'firat qiladi. Bu hadisni Imom Muslim va Tirmiziy rivoyat qilgan. Tirmiziymi rivoyat qildi. Alloh taolo bandalarini tavbaga aldirashqa qiziqtirib mundoq dedi: sizlarga azob kelib, yordamga erishalmaganlardan burun Parvardigoringlar tarafga qaytinglar va uningga itoat qilinglar. Ya'ni azob kelishdan burun tavba qilishqa, Allohga bo'ysunishqa va yaxshi amallarni qilishqa aldiranglar. Sizlar tuymagan holatda sizlarga azobning ushtumtut kelishidan ilgari Parvardigoringlar tarafidan sizlarga nozil qilingan eng go'zal Qur'onga ergishinglar. Ya'ni sizlar bilmaydigan va sezmagan yerdan azobning tuyuqsiz kelishidan ilgari Qur'onga ergishinglar. Har qanday odam Allohning toatida ketkizib qo'yganlarimga hasrat, ya'ni qiyomat kuni tavba qilishda va Alloh tarafga qaytishda ketkizib qo'ygan gunohkor pushaymon qiladi va Allohga itoat qiladigan ixlosmand yaxshi odamlardan bo'lishni orzu qiladi. Men Allohning shariatini va dinini masxir qilguvchilardan edim deb qolmaslik uchun, ya'ni dunyodagi amalim faqat Allohning diniga ishonadigan, uni tasdiqlaydigan odamning amali bo'lmasdan, uni masxir qiladigan odamning amali edi. Yoki Alloh meni hidoyat qilgan bo'lsa, hidoyat tepib albatta taqvodorlardan bo'ladim deb qolmaslik uchun, yoki azobni ko'rgan chaqda kashki dunyo qaytishimga bo'lsa edi, u chaqda Allohga itoat qilib yaxshilardan bo'lar edim deb qolmaslik uchun Parvardigoriga bo'ysunsin. Ya'ni har qanday odam qiyomat kuni agar dunyo qaytarilsa, albatta yaxshi amal qilganligini orzu qiladi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo bandalarining nima deydiganligini, ular deyishdan burun, ularning nima qildiganligini, ular qilishdan burun xabar qilib mundaq deydi: mushriklarning va ularning butlarining qiyomat kunidagi ahvolini hech ahdi sana hammadan xabardor zotdek, ya'ni Allohdek aytib berolmaydi. Fatir surasi 14-oyatning bir qismi. Har qanday odam Allohning toatida ketkizib qo'yganlarimga hasrat, men Allohning shariatini va dinini masxir qilguvchilardan edim deb qolmaslik uchun, yoki Alloh meni hidoyat qilgan bo'lsa, hidoyat tepib albatta taqvodorlardan bo'ladim deb qolmaslik uchun, yoki azobni ko'rgan chaqda kashki dunyoga qaytishimga bo'lsa edi, u chaqda Allohga itoat qilib yaxshilardan bo'lar edim deb qolmaslik uchun Parvardigoriga bo'ysunsin. Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: do'zaxga kirishga loyiq bo'lgan har qanday bir kishi o'zining jannatdagi o'rnini ko'rdi. Ondan kashki Alloh meni hidoyat qilgan bo'lsa, jannatga kirar edim deydi. Bu uningga pushaymon qilganlik bo'ladi. Jannatga kirishga loyiq bo'lgan har qanday bir kishi o'zining do'zaxdagi o'rnini ko'rdi. Ondan Alloh meni hidoyat qilmagan bo'lsa, do'zaxga kirar edim deydi. Bu uningga shukr qilganlik hisoblandi. Bu hadisni Nasa'iy rivoyat qilgan. Gunohkor odamlar dunyoga qaytishni orzu qilgan, Allohning oyatlarini tasdiqlamaganligiga va payg'ambarlariga ergashmaganligiga pushaymon qilgan chaqda Alloh taolo ularga durust, haqiqatan sana mening nurg'un oyatlarim, ya'ni hidoyatga sabab bo'lgan Qur'on keldi. Sen ularni inkor qilding, bo'yin tovliq qilding, sen kofirlardan bo'lding. Ya'ni ey pushaymon yeguvchi banda, yuz berayotgan bu ish haqida sana dunyodagi chig'ingda hidoyat tepishingga sababchi bo'lgan nurg'un oyatlarim keldi. Dalil isbot turg'izildi, lekin sen uni inkor qilding. Uningga ergashishdan takabburlik qilding va u oyatlardan tanig'uchi kofirlardan bo'lding. Bismillahirrohmanirrohim. Qiyomat kuni Allohga yolg'onni chaplaganlarning yuzlarini qop-qora ko'rsan. Jahannamda mutakabbirlarga o'rin yo'qmi? Allah sherikdan va gunohdan saqlanuvchilarni baxtga erishtiradigan yo'llar orqali azobdan qutuldirdi. Ularga kulfat yetmaydi. Ular qayg'urmaydi. Sura Zumar 60-61-oyat to'g'risida. Allah Taolaga yolg'onni chaplaganlarning yomon oqibati va taqvodorlik qilganlarning yaxshi oqibati to'g'risida.
Allah Taala qiyomat kuni bir muncha yuzlarning, ya'ni bo'lgunchilik qilganlarning, xitlab tirgan odamlarning yuzlarining qardab ketadiganligini, sunniy aqidasidagi musulmonlarga agashgan kishilarning yuzlarining oq bo'lganligidan xabar berib mundaq deydi. Qiyomat kuni Allohga yolg'onni chaplaganlarning yuzlarini qop-qora ko'rsan. Ya'ni ularning Allohning sheriki, bolasi bor, yolg'onni to'qib qilgan da'volari uchun ularning yuzlari qardab ketadi. Jahannamda mutakabbirlarga o'rin yo'qmi? Ya'ni jahannam ular uchun turalg'u joy bo'lish jihatda yetarlik emasmi? Ularning haqqa bo'ysunishdan cho'ngchilik qilganligi va uningdan bosh tortganligi uchun ularga jahannamda xor qilg'uchi azob bor. Allah şerikdən və günahdan saqlanğıcılarını bəxtə erişdirdigan yollar orqali azobdan qutuldurdu. Ya'ni Allah öz dərgahida ular üçün oldin tayyorlangan bəxt saodat bilan ularni azobdan qutuldurdu. Ularga kulfat yetmaydi. Ular qayg'urmaydi. Ya'ni qiyomat kunidagi cho'ng qo'rqinch ularni qayg'uga solmaydi. Balki ular har qanday qo'rqinchdan xotirjam, har qanday yomonlikdan yiroqdir. Barlıq yaxşılıqqa erişkiçilərdir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah həmmə nərsini yaratqıcıdır, həmmə nərsiga hamidir. Ularni xalığanca təsərrüf qılıdı. Asmanlarning və zəminning xəzinələrinin açqışları Allahның ilkididir. Allahның ayətlərini inkar qılğanlar ana şular ziyan tartqıcılardır. Ey Muhammed aytqin ki, ey nadallar, meni Allahdan g'ayriga ibodat qilishga buyurumsizlar. Sana və səndən ilgirki peyğəmbərlərə, əgər sən Allah'a şerik keltirsang, senin əməlin əlbəttə bekar olub gedidi. Sən əlbəttə ziyan tartqıcılardan olub qalısan. Bəlkə yalğız Allah'a ibadət qılğın və şükür qılğıcılardan bolğun deyə vəhiy qılındı. Sur Zümər 62, 63, 64, 65, 66-cı ayət doğrusida. Allah Taala'nın yaratquchi, boshqurg'uchi ekanligi Allah Taalaga şerik keltirishni qilgan amalni bekor qildiganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda o'zining barliq shaylarni yaratquchi ekanligidan, ularning parvardigori, podshohi va ularni o'zi xohlagancha boshqaruvchi ekanligidan xabar berdi. Barliq narsalar uning idora qilishi, tizginlashi va muhofazat qilishi ostidadir. Asmanlarning və zəminning xəzinələrini açqıcı Allahның ilkididir. Bu ayət ümumi mənisi bolsa, həmmə narsa Allahның ilkididir. Allah büyükdür və yüksəkdir. Padişahlıq və barlıq maqtaşlar Allah'a xasdır. O hər nərsəyə qadirdir deganlik bo'ladi. Allahның ayətlərini inkar qılğanlar, yəni Allahның dəlil isbatlarini inkar qılğanlar, ana shular ziyan tartqıcılardır. Ey Muhammed aytqin ki, ey nadallar, meni Allah'tan g'ayriga ibodat qilishga buyurumsizlar. Tafsir sunaslar bu oyatning tushish sababi to'g'risida Ibn Abu Hatim va boshqalardan Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini tilga oldi. Mushriklar o'zlarining bilimsizligidan payg'ambar alayhissalomni o'zlari ibodat qildigan ilohlarga ibodat qilishga, o'zlarining payg'ambar alayhissalom bilan uning ilohiga birlikda ibodat qilishga chaqirdi. Şunun bilan Allah bu ayetni tushirdi. Ey Muhammed aytqin ki, ey nadallar, meni Allah'tan g'ayriga ibodat qilishga buyurumsizlar. Sana və səndən ilgirki peyğəmbərlərə, əgər sən Allah'a şerik keltirsang, senin əməlin əlbəttə bekar bo'lib ketidi. Sən əlbəttə ziyan tartqıcılardan bo'lib qalasan. Bəlkə yalğız Allah'a ibodat qılğın və şükür qılğıcılardan bolğun deyə vəhiy qılındı. Allah Taala bu vaqtda mundaq dedi. Əgər onlar peyğəmbərlər şerik keltirsə idi, onların qılğan yaxşı əməlləri əlbəttə bekar olub ketətdi. An'am surəsi 88-ci ayət. Bəlkə yalğız Allah'a ibodat qılğın və şükür qılğıcılardan bolğun deyə vəhiy qılındı. Yəni ey Muhammed, sən və sana əgəşkənlər, sana işəngənlər, yəni həmmənlər heç şirki bolmağan yalğız Allah'a xalis ibodat qılınlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ular Allah'ni haqiqiy ravishda tanımıdı. Qiyomat kuni zamin butunlay Allah'ning changildi bo'ladi. Asmanlar Allah'ning o'ng qo'lida qatlanib turadi. Allah ularni, ya'ni mushriklarning sherik keltirgan narsalaridan pokdir va ustundir.
Sura Zumar 67-oyat to'g'risida. Mushriklarning Alloh taoloni haqiqiy ravishda tonimaydiganligi to'g'risida. Ular Allohni haqiqiy ravishda tanimadi. Ya'ni mushriklar Alloh taologa boshqa narsani qo'shib ibodat qildi. Alloh taoloni haqiqiy ravishda tanimadi. Alloh kattadir. Alloh taolodan katta hech narsa yo'qdir. Alloh har narsaga qodirdir. Alloh har narsaning egasidir. Her narsa Alloh taoloning boshqarishi va qudrati ostidadir. Mujohid bu oyat Quraysh qabilasi haqida tushdi dedi. Sudi bu oyatning ma'nosini mushriklar Alloh taoloni haqiqiy ravishda ulug'lamadi deganlik bo'ladi dedi. Muhammad ibn Ka'b agar mushriklar Allohni haqiqiy ravishda tanigan bo'lsa, Allohga yolg'onni choplamaydi dedi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ular Alloh taoloni haqiqiy ravishda tanimadi. Oyatda ko'rsatilgan kishilar Allohning har narsaga qodir ekanligiga iymon etmagan kofirlardir. Kimki Allohning har narsaga qodir ekanligiga iymon keltirsa, u Alloh taoloni haqiqiy ravishda tanigan bo'ladi. Kimki Alloh taolaning har narsaga qodir ekanligiga iymon keltirmasa, u Alloh taoloni haqiqiy ravishda tanimagan bo'ladi. Bu oyat karimga aloqador nurg'un hadislar bayon qilindi. Bu oyatni va shunga o'xshash oyatlarni tushunishda salaf ulamolarining tutgan yo'lini tutish kerak. U yo'l bu oyatlarni Alloh taolaning qandoq ekanligiga ma'ni bermasdan, o'zgartib ma'ni aytmasdan, Qur'onda qandoq kelgan bo'lsa, shu bo'yicha o'qib o'tishdan iboratdir. Imom Buxoriy ular Allohni haqiqiy ravishda tanimadi degan oyati haqida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qiladi. Yahudi ulamolaridan biri payg'ambar alayhissalomning oldiga kelib, "Ey Muhammad, biz haqiqatan g'olib Allohning osmonlarni bir barmoqiga, zaminni bir barmoqiga, daraxtlarni bir barmoqiga, suv va tuproqni bir barmoqiga, qolgan mahluqotlarni bir barmoqiga ilib, men podshohdirman deydiganligini bilamiz" dedi. Payg'ambar alayhissalom bu olimning so'zini tasdiqlab kuluvdi. Kulkidan iziq tishlari ko'rinib qoldi. Ondan payg'ambar alayhissalom ular Allohni haqiqiy ravishda tanimadi. Qiyomat kuni zamin butunlay Allohning changildi bo'ladi degan oyatni o'qidi. Bu hadisni Imom Ahmad, Muslim, Tirmiziy va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qilgan. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo zaminni changilga oladi, osmonlarni o'ng qo'lida qatlaydi. Ondan men podshohdirman, zaminning podshohlari qani deydi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Imom Buxoriy boshqa bir o'rinda Ibn Umar radhiyallohu anhu madan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Shak shubsizki Alloh taolo qiyomat kuni zaminlarni bir barmoqqa oladi. Osmonlar Allohning o'ng qo'lida qatlanib turadi. Alloh men podshohdirman deydi. Imom Ahmad Ibn Umar radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bir kuni minbar ustida turib, ular Allohni haqiqiy ravishda tanimadi. Qiyomat kuni zamin butunlay Allohning changildi bo'ladi. Osmonlar Allohning o'ng qo'lida qatlanib turadi. Alloh ular, ya'ni mushriklarning shirik keltirgan narsalaridan pokdir va ustundir degan oyatni o'qidi. Ondan qo'lni bulantirib turib, Parvardigor o'zini men qahr qilguvchi, men ulug'liq egisi, men podshoh, men g'olib, men karamlik deb ulug'laydi degan so'zlarni qilganda munbar titrab ketdi. Biz payg'ambar alayhissalomni munbar bilan tang yiqilib tushadigan bo'ldi deb ansirab qilishdik. Bu hadisni Imom Muslim, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sur chilinganda osmonlardagi va zamindagi Alloh xohlagandan boshqa mahluqotlarning hammasi o'ladi. Ondan sur ikkinchi qatim chilinganda nagahan ular turib, nima buyurilganliklariga qarab turdi. Mashargoh Parvardigorning nur bilan yoriydi. Nam amallar hozir qilindi. Payg'ambarlar va guvohchilar keltirildi. Ularning orasida adil hukm chiqarildi. Ularga zulm qilinmaydi. Har odamga qilgan amalining savobi to'liq beriladi. Alloh ularning amallarini obdan biladi. Sura Zumar 68, 69, 70 oyat to'g'risida.
Surning chilindiganligi, hukmning chiqariladiganligi, mukofot va jazoning beriladiganligi to'g'risida. Alloh taolo qiyomat kunining qo'rqinchidan, u kunda bo'ladigan buyuk alomatlardan, qo'rqinchli tavrinishlardan xabar berib mundaq deydi. Sur chilinganda osmonlardagi va zimindagi Alloh xohlagandan boshqa mahluqotlarning hammasi o'ladi. Bu ikkinchi qatimliq sur bo'lib, o'lim suridir. Bu sur bilan tang Alloh xohlagandan boshqa osmonlar va zimindagi butkul jonliqlar o'ladi. Ondan Alloh qolganlarning jonlarini oladi. Eng oxirida o'ldigani jon olg'uchi farishta Azroil bo'ladi. Hamisha tirik, hammani idora qilib turadigan, azaldan bar bo'lgan Allohla yolg'iz qoladi. U davomli mangu qolg'uchidir. Ondan Alloh bugun podshohlik kimga xos? G'ofir surasi 16-oyatning bir qismi degan so'zni 3 qatim takrorlaydi. Ondan o'ziga o'z javob berib, podshohlik g'olib bir Allohga xosdir. G'ofir surasi 16-oyatning bir qismi. Menla yolg'iz edim, hamma narsaning ustidan g'olib keldim, hamma narsani tugashga hukm qildim deydi. Ondan Isrofilni tirildirdi va uni yana bir qatim sur chilishga buyurdi va 3-qatim sur bo'lib jonliqlarni tirildirish sur bo'ladi. Ondan sur 2-qatim chilinganda nagahan ular turib, nimaga buyurilganliklariga qarab turdi. Ya'ni ular chirib ketgan, so'ngga aylanib ketgandan keyin tirik holatiga kelib, qiyomat kunining qo'rqinchliklariga qarab turdi. Qo'rqinchlariga qarab turdi. Alloh bu vaqt mundaq deydi: bir sayha, ya'ni Isrofilning sur chilishi bilanla ular, ya'ni jimi xaloyiq yer ostidan zaminning ustiga chiqib qoladi. Naziyat surasi 13-14-oyatlar. Shu kunda Alloh sizlarni chaqiradi. Sizlar uningga hamda aytib ijobat qilasizlar va dunyoda faqat ozg'ini turgandek o'ylaysizlar. Isro surasi 52-oyat. Allohning osmon zaminni o'z amri bilan muallaq turg'izishi Allohning kamoliy qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Ondan Alloh qabrlarida ko'milib yotgan sizlarni yer ostidan chaqirsa, darhol chiqsizlar. Rum surasi 25-oyat. Imom Ahmad rivoyat qilgan bir hadisda mundaq deb keldi. Bir kishi Abdullah ibn Amir radhiyallohu anhuga sen haqiqatan balon ishlar yuz berganda qiyomat bo'ladi debsan deydi. Abdullah ibn Amir men haqiqatan sizlarga biror narsa to'g'risida so'zlamaslikni niyat qildim. Men faqat ozroq muddatdan keyin sizlar katta bir ishni ko'rsizlar degan edim. Chunki men payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini anglagan. Dajjal chiqib ummatim ichida 40 turdi. 40 kunmi, 40 oymi, 40 yilmi, 40 kechmi buni bilmayman. Ondan Alloh taolo Maryamning o'g'li Isa alayhissalomni avatidi. U dal Urva ibn Mas'ud Saqafiyning o'ziga o'xshaydi. U kishilar orasida yashaydi. Ondan Alloh uning dinini oladi. Ondan insonlar Isadan keyin 7 yil yashaydi. Bu yillarda kishilar o'zaro hech qanday o'ch adovat bo'lmagan holda xotirjam yashaydi. Ondan Alloh taolo mayin bir shamolni avatidi. Bu shamol qalbida zarrachilik iymon bor birmi kishini qoldirmasdan jinini elib ketadi. Agar ulardan biror kishining tog'ning o'nkiriga kirib olsa-mu, shamol shu yerga kirib uning jinini oladi. Shundan keyin nihoyatda eski yirtqich hayvonlarda kishilar qoladi. Ular yaxshilikni bilmaydi, yomonlikdan yonmaydi. Shayton ularga inson surtida bo'lib kelib, da'vatimni qabul qilamsizlar deb ularni butlarga ibodat qilishga buyurdi. Ular butlarga ibodat qiladi. Shu mezgillarda ularning rizqlari mo'l, tirikchiliklari yaxshi bo'ladi. Ondan keyin sur chilindi. Surning ovozi yetgan odam uni quloq silib anglaydi. Birinchi bo'lib anglaydigani ko'lchikini yasayotgan bir odam bo'lib, u bu ovoz anglagandan keyin o'ladi. Ondan yer yuzida hech kim qolmay, hammasi o'ladi. Ondan Alloh taolo go'yo shabnamga o'xshaydigan yomg'ir yog'dirdi. İnsanlarning jasadlari shu yomg'irdan unib chiqadi. Ondan yana bir qatim sur chilindi. Ular nagahan o'rinlaridan turib, nimaga buyurilganliklariga qarab turdi. Ondan ey insonlar, Parvardigoringlarning oldiga kelinglar deyildi. Ularni to'xtatib turinglar, chunki ular jimi so'zlari va ishlaridan savol so'roq qilindi.
Saffat suresi 24-oyat. Andan dozaq ahlini tartib chiqaringlar deyiladi. Farishtalar qanchadan qanchani chiqiramiz deydi. Har 1099-ni chiqaringlar deyiladi. Bu kunda dozaqning dahshatidan bolalarning chechra oqarib ketadi. Bu kunda ish qiyinlashadi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ikki surning oraliqi 40 bo'ladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan buni anglaganlar: "Ey Abu Hurayra, 40 kunmi?" dedi. U yo'q dedi. Ular 40 oymi dedi. U yo'q dedi. Ular 40 yilmi dedi. U yo'q. İnsanlarning quyruq so'nkidan boshqa hamma yeri chirib tugaydi. İnsan o'zining quyruq so'nkidan qayta tirildiriladi dedi. Meşergah Parvardigarining nuri bilan yuriydi. Ya'ni qiyomat kuni Alloh taolo xaloyiq orasida hukm chiqarish uchun ko'ringanda meşergah Allohning nuri bilan yurib ketadi. Nama amallar hozir qilindi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida nama amallar yozilgan kitob keltiriladi dedi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma payg'ambarlar Alloh taolaning elchiligini qavmlariga yetkazganligi haqida ularni ustidan guvohlik berdi dedi. Bandalarning yaxshi yomon amallarini yozgan farishtalarmi guvohlik uchun keltiriladi. Ularning orasida adil hukm chiqariladi. Ularga zulm qilinmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan edi: Qiyomat kuni biz amallar tartiladigan adolat tarozisini o'rnatamiz. Hech odamga qilchi vol qilinmaydi. Ya'ni yaxshi odamning yaxshiligi kamaytirilmaydi. Yomon odamning yomonligi oshirib Agar uni qishchaqliq amal bo'lsa-mo, uni hozir qilamiz. Bandalarning amallaridan hisob olishga biz yetarlikmiz. Anbiya surasi 47-oyat. Allah haqiqatan zarracha zulm qilmaydi. Agar kishining zarracha yaxshiligi bo'lsa, Alloh uni silib ziyoda qiladi. O'z dargohidan buyuk ajr, ya'ni jannat ato qiladi. Nisa surasi 40-oyat. Har odamga qilingan amalning savobi to'liq beriladi. Ya'ni Alloh yaxshilikning savobini va yomonlikning jazosini to'liq beradi. Alloh ularning amallarini obdan biladi. Bismillahirrohmanirrohim. Farishtalarning Parvardigoriga tasbih aytgan hamda aytgan holda arishning cho'risini o'rab turganligini ko'rsin. Ularning orasida haqqoniy hukm chiqariladi. Mu'minlar jannatga kiradi. Kafirlar do'zaxga kiradi. Jami hamdu sana olimlarning Parvardigori Allohga xosdir deyildi. Sura Zumar 75-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda jannat va do'zax ahli ustida hukm chiqarganligini, har bir bandasini o'z ahliga loyiq keladigan munosib o'ringa kirganligini, ularga qilchi zulm qilmay adil hukm chiqarganligini bayon qilgandan keyin farishtalar haqida munda xabar berdi. Farishtalar ulug' arishning atrofini o'rab turdi. Ular Parvardigoriga tasbih va hamd sano aytadi. Alloh taoloni ulug' va buyuk deb toniydi. Buyuk deb tonib barliq nuqson va zulmdan pok va muqaddas deb biladi. Haqiqatan Alloh ishning haqiqatini ayirib adillik bilan hukm qiladi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: Ularning, ya'ni insonlarning orasida haqqoniy hukm chiqariladi. Mu'minlar jannatga kirdi, kafirlar do'zaxga kirdi. Jami hamdu sana olimlarning Parvardigori Alloh xosdir deyiladi. Ya'ni butun koinotdagi so'zlayolmaydigan va so'zlanmaydigan barliq narsalar olimlarning Parvardigori Alloh uchun. Alloh taolaning adil hukmiga hamdu sana aytadi. Shuning uchun bu hamdu sana muayyan bir deguvchilarga qaratilmasdan bayon qilindi. Buningdan barliq maxluqotning Alloh taolaning hamdu sana aytish bilan guvohlik berganligini isbotlandi. Qatada bu oyat haqida mundaq deydi: Alloh taolo insonlarni yaratganligini, jami hamdu sana osmonlarni va zaminni yaratgan Allohga xosdir degan oyatdagi hamdu sana bilan boshlab, ularning orasida adil hukm chiqaradiganligini, jami hamdu sana
Alemlerinin Parvardigari Allah'a xasdır deyildi degan ayet tiki hamdu sana bilen tamamlandı. Şunun bilen Zümer suresinin tefsirisi tügde. Cemi hamdu sana Allah Teala'ya xasdır. Bismillahirrahmanirrahim. Kafirlar cehennemge top bulup heydilidu. Ular cehennemge yetip kelgende cehennemning darvozalari ichilidu. Cehennemni boshqaruvchi farishtalar ularga aranglardan sizlarga Parvardigoringlarning oyatlarini sizlarga o'qib beradigan, bugungi uchrashishning borligidan ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmaganmi deydi. Ular shundoq payg'ambarlar kelgan, bizni ogohlantirgan, lekin azobga duchor bo'lish hukmi kufriy qilmishlari tufaylidan kofirlarga tegishli bo'ldi deydi. Ularga cehennemning darvozalaridan kiringlar, cehennemda mengu qilinglar. Mutakabbirlarning joyi nim degan yomon deyiladi. Sura Zumar 72 oyat to'g'risida. 71-72 oyat to'g'risida. Kafirlarning cehennemga haydilishi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda badbaxt kafirlarning do'zaxga nihoyatda qo'pollik bilan dushkushlanib, ayvi qilinib va qo'rqitilib haydilganligidan xabar berdi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "U kunda ular do'zaxga qattiq ittiriladi." Tur suresi 13-oyat. Ya'ni ular do'zaxga qattiq ussab chanqab ketgan holatda ittiriladi. Allah bu vaqt mundaq deydi: "Shu kunda, ya'ni qiyomat kunida taqvodorlarning marhamatlik Parvardigoringning dargohiga izzat ikrom bilan yig'imiz. Gunohkorlarni ular chanqagan holda jahannamga haydaymiz." Maryam surasi 85-86-oyatlar. Ular shu chaqda gazgacha ko'r bo'lib qoladi. Ulardan dum yotqizilib so'rilganlarmi bor? Qiyomat kuni ular dum yotqizilib so'ralgan ko'r gacha gaz holda yig'imiz. Ularning joyi jahannam bo'ladi. Jahannamning o'ti pastlab qolsa, ularga o'tni texim yolqinjitimiz. Isro surasi 97-oyatning bir qismi. Ular jahannamga yetib kelganda jahannamning darvozalari ichiladi. Ya'ni ularning jahannamga yetib kelishi bilan azobning tez bo'lishi uchun jahannamning darvozalari tez ichiladi. Ondan ularga jahannamning qaravullaridan tarkib topgan qo'pol muomillik, qattiq qo'l boshqaruvchi farishtalar ularga toptani qilish, ahonat qilish va ularni ayblash yuzidan aranglardan sizlarga Parvardigoringlarning oyatlarini sizlarga o'qib beradigan, bugungi uchrashishning borligidan ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmaganmi deydi. Ya'ni sizlarning ichinglardan sizlar ular bilan so'zlasha oladigan, ularning so'zidan tushuncha hosil qila oladigan, sizlarga yetkazgan narsaning to'g'riligiga va sizlarning ustinglardan pokit va isbotlarni turg'izadigan, sizlarni bugungi yomonlikdan ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmaganmi? Kafirlar farishtalarga shundoq payg'ambarlar kelgan, bizni ogohlantirgan, oldimizga dalil paketlarni qo'ygan deydi. Lekin azobga duchor bo'lish hukmi kufri va qilmishlari tufaylidan kafirlarga tegishli bo'ldi. Ya'ni biz haqdan botilga yuzlanib, ilgirla badbaxtlardan bo'lganligimiz uchun payg'ambarlarni inkor qildik va ularga qarshilik qildik. Shunga azob bizga tegishli bo'ldi. Allah Taala ularning holidan xabar berib mundaq deydi: "Do'zaxga har qachon bir to'p odam tashlangan chaqda do'zaxga muvakkal farishtalar ulardan sizlarga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelmaganmidi deb so'raydi. Ular undaq emas, bizga haqiqatan ogohlantiruvchi kelgan. Biz uni inkor qildik hamda biz Alloh hech odamga vahiydan biror narsa nozil qilgan yo'q. Sizlar faqat cho'nqur ozg'unlikda dedik deydi. Ular agar biz payg'ambarning so'zini anglagan yoki tushungan bo'lsak, ahli do'zax qatorida bo'lmas edik deydi. Mulk surasi 8-oyatdan 10-oyatgacha. Ya'ni o'zlariga o'zlari malomat va nadomat qilishdi. Ular gunohini to'niydi. Ahli do'zax Allohning rahmatidan yiroq bo'lsin. Mulk surasi 11-oyat. Ya'ni ular Alloh taolaning rahmatidan qo'g'inib ziyonkorlikda qolsin. Ularga jahannamning darvozalaridan kiringlar,
jahannamda mangu qilinglar, mutakabbirlarning joyi nima degan yomon deyiladi. Ya'ni ular ko'rgan va holini bilgan har qanday kishi ularning azobga haqli ekanligiga guvohlik berdi. Shuning uchun bu so'zning kim tarafidan deyilganligi bayon qilinmadi, balki adil va hammadan xabardor Alloh ularning ustidan chiqargan hukmga ularning haqiqatan haqli ekanligiga har qanday mavjud narsa guvohlik berdiganligining isbotlanishi uchun u so'zni muayyan bir shaxsning aytganligini bildirmagan asosda bayon qildi. Jahannamning darvozalaridan kiringlar, jahannamda mangu qilinglar. Ya'ni sizlarga jahannamdan chiqish va qutulish mangu yo'q. Mutakabbirlarning joyi nima degan yomon? Ya'ni sizlarning oqibatinglar nima degan yomon oqibat? Turdigan joyinglar nima degan yomon joy? Dunyodagi takabburliklar, haqiqatdan bosh tortganliginglar sizlar erishgan bu joyga ilib keldi. Bu nima degan yomon hol, nima degan yomon oqibat? Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigoriga taqvodorlik qilgan jannatga top-top bo'lib holda mangdirildi. Parvardigoriga taqvodorlik qilganlar jannatga top-top bo'lgan holda mangdirildi. Halbuki ular jannatga yetib kelgan chaqda uning darvozalari ochilib bo'lgan bo'ladi. Jannatga muakkal farishtalar ularga sizlarga omonlik bo'lsin. Sizlar gunohlarning kirlaridan pok bo'ldinglar, jannatga kiringlar, uningda mangu qilinglar deydi. Ular jannatga kirib o'rinlashgan chaqda aytadi: "Jimi hamdu sana Alloh xosdir. U bizga qilgan va'dasini ishga oshirdi. Jannatning ziminga bizni varis qildi. Jannatda o'zimiz xohlagan joyda turamiz. Ishlaguvchilarning ajri, ya'ni jannat nima degan yaxshi?" Sura Zumar 73-74 oyat to'g'risida. Mu'minlarning jannatga elib mengilishi to'g'risida. Bu oyat baxtli mu'minlarning darajalari bo'yicha jannatga top-top bo'lib elib mengilgan ahvoldan xabar beradi. Jannatga top-top bo'lgan holda yana bir jamoatning orqasidan mangdi. Birinchi bo'lib manganlar Allohga yaqin bandalardir. Ondan keyingi yaxshi bandalar, ondan ularning keyingilar mangdi. Har jamoa o'z xili bilan, ya'ni payg'ambarlar bilan, rostchilar bilan, shehidlar bilan, ulamolar bilan, har sinfdagilar o'z sinfi bilan, har guruh o'ziga mos kishilar bilan jannatga mangdiriladi. Halbuki ular jannatga yetib kelgan chaqda, ya'ni ular Siratdan o'tib jannatning darvozalariga yetib kelganda jannat bilan do'zax orasidagi bir ko'rikka duch keladi. Bu yerda dunyoda zulm uchiruvchilar qisoslarini oladi. Zulm qiluvchilar gunohlaridan poklangandan keyin ularga jannatga kirishga ruxsat qilindi. Surga oid hadis kelishicha, mu'minlar jannat darvozalariga yetib kelganda ularning kirish uchun ruxsat so'raydigan odam to'g'riliq maslahatlashadi. Ular Adam alayhissalomning, ondan Nuh alayhissalomning, ondan Ibrohimning, ondan Musoning, ondan Isoning, ondan Muhammad alayhissalomning oldiga keldi. Ular mashragah maydonida Alloh taolaning tezroq hukm chiqarishini so'rash uchun payg'ambarlarning oldiga keldi. Bu ishni bir qancha o'rinda takrorlash Muhammad alayhissalomning boshqa insonlardan alohida sharafli ekanligini ko'rsatish uchundir. Imom Muslim Anas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi: "Men jannatda birinchi bo'lib shafaat tilaguvchi bo'laman." Imom Muslimning yana bir rivoyatida "Men jannatning darvozasini birinchi bo'lib qoqquvchiman" deyilgan. Imom Ahmad Anas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi: "Qiyomat kuni jannatning darvozasi oldiga kelib, uning ochilishini talab qilaman. Darvozaman kimsan deydi. Men Muhammad deb javob beraman. U men darvozani sendan ilgari hech kimga yechib bermaslikka buyurilgan deydi." Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi: "Birinchi turkumda jannatga kiradiganlarning chiroylari 15 kunlik to'lin oyga o'xshaydi.
Jannatda tükürüş, mishqirish, tarat qilish bo'lmaydi. Ularning ishlatadigan qachillari, chash taraydigan tavoqlari oltin va kumushdan bo'ladi. Ularning isiriqdonlariga silingan narsalardan esil puroqlar chiqadi. Ularning tarlari ifordir. Har bir odamga chiroyliqligidan pachoqlarining iliki ko'rinib turadigan ikki ayol beriladi. Jannatdagi kishilarning dillari bir odamning dilidek bo'lib, o'zaro ixtiloflashish, dushmanlashish bo'lmaydi. Ular etigan oqshomda Alloh taologa tasbih aytadi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hafiz Abu Ya'la Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Jannatga birinchi turkumda kirdiganlarning chiroyi 15 kunlik to'lin oyga o'xshaydi. Uningdan keyin kirdiganlarning chiroylari osmondagi eng nurli yulduzga o'xshaydi. Jannatda cho'ng kichik tarat qilish, tükürüş, mishqirish bo'lmaydi. Ularning chash taraydigan tavoqlari oltindir. Ulardan chiqqan tarlar ifordir. Sirqdonlarga selingan narsalar esil puroqlardir. Ayollari hur parilardir. Ularning axloqlari bir odamning axloqidek bo'lib, hamma odamning surti otasi odamning surtida 60 kez egizlikda bo'ladi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ummatimdan yuzlari 15 kunlik to'lin oyda yo'riq bo'lgan 70 ming kishilik bir jamoat jannatga kirdi. Ukasha ibn Muhsin bu so'zni anglab o'rnidan turib, "Ey Allohning payg'ambari, meni shu odamlarning qatoridan qilinishim uchun Alloh taologa duo qilgin" dedi. Payg'ambar alayhissalom, "Ey Alloh, uni ulardan qilgin" deb duo qildi. Ondan ansarlardan bir odam o'rnidan turib, "Ey Allohning payg'ambari, mening shu odamlarning qatoridan qilinishim uchun duo qilgin" dedi. Payg'ambar alayhissalom Ukasha bu ishda sendan chaqqan chiqib ketdi dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Imom Buxoriy va Muslim bu hadisni Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Jabir ibn Abdullah, Imron ibn Husayn, ibn Mas'ud, Rifa'a ibn Araba Juhani, Ummi Qays binti Himsan radhiyallohu anhumlardan 70 ming kishi hisobsiz jannatga kirdi degan bobda rivoyat qildi. Imom Buxoriy va Muslim Sahil ibn Said radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ummatimdan 70 ming odam yoki 700 ming odam albatta jannatga hisobsiz kirdi. Ular bosh oxir birla vaqtda jannatga kirish uchun bir-birini tutishib mangdi. Ularning yuzlari 15 kunlik to'lin oydek nurli bo'ldi. Ular jannatga yetib kelgan chaqda uning darvozalari ochilib bo'lgan bo'ldi. Jannatga muvakkal farishtalar ularga sizlarga amonlik bo'lsin, sizlar gunohlarning kirlaridan pok bo'ldinglar, jannatga kiringlar, uningda mangu qilinglar deydi. Ya'ni ular jannatning darvozalariga yetib kelganda ularga hurmat va ehtirom ko'rsatilib, darvozalar ochiladi. Jannatni boshqaradigan farishtalar ularni xuddi do'zaxni boshqaradigan farishtalar kofirlarga malomat qilib haydab mangandek mangmasdan xush bishorat, salom va madihiyalar bilan qarshi oladi. Shuning bilan ular til bilan tasvirliksiz darajada xursandlikka, xushol-xuromlikqa, baxt saodatga erishadi. Tövəndə jannatning darvozalarining 8 ekanligini ko'rsatadigan hadislar bayon qilindi. Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kimki Allohning yo'lida har qanday melidan bir jup narsa sarf qilsa, jannat darvozalaridan chaqiriladi. Jannatning nurg'un darvozalari bor bo'lib, kimki ko'p namoz o'quvchilardan bo'lsa, namoz darvozasidan, kimki ko'p sadiqa qiluvchilardan bo'lsa, sadiqa darvozasidan, kimki jihodni ko'p qiluvchilardan bo'lsa, jihod darvozasidan, kimki ro'zini ko'p tutuvchilardan bo'lsa, rayhon darvozasidan chaqiriladi. Abu Bakr chaqirilgan ahvolmi bo'lamdi? Abu Bakr radhiyallohu anhu, "Ey Allohning payg'ambari, bir odam u darvozalarni hammasidan chaqirilgan ahvol bo'lamdi?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom, "Ha, men seni shulardan bo'lishini umid qilaman" dedi. Imom Buxoriy va Muslim bu hadisning o'xshini rivoyat qilgan. Imom Buxoriy va Muslim Sahil ibn Said radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Jannatning 8 darvozasi bor bo'lib, uning birisi rayhon deb ataladi. Uningdan faqat ro'zini ko'p tutuvchilarla kiradi. Imom Muslim Umar ibn Xattob radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi.
Sizlarning biranglar kamil tahorat olsa, ondan Alloh taoladan boshqa hech iloh barhaq yo'qdir. Muhammad alayhissalom Allohning bandisi va elchisi deb guvohlik beraman desa, uningga jannatning 8 darvozasining hammasi ichiladi. U qaysi darvozadan kirishni xohlasa, shuningdan kiradi. Jannat darvozalarining kengligi to'g'risida. Bizni jannat ahlidan qilish uchun Allohning buyuk fazlidan so'raymiz. İmam Buxoriy va Muslim Abu Hurayraning shafaat to'g'risidagi uzun hadisini mundaq rivoyat qildi. Alloh taolo: "Ey Muhammad, ummatingdan hisobga tortilmaydigan odamni o'ng darvozadan akirgin. Ularning boshqa darvozalardanmi xaloyiq bilan kirishi nasibisi bor" deydi. Muhammadning jini ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, haqiqatan jannat darvozalarining har ikki kishining orliqi ikki kishkining orliqi ishqning yonig'icha xuddi Makka bilan Hajrining orliqidek, yana bir rivoyatda Busra bilan Makkaning orliqidek bor. Bu joy tilingan Busra ba'zi rivoyatda Bahraynning bir shahri, ba'zi rivoyatda Suriyaning Busra shahri, yana ba'zi rivoyatlarda Madinadagi bir yezning ismi deyilgan. İmam Muslim Utba ibn G'azvanning xutba o'qib, bizga haqiqatan jannatning darvozalarining har ikki keshkining orliqining 40 yillik musofaning orliqida keng ekanligini, uningga kiradigan odamlarning ko'pligidan nihoyat torlashib ketadigan bir kunning kelganligini bayon qildi deganligini rivoyat qildi. Jannatga muvakkal farishtalar ularga: "Sizlarga amonlik bo'lsin, sizlar gunohlarning kirlaridan pok bo'ldinglar, jannatga kiringlar, uni mangu qilinglar" dedi. Ya'ni amalinglar, so'zlaringlar va mukofotlanglar pok bo'ldi. Bu so'z xuddi payg'ambar alayhissalom ba'zi g'azotlarda musulmonlarni jannatga cho'qim musulmon, yana bir rivoyatda mu'min kirdi deb chaqirishga buyurilganiga o'xshashdir. Jannatga kiringlar, uningda mangu qilinglar. Ya'ni ular jannatda mangu qoladi, uningdan yutqilishni xohlamaydi. Ular jannatga kirib o'rinlashgan chaqda aytadi: "Jami hamdu sana Alloh xosdir. U bizga qilgan va'dasini ishga oshirdi." Ya'ni mu'minlar jannatda ana shu to'liq savobni, buyuk va tugmas ne'matni, katta podshohlikni ko'rgan chaqda shundoq deydi: "Jami hamdu sana Alloh xosdir. U bizga qilgan va'dasini ishga oshirdi." Ya'ni Alloh xuddi mu'minlarning dunyoda Parvardigorimiz bizga payg'ambarlar orqali va'da qilgan narsani, ya'ni itoat qilganlarga xos bo'lgan jannatni bergin. Qiyomat kuni bizni rasvo qilmagin. Sen haqiqatan va'dangga xiloflik qilmaysan. Al-Imron surasi 194-oyat. degan duosini ijobat qilgandek, hurmatli payg'ambarlarining tili orqali qilgan va'dasini amalga oshirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ular jimi hamdu sana bizni bu ne'matlarni hosil qilishga yetaklagan Allohga bo'lsinki, Alloh bizni yetaklagan bo'lsa, to'g'ri yo'l topmagan bo'lardik. Parvardigorimizning payg'ambarlari bizga haqni ilib keldi" deydi. A'rof surasi 43-oyatning bir qismi. Ular aytdi: "Jimi hamdu sana bizdan g'am qayg'uni ketkizib o'tgan Allohga mansubdir. Bizning Parvardigorimiz haqiqatan nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Az yaxshilikqa ko'p savob berguchidir. Alloh marhamatidan bizni jannatda turg'izdi. Jannatda biz hargiz jafo tortmaymiz, hargiz charchamaymiz." Fatir surasi 34-35-oyat. Jannatning ziminga bizni varis qildi. Jannatda o'zimiz xohlagan joyda turamiz. Ishlovchilarning ajri, ya'ni jannat nima degan yaxshi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Biz Lavhul Mahfuzda azaldan yozgandan keyin Davudga nozil qilingan Zaburda ziminga, ya'ni jannat ziminiga haqiqatan mening yaxshi bandalarim varislik qiladi deb yozdik." Fatir surasi 34-35-oyatlar. Anbiya surasi 105-oyatlar. Shuning uchun mu'minlar mundaq deydi: "Jannatda o'zimiz xohlagan joyda turamiz. Ya'ni qayerda turishni xohlasak, shu yerda turamiz. Amalimizga berilgan ajr nima degan yaxshi." İmam Buxoriy va Muslim Anas roziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning Miroj qissasi to'g'risida mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Jannatga kirdim, qarasam uning do'nglari marvoyatdan, to'pisi ipardan ekan.
Bismillahirrahmanirrahim. G'afir surasi Makkada nozil bo'lgan 85 oyat. Hamim bilan boshlanadigan suralarning fazilati to'g'risida. Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi: Haqiqatan har narsaning yuragi bo'ladi. Qur'onning yuragi hamim bilan boshlanadigan suralardir. Mis'ar ibn Kida mundaq deydi: Hamim bilan boshlanadigan suralar Al-Arais deyiladi. Ya'ni yangi to'y bo'lgan qiz yigitlarga o'xshatiladi. Bularni Imom Abu Ubayda Qasim ibn Salam Qur'onning fazilati degan kitobida rivoyat qilgan. Imom Bag'aviy Humayd ibn Zanjuviyhidin Abdullah radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qur'onning misoli oilasiga turalg'i joy izlab ketayotgan odamning misoliga o'xshaydi. O odam yomg'ir suvi bilan ko'kartilgan bir bog'ga keladi. U bog'ni bo'ylab hayronlik ilkida ketayotganda to'satdan yeri munbat bo'lgan nurg'un bog' bo'stonliqlar kelib qoladi-da, birinchi bog'ni ko'rib hayron qolgan edim. Bu texim hayron qollik ekan deydi. Uningga mundaq deyiladi: Birinchi bog'ning misoli haqiqatan Qur'onning buyukligining misolidir. Bog' bo'stonlarning misoli Qur'onning hamim bilan boshlanadigan suralarining misolidir. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deydi: Hamim bilan boshlanadigan suralarni o'qisam, qaytib chiqib ketishga ko'z qiymaydigan go'zal bog'larga kirib qolgandek bo'laman. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Bu kitob, ya'ni Qur'on g'olib, hamman bilguchi Alloh tarafidan nozil qilingandir. Alloh gunohni mag'firat qilguchidir, tavbani qabul qilguchidir. Allohning azobi qattiqdir. Alloh in'om egasidir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Oqibat qaytadigan joy uning dargohidir. Sura An'am, Sura G'afir 1, 2, 3 oyat to'g'risida. Üzülüb o'qiydigan ilibba harflar haqida Baqara surasining 5ida so'zlanib o'tildi. Shunga qayta to'xtalmaymiz. Abu Davud va Tirmizi payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Agar kechida hujum uchirsanglar, sizlarning shuaringlar Hamim. Ibn Abbas radhiyallohu anhuning Hamim Allohning ismlaridan biri bo'lib, bu yerda Allohning nomi bilan qasam qilman degan ma'noni bildirdi deganlikni rivoyat qiladi. Ular g'alaba qila olmaydi deyishdan iborat bo'lsin. Bu kitob, ya'ni Qur'on g'olib hamma bilguchi Alloh tarafidan nozil qilingandir. Ya'ni Qur'on Karimdan iborat bu kitob kuch-quvvatli hamma bilguchi Alloh tarafidan nozil qilingandir. Allohning kuch-quvvati doimlikdir. Alloh har qancha qilin parda orqasida bo'lsa-mu, zarrachilik narsa uningga yoshirin qolmaydi. Alloh gunohni mag'firat qilguchidir, tavbani qabul qilguchidir. Ya'ni Alloh tavba qilguchi bandaning ilgirki gunohini mag'firat qiladi. Kelgusida Alloh taolaga tavba qilgan, Alloh taolaning oldida bosh ekkan odamning tavbasini qabul qiladi. Allohning azobi qattiqdir. Ya'ni haddidan oshgan, Allohga asi bo'lgan, dunyo tirikchiligini afzal bilgan, Allohning buyruqlaridan bosh tortgan va qarshi chiqqan odamga Allohning azobi qattiqdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Ey Muhammad, mening mu'min bandalarimga xabar qilginki, men to'limi mag'firat qilguchiman, nihoyat rahim qilguchiman. Mening azobim qattiqdir. Hijr surasi 49-50 oyatlar. Allah bu ikki sifatni Qur'on Karimning ko'pligan yerida bandaning umid va qo'rqish ichida turishi uchun bir yerda keltirdi. Allah in'om egasidir. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma bu oyatning ma'nosi haqida Allah mo'l boylik egasidir dedi. Ya'ni Allah bandalariga marhamat qilguchidir. Ularga berilgan noz-ne'matlarni, mol varallarni texim ziyoda qilguchidir.
Bendiler bu naz nimetler ve mal varallarına hiçbir üçün şükür etip olmaydı. Eğer Allah'ın sizlerge bergen nimetini sanısanlar, onun hesabını ilip olmaysılar. Nahl suresi 18. ayetin bir kısmı. Ondan başka hiç ilah yoktur. Yani Allah'ın cemi sübetleri de Allah'ın hiç tanrısı yoktur. Ondan başka hiç ilah perverdigar yoktur. Akıbet kaytılgan cay onun dergahidir. Yani ahir bardığan cay Allah'ın dergahidir. Andın Allah her adamni əməliga yarışa cezalaydı yoki mukafotlaydı. Allah tez hesap alğıcıdır. Ra'd suresi 41. ayetinin bir kısmı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ayetleri yani Kur'an toğrusida fakat kafirlar mücadele qilishidi. Ularning shaharlarga berib kelib yurishtirige mag'rur bo'lib ketmagin. Ular yana Mekke kafirlaridan burun Nuhning qavmi va ulardan keyingi payg'ambarlarga qarshi uyushgan Ad va Samudga o'xshash jamoalar payg'ambarlarini inkor qildi. Payg'ambarlarini inkor qiluvchi ummatlardan har ummat o'zlarining payg'ambarini halok qilishni qasdladi. Haqni bekor qilish uchun batil so'zlar orqali payg'ambarlari bilan munozir qilishdi. Shuning bilan ularni halok qildim. Mening azobim qandoq ekan? Shuningdek, yana ilgirki ummatlarga tegishlik bo'lgandek Parvardigoringning azobi kofirlarga tegishlik bo'ldi. Ular do'zax ahlidir. Sura G'afir 4-5-6 oyat to'g'risida. Allah'ın ayetleri hakkında talaş tartış qilishning kafirlarning sübti ekanligi va ularning shu qilmishlariga beriladigan jazo to'g'risida. Allah mundaq deydi: Ro'shan va ochiq dalil isbotlar qo'yilgandan keyin haqiqatni qabul qilmaydigan va u to'g'rida majra turg'izadiganlar kafirlardir. Faqat kafirlar mujodala qilishidi. Ya'ni ular Allah'ın ayetlaridan, dalil isbotlaridan tanuvchilardir. Ularning shaharlarda berib kelib yurishlariga mag'rur bo'lib ketmagin. Ya'ni ularning pul, mol, noz-ne'mat, foyda manfaat talab qilib shaharlarda kezib yurishlari seni aldimisin. Allah bu vaqtda mundaq deydi: Kafirlarning pul, mol, obro'y, martaba izlash yusidin shaharlarda kezib yurishlari seni aldimisin. Bu ozg'ina bahramon bo'lishdir. Kelgusida ularning joyi jahannam bo'ladi. O nim degan yomon to'shak. Al-Imron surasi 196-197 oyatlar. Ularni dunyodan ozg'in muddat bahramon qilamiz. Ondan ularni qattiq azobni tetishga majburlaymiz. Luqman surasi 24-oyat. Allah Taala payg'ambar alayhissalomga uning o'z qavmi tarafidan inkor qilinganligi uchun tasalli berib, ilgirki payg'ambarlarning o'z qavmlari tarafidan inkor qilinganligini, qarshilikqa uchraganligini, u payg'ambarlarga qavmlaridan nihoyat oz bir qismdan boshqalarning iymon keltirmaganligini bayon qilib, mundodat qilishdan to'sish uchun avatgan tunji payg'ambar edi. Nuh alayhissalom va qavmlaridan keyin kelgan har bir ummat o'z payg'ambarlarini inkor qildi. Har ummat o'zlarining payg'ambarini halok qilishni qasdladi. Ya'ni payg'ambarini o'ldirishga tirishib barliq choralarni ishlatdi. Ulardan payg'ambarini o'ldirganlarmi bo'ldi. Haqni bekor qilish uchun batil so'zlar orqali payg'ambarlari bilan munozir qilishdi. Ya'ni ular shak shubhalarni tug'dirib, ochiq ro'shan bo'lgan haqni rad qilish uchun hiyla-mikr ishlatdi. Shuning bilan ularni halok qildim. Ya'ni ular mushundoq cho'ng gunoh ishlarni qilganligi uchun ularni halok qildim. Mening azobim qandoq ekan? Ya'ni sen mening ularga bo'lgan azob oqibatimdan qandoq tonishga kelding? O azob bo'lsa qattiq va alamli azobdir. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi: Allohning nomi bilan qasamki, u nihoyat qattiq azob edi. Shuningdek, yana ilgirki ummatlarga tegishli bo'lgandek Parvardigoringning azobi kofirlarga tegishli bo'ldi. Ular do'zax ahlidir. Ya'ni ey Muhammad,
xuddi ilgirki ummatlardan kafir bo'lganlarga azob tegishlik bo'lgandek seni inkor qilgan, san qarshilik qilgan bu kafirlarga albatta azob tegishlikdir. Chunki seni inkor qilgan odam seningdan boshqa payg'ambarga albatta ishonmaydi. Alloh hammani bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Arshni ko'tarib turgan va arshning cho'risidagi farishtalar Parvardigoriga tasbih aytadi. Hamd aytadi. Onunğa iman aytadi. Mu'minlarga mag'firat tilaydi. Ular aytadi: Parvardigorimiz, sening rahmating va ilming hamma narsani o'z ichiga oladi. Tavba qilganlarga va sening yo'lingga ergashganlarga mag'firat qilgin. Ularni do'zax azobidan saqlagin. Parvardigorimiz, sen ularning ota-bovlaridan, ayollaridan, avlodlaridan yaxshi bo'lganlarni ularga va'da qilgan mangulik jannatga kirgizgin. Sen haqiqatan g'olibsan, hikmat bilan ish qilguvchisan. Parvardigorimiz, sen ularni yomon ishlardan saqlagin. Sen kimni yomon ishlardan saqlaydi ekansan, shubsizki bu kunda sen uningga rahmat qilgan bo'lsan. Bu cho'ng baxtdir. Sura G'afir 7, 8, 9 oyat to'g'risida. Arshni ko'tarib turuvchi farishtalarning Alloh taologa hamd va sano aytadiganligi va mu'minlarga mag'firat talab qiladiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda arshni ko'tarib turgan yuqori martabalik 4 farishtadan va uning atrofidagi tanlangan farishtalardan xabar qiladi. Ular Parvardigoriga tasbih va hamd va sano aytadi. Ya'ni ular Alloh taoloning barliq nuqsonlaridan pok ekanligini ko'rsatadigan tasbih bilan Alloh taoloning madhiya sifatlarini isbotlashda talab qilingan hamd va sanoni birga aytadi. Uningga iymon etadi. Ya'ni farishtalar hamisha Allohning oldida o'zlarini tuvan tutgan va qo'rqqan holda turadi. Ular mu'minlarga mag'firat tilaydi. Ya'ni Alloh taolo o'ziga yaqin farishtalarga zamin ahlidan g'aybga iymon etgan mu'minlar uchun ular yo'q yerda, ya'ni osmonda duo qilishga buyuradi. Mana bu farishtalarning sifati. Ular bir mu'minning, ya'ni bir mu'min qarindishiga, u qarindishi yo'q yerda duo qilganligiga ishonadi. Bu haqda hadisda mundaq deyilgan: bir musulmon yana bir musulmon qarindishi uchun u yo'q yerda duo qilsa, farishta amin, u duodimi san o'xshash bo'lsin deydi. Shahri ibn Havshab mundaq deydi: arshni ko'tarib turadigan farishtalar 8dir. Ularning 4i: ey Alloh, seni barliq nuqsonlardan pok deb bilamiz, seni madiylaymiz, gunohkorlarning qilmishlarining hammasi bilib turib mehribonlik qilganliging uchun jimi hamd va sanolar sana xosdir deydi. Qolgan 4i: ey Alloh, seni pok deb bilamiz, seni madiylaymiz, jazolashga qodir turuqliq gunohkorlarni afv qilganliging uchun jimi hamd va sano sana xosdir deydi. Shuning uchun farishtalar iymon etganlarga mag'firat talab qilib mundaq deydi: Parvardigorimiz, sening rahmating va ilming hamma narsani o'z ichiga oladi. Ya'ni sening rahmating ularning gunohlarini, xatoliklarini o'z ichiga oladi. Sening ilming ularning jimi amallarini, so'zlarini, harakatlarini o'z ichiga oladi. Tövbe qilganlarga va sening yo'lingga ergashganlarga mag'firat qilgin. Ya'ni agar yomon ish qilguvchilar tövbe qilib, gunohlardan yansa, qilayotgan ishlaridan butunlay qo'l uzsa, sening buyrug'ingga bo'ysunsa, yaxshi ishlarni qilib yomon ishlardan yansa, ularni kechirgin. Ularni do'zax azobidan saqlagin. Ya'ni ularni do'zax azobidan yiroq qilgin. Holbuki u alam qilguvchi qattiq azobdir. Parvardigorimiz, sen ularning ota-bovlaridan, ayollaridan, avlodlaridan yaxshi bo'lganlarni ularga va'da qilgan mangulik jannatga kirgizgin. Ya'ni ularning ko'ngil arom tepish uchun ularni va ularning tuqqanlarini bir joyga jam qilgin. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: o'zlari iymon etgan avlodlarimi agishib iymon etganlarning avlodlarini ular bilan teng darajada qilamiz. Ularning yaxshi amallaridan qilchimi kamaytirib etmaymiz. Tur surasi 21-oyatning bir qismi. Ya'ni ularning xotirjam bo'lishi uchun ularning har birini darajada barobar qildik.
töven derecelik bilen o'xshash bo'lsin uchun yuqori derecelik adamning darajasini kemaytib etmedik. Yaxshi amali az adamning darajasini yuqori ko'tarib, uni o'z fazlimiz bilan yaxshi amali ko'p adam bilan barobar darajada qildik. Said ibn Jubayr bu vaqtda mundaq deydi: Haqiqatan bir mu'min jannatga kirsa, otasining, o'g'lining va bir tuqqanlarining nima ekanligini so'raydi. Uningga ular amalda sening darajangga yetmidi deyildi. U men haqiqatan o'zim uchunmi va ular uchunmi amal qilgan edim deydi. Ondan ular uning bilan o'xshash darajada qilindi. Said ibn Jubayr yuqorqi so'zdan keyin Parvardigorimiz sen ularni, ularning ota-bobolaridan, ayollaridan, avlodlaridan yaxshi bo'lganlarni ularga va'da qilgan mangulik jannatga kirgizgin. Sen haqiqatan g'olibsan, hikmat bilan ish qilg'uchisan degan oyatni o'qidi. Mutrif ibn Abdullah Allohning mu'minlarga eng yaxshilik tilaydigan bandalari farishtalardir deb orqadan Parvardigorimiz sen ularni, ularning ota-bobolaridan, ayollaridan, avlodlaridan yaxshi bo'lganlarni ularga va'da qilgan mangulik jannatga kirgizgan degan oyatni o'qidi va mundaq dedi: Mu'minlarga eng yomonlik tilaydiganlar shaytondir. Sen haqiqatan g'olibsan, hikmat bilan ish qilg'uchisan. Ya'ni sen cheklamaga uchirmaydigan, mag'lub bo'lmaydigan, xoliqining vujudga chiqadigan, xolimag'ining vujudga chiqmaydigan bir zotsan. Sen yo'l qo'ygan, o'rinlashtirgan so'z harakatlaringda hikmat bilan ish qilg'uchisan. Parvardigorimiz sen ularni yomon ishlardan saqlag'in. Ya'ni ularni yomon ishni qilishdan yoki sen yomon ishga giribtor qilgan odamning yomon oqibatidan saqlag'in. Sen kimni yomon ishlardan saqlaydi ekansan, shubhisizki bu kunda sen uningga rahmat qilgan bo'lasan. Ya'ni qiyomat kunida uningga mehribonlik qilib, uni azobdan qutuldirgan bo'lasan. Bu cho'ng baxtdir. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki kafirlarga Allohning dunyoda sizlarga bo'lgan g'azabi, sizlarning oxiratda bir-biringlarga bo'lgan g'azabinglardan eshib tushidi. Chunki sizlar iymonga da'vat qilinadinglar, lekin iymon etmaytinglar deb nido qilindi. Ular Parvardigorimiz bizni 2 qatim o'ldirib, 2 qatim tirildirding. Biz gunohimizga iqror qildik. Endi chiqish yo'li tepilarmi deydi. Bu shuning uchundirki, sizlar Allohni bir deb bilishga chaqirilganda, ya'ni buni inkor qildinglar. Agar Allohga sherik keltirilsa, ya'ni Lat, Uzza qatorliq butlarga cho'qinishga chaqirilsanglar, uni tasdiq qilasizlar. Ya'ni ularning ilohligini e'tirof qilasizlar. Hukm yuksak, buyuk Alloh xosdir. Alloh sizlarga qudratining alomatlarini ko'rsatdi. Sizlarga ko'kdan yomg'ir bilan rizq tushirib berdi. Faqat Allohning taatiga qaytgan kishilarla Allohning oyatlaridan vaz nasihat oladi. Dininglarni shirkdan va riyodan saf qilgan holda Allohga ibodat qilinglar. Kafirlar yoqtirmagan taqdirdimi? Sura G'ofir 10, 11, 12, 13, 14 oyat to'g'risida. Kafirlarning do'zaxga kirgandan keyin pushaymon qildiganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda kafirlarning qiyomat kuni qattiq lavuldab kuyayotgan o'tning ichidagi chaqda chaqirildiganligidan, bu chaqirishning ulardan ilgari hech kimga bo'lib boqmaganligidan, faqat Alloh Taolaning azobiga duch kelganda bo'ldiganligidan, shu chaqda ular ilgari do'zaxga kirishga sababchi bo'lgan yomon ishlarni qilganliklari uchun o'zlariga qattiq achchiqlaydiganligidan, shu asnoda farishtalarning ularga yuqori ovozda ularning dunyodagi chig'ida iymonga chaqirilsa, kafir bo'lganliklari uchun Alloh taolaning dunyoda sizlarga bo'lgan g'azabi sizlarning bugun qiyomatda musholatda o'zinglarga bo'lgan g'azabinglardan qattiqdir deydiganligidan xabar berdi. Allohning dunyoda sizlarga bo'lgan g'azabi sizlarning oxiratda bir-biringlarga bo'lgan g'azabinglardan eshib tushidi. Chunki sizlar iymonga da'vat qilinadinglar, lekin iymon etmaytinglar deb nido qilindi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi: Azg'unlar dunyoda iymonga da'vat qilinganda uni qabul qilmay bo'yintovlik qilganligi uchun Alloh taolaning dunyoda ularga bo'lgan g'azabi ularning qiyomat kuni Allohning azobini o'z ko'zlari bilan ko'rganda o'zlariga bo'lgan g'azabidan qattiqdir. Hasan Basri, Mujohid, Sudi
Zar ibn Ubaydullah Hamdani, Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam, ibn Jarir Tabari qatorliqlarmi bu oyatni mushunga o'xshash tafsir qildi. Ular Parvardigorimiz bizni 2 qatim o'ldirib 2 qatim tirildirding deydi. Sabri Abu Ahvasdan ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning Allohni qandoqmi inkor qilsizlarki, jonsiz edinglar, Alloh sizlarga jon berdi. Ya'ni otanglarning pushtida, onanglarning qarnida abimani edinglar. Keyin ajlinglar to'shqanda Alloh jininglarni oladi. Ondan keyin tirildirildi. Ondan keyin Allohning dargohiga hisob berish uchun qaytarilisizlar. Baqara surasi 28-oyat degan oyatining ma'nosiga o'xshaydi, dedi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Zakhok, Qatada va Abu Malik qatorliqlarmi o'xshash dedi. Bu yerda demoqchi bo'lgan asosiy maqsad shuki, kofirlar qiyomat kuni Allohning oldida hisob berish uchun turganda tövendagi oyatda deyilgandek o'zlarining dunyoga qaytarilishini so'rab mundaq deydi. Parvardigorimiz ishning haqiqatini ko'rdik, angladik. Bizni yaxshi amal qilish uchun dunyoga qaytargan. Biz endi haqiqatan sening va'dangning haq ekanligiga ishonguchilarmiz. Secde suresi 12-oyat. Ularga javob berilmaydi. Ondan keyin ular dozoqni o'z ko'zlari bilan ko'rganda, dozoqda bo'layotgan azob oqibatga qarab, dunyoga qaytarilishni dastlabki qatimqadinmi bakrak ching turib so'raydi. Biroq yana javob berilmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Agar ularni dozoq ustida to'xtatilgan chaqda ko'rsang, dahshatli bir holni ko'ratding. Ular Kashki dunyoga qaytarilsak edik, Parvardigorimizning oyatlarini inkor qilmaydik va mu'minlardan bo'lardik deydi. Undaq emas. Ularning ilgari yoshirgan ishlari qabih qilmishlari tufaylidan shundoq orzu qilishdi. Ularga oshkor bo'ldi. Ular dunyoga qaytarilgan taqdirdami man'iy qilingan ishlarni albatta yana qiladi. Shubhasizki, ular iymon etdik degan va'dasida yolg'onchilardir. An'am surasi 27-28-oyat. Ular dozoqqa kirsa, uningdan ki o't ovozi, tayoq, to'qmoq, zanjir kishilarning azobini tetsa, ularning dunyoga qaytish to'g'risidagi talbi texmi qattiqroq bo'ladi. Ular dozoqda Parvardigorimiz bizni chiqarib etsang, dunyodagi vaqtda qilgan amallarimizni boshqa amallarni qilsak deb yolvorib to'g'laydi. Alloh aytadi: Sizlarga umringlarni uzun qilib, vazn-nasihat aldigan odam vazn-nasihat olalog'idek vaqt bermadimmi? Sizlarga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar keldi. Hamda azobni tetanglar. Zolimlarga hech qanday yordam beruvchi yo'q. Fatir surasi 37-oyat. Parvardigorimiz bizni dozoqdan chiqargan, ondan dunyoga qaytargan. Agar biz shuningdan keyin yana gunoh qilsak, biz haqiqatan zolim bo'lib qolamiz. Alloh aytdi: Jahannamda xoroldi qilinglar, ustonlardan azobning ko'tarilib ketishi haqida men so'z ochmanglar. Mo'min surasi 107-108-oyatlar. Bu oyat karimda ularning talablarini silah-sipoylik bilan so'zni agitib bayon qilib mundaq dedi: Parvardigorimiz bizni 2 qatim o'ldirib 2 qatim tirildirding. Ya'ni sening qudrating buyukdir. Sen haqiqatan bizni jonsiz holatdan jonli holatga keldirding. Ondan keyin bizni o'ldirding. Ondan keyin bizni tirildirding. Sen xohlagan narsani qilishga qodirsan. Biz haqiqatan gunohlarimizni e'tirof qildik. Biz haqiqatan dunyoda chig'imizda o'zimiz zulm qiluvchilardan bo'ldik. Hamda chiqish yo'li tepilarmi? Ya'ni sen bizni dunyoga qaytarishga ma'qul bo'lamsan. Sen haqiqatan shunday qilishga qodir. Biz dunyoga qaytarilsak, burun qilgan amallarimizni boshqa amal qildik. Agar biz shundan keyin yana gunoh qilsak, biz haqiqatan zolim kishilardan bo'lib qolamiz. Ularga javoban, sizlarning dunyoga qaytishinglarga yo'l yo'q deyildi. Ularning dunyoga qaytarilmasligining sababi ularga mundaq bayon qilindi: Sizlarning tabiatinglar haqni qabul qilmaydi, uni talab qilmaydi, balki uni yomon ko'radi va uni qabul qilishdan sizlarni to'sidi. Bu shuning uchundirki, sizlar Allohni bir deb bilishga chaqirilganda buni inkor qildinglar. Agar Allohga shirik keltirilsa, ya'ni Lat, Uzza qatorli butlarga cho'qinishga chaqirilsanglar, uni tasdiq qilasizlar. Ya'ni ularning ilohligini e'tirof qilasizlar. Ya'ni
Agar sizlar dunyoga qaytarilsanglar, yana shunday qilasizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Ular dunyoga qaytarilgan taqdirda man'iy qilingan ishlarni albatta yana qiladi. Shubsizki ular iymon etdiq degan va'dasida yolg'onchilardir. An'am surasi 28-oyat. Hüküm yüksek büyük Allah xasdır. Yani Allah insonga adil hukm qiladi, zulm qilmaydi. U xalqan odamni hidoyat qiladi, xalqan odamni ozdiradi. U xalqan odamni rahmat ostiga oladi, xalqan odamni azoblaydi. Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Allah sizlarga qudratining alomatlarini ko'rsatdi. Ya'ni Allah insonlarga ular ko'rib turayotgan osmon va zimindagi maxluqotlarda Allohning kamil yaratquchi, yo'qdan bor qilg'uchi va ijod qilg'uchi ekanligini ko'rsatadigan buyuk alomatlarning o'z qudrati ekanligini oshkor qiladi. Sizlarga ko'kdan yomg'ir bilan rizq tushirib berdi. Bu yerda ko'zda tutilgan rizq yomg'ir bo'lib, uning bilan ta'mlari, puroqlari, shakllari va ranglari farqli bo'lgan ziroatlarni va meva-chevalarni o'stirib berdi. Gerçi yomg'irning suvi o'xshash bo'lsa-mu, Allohning buyuk qudrati bilan bu suvdan o'sgan narsalarning orasida farq bor. Faqat Allohning toatiga qaytgan kishilar Allohning oyatlaridan vaz-nasihat oladi. Ya'ni faqat yiroqni ko'ra oladigan Allohning toatiga qaytgan odamlar bu narsalardan ibrat oladi, tafakkur qiladi va ularni yaratquchi zotning ulug' ekanligiga dalil isbot qiladi. Mo'minlarni har qanday ahvolda yolg'iz bir Alloh taologa ibodat qilishga buyurish to'g'risida. Dininglarni shirkdan va riyodan saqlab qolgan holda Allohga ibodat qilinglar. Kofirlar yoqtirmagan taqdirdami? Ya'ni ibodat va duolarni yolg'iz Alloh taologa xolis qilinglar. Mushriklarning tutgan va mangan yo'llariga qarshilik bildiringlar. Imom Ahmad mundaq rivoyat qildi. Abdullah ibn Zubayr her namazda salomdan keyin mundaq deydi. Yolg'iz Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allohning hech sheriki yo'qdir. Podshohlik uning xosdir. Jami hamd sana uning xosdir. Alloh har narsaga qodirdir. Kuch-quvvat faqat Alloh taologa xosdir. Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Biz faqat yolg'iz bir Allohga ibodat qilamiz. Uning degan O nimet ve fazil egisidir. Güzel maqtashlar uning xosdir. Alloh taoladan boshqa hech bir iloh yo'qdir. Kofirlar yoqtirmagan taqdirda biz dinimizni shirik va riyodan pok qilgan holda Alloh taolaga xolis ibodat qilamiz. Abdullah ibn Zubayr payg'ambar alayhissalom har namozdan keyin u kalimalar bilan tasbih aytadi deydi. Bu hadisning o'xshini Imom Muslim, Abu Davud va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qilgan. Imom Muslim Abdullah ibn Zubayr radhiyallohu anhu ma'no mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom farz namozlarning orqadan mundaq deydi. Yolg'iz Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allohning hech sheriki yo'qdir. Podshohlik Alloh taologa xosdir. Jami hamd sana uning xosdir. U har narsaga qodirdir. Kuch-quvvat faqat Allohga xosdir. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Biz faqat Allohga ibodat qilamiz. Ne'mat va fazil Allohga xosdir. Go'zal maqtashlar Allohga xosdir. Allohdan boshqa hech ma'bud yo'qdir. Kofirlar yoqtirmagan taqdirda biz dinimizni pok qilgan holda Allohga xolis ibodat qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning martabasi yuqoridir. Alloh arshining egisidir. Xaloyiq muloqot bo'lishadigan kun, ya'ni qiyomat kuni din ogohlantirish uchun Alloh o'z hukmi bo'yicha bandalaridan xolgan odamga vahiy tushirdi. Ular qabrlaridan chiqqan kunda Allohga ulardan, ya'ni ularning ahvolidan, amallaridan, sirlaridan hech narsa maxfiy qolmaydi. Bugun podshohlik kimga xos? G'olib bir Allohga xosdir. Bugun har odamga qilgan amaliga yarasha jazo beriladi. Bugun zulm yo'qdir. Alloh haqiqatan tez hisob olg'uchidir. Sura G'afir 15-16-17 to'g'risida. Alloh taolaning Qur'onni Karimni bandalarini qiyomat kunidan ogohlantirish uchun vahiy qilganligi to'g'risida.
Allah Taala bu oyatda o'zining buyukligi va ulug'ligi, buyuk va yuksak arishning jami maxluqotlaridan ustun ekanligi to'g'risida xabar berdi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: U azob osmon sho'tilarining egisi Allah tarafidan bo'lgan farishtalar va ruh, ya'ni Jibril Allohga shundoq bir kunda o'rlaydiki, uning uzunligi 50 ming yil keladi. Ma'arij surasi 3-4 oyatlar. Ba'zi olimlarning aytishicha, arish qizil yoqutdan bo'lib, uning ikki tarafining kengligi 50 ming yillik musofa. 7-qavat zamingacha bo'lgan egizligi 50 ming yillik musofa ekan. Allah o'z hukmi bo'yicha bandalaridan xolgan odamga vahiy tushirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Allah o'z irodasi bo'yicha xolgan bandalariga farishtani vahiy bilan nozil qilib mundaq deydi: İnsanlarni ogohlantiringlarki, mendan boshqa hech iloh yo'qdir. Mendan, ya'ni azobimdan qo'rqinglar. Nahl surasi 2-oyat. Shubsizki Qur'on olamlarning Parvardigori tarafidan nozil qilingandir. Ogohlantiruvchilardan bo'lishinglar uchun ishonchli Jibril uni sening qalbingga ilib tushdi. Shuara surasi 192-oyatdan 194-oyatgacha. Xaloyiq muloqot bo'lishadigan kun, ya'ni qiyomat kunidan ogohlantirish uchun bu oyat haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Yawmut talaq, ya'ni muloqot bo'lishadigan kun, qiyomat kunining ismlaridan biridir. Allah bandalarini o kundan ogohlantirdi. Shunga har qanday odam yaxshi-yomon amali bilan pat yaqinda uchrashidi. Ular qabrlardan chiqqan kunda Allohga ulardan, ya'ni ularning ahvolidan, amallaridan, sirlaridan hech narsa maxfiy qolmaydi. Ya'ni ularning hammasi ochiq oshkor bo'ladi. Ularni hech bir yoshirg'ichi na sayt tashlab turg'ichi, na parda bo'lg'ichi bo'lmaydi. Bugun podshohlik kimga xos? G'olib bir Allohga xosdir. Yuqorida Ibn Umar radhiyallohu anhuma bayon qilgan hadisda Alloh taolaning osmonlarni va zaminni changiliga qatlab oladiganligi, undan keyin men podshoh, men qahr qilguvchi, men ulug'liq egisi, zaminning podshohlari qani, g'oliblar qani, ulug'lar qani deydiganligi rivoyat qilingan. Sur to'g'risida kelgan hadisda Alloh taolo jimi maxluqning jinini olganda hech sheriki bo'lmagan yolg'iz Allohdan boshqa hamma narsaning o'ldiganligi, shu chog'da Alloh taolaning 3 qitim bugun podshohlik kimga xos deydiganligi, undan keyin o'ziga g'olib bir Allohga xosdir deb javob berdiganligi bayon qilindi. Ya'ni Alloh hamma narsa ustidan g'olibdir. Bugun har odamga qilgan amaliga yarasha jazo beriladi. Bugun zulm yo'qdir. Alloh haqiqatan tez hisob olg'uchidir. Ya'ni Alloh taolo bu oyatda yaxshilik va yomonlikqa zarrachilikmi o'g'il qilmasdan, balki bir yaxshilikqa 10 hassa mukofot berib, bir yomonlikqa bir jazo berib, kishilar orasida adil hukm qildiganligidan xabar berdi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Bugun zulm yo'qdir. Imom Muslim Abu Hurayra Abu Zar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalomning hadis quddusida mundaq deganligini rivoyat qiladi: Alloh: Ey bandalarim, haqiqatan men zulmni o'zimga harom qildim va uni sizlarning oranglardami harom qildim. Bir-biringlarga zulm qilmanglar. Bu hadisning asl tekstini qisqartirilib, oyatga munosabatli yerlari ilingan. Ey bandalarim, u haqiqatan sizlarning amalinglar. Men uni sizlarga xotirlab qo'ydim. Sizlarga uningga qarta to'liq mukofot yoki jazo beraman. Kimki yaxshilikqa erishsa, Alloh taologa hamd sano aytsin. Kimki yaxshilikdan boshqa erishsa, o'ziga o'zi malomat qilsin dedi. Allah haqiqatan tez hisob olg'uchidir. Ya'ni Alloh taolo xaloyiqning hammasidan xuddi bir odamdan hisob olgandek tez hisob oladi.
alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: ey insonlar, sizlarning dastlabda yaratilishinglar, o'lgandan keyin tirildirilishinglar faqat bir odamning yaratilishi, bir odamning tirildirishiga o'xshashdir. Allah haqiqatan bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, amallarini ko'rib turg'uchidir. Luqman surasi 28-oyat. Biror shayni yaratmoqchi bo'lsa, bizning amrimiz faqat bir so'zdir. U ko'zni yumib ochganning orliqida o'rinlandi. Qamar surasi 50-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ularni qiyomat kunidan ogohlantirgan. U chaqda dillar qo'rqinchning qattiqligidan ularni qiyomat kunidan ogohlantirgan. U chaqda dillar qo'rqinchning qattiqligidan bo'g'izlarga qoplashib oladi. Ular qayg'u-hasratga to'ludi. Zalimlarga yaqin do'st va shafaatni qabul qilinadigan shafaatchi bo'lmaydi. Allah ko'zlarining xiyonatini va dillardagi yoshirin narsalarni bilib turadi. Allah adillik bilan hukm chiqaradi. Ular Allohni qo'yib ibodat qilayotgan butlar hech narsaga hukm chiqarishga qodir emas. Allah haqiqatan bandalarning so'zlarini anglab turg'uchidir. Ularning ishlarini ko'rib turg'uchidir. Sura G'afir 18-19-20-oyat to'g'risida. Qiyomat kunidan ogohlantirish va Alloh taolaning u kundagi hukmi to'g'risida. Bu oyatda tilg'ilingan Yawmul Azifa degan so'z qiyomat kunining ismlaridan biri. Bo'lib qiyomat kuni yaqinlashib kelayotganligi uchun shundoq deb atalgan. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: qiyomat yaqinlashdi. Uningga Allohdan boshqa kashf qiluvchi, ya'ni uning vaqtini bilguchi yoki uning azobini dafi qiluvchi yo'qdir. Najm surasi 57-58-oyat. Qiyomat yaqinlashdi, oy yerildi. Qamar surasi 1-oyat. Kishilarga ularning amallaridan hisob olinadigan vaqt, ya'ni qiyomat yaqinlashdi. Anbiya surasi 1-oyatning bir qismi. Allohning farmoni, ya'ni qiyomat cho'qim keladi. Uningga oldirab ketmanglar. Nahl surasi 1-oyatning bir qismi. Ular azobning o'zlariga yaqinligini ko'rgan chaqda yuzlari qardab ketadi. Mulk surasi 27-oyatning bir qismi. U chaqda dillar qo'rqinchning qattiqligidan bo'g'izlarga qoplashib oladi. Ular qayg'u-hasratga to'ladi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi: yurak qo'rqinchning qattiqligidan bo'g'izlarga qoplashib qilib, ya yuqoriga chiqmaydi yoki o'rni yonmaydi. Ikrama, Sudi va bir qancha kishi buningga o'xshash dedi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning ruxsatisiz hech kim so'z qilmasdan jimjit holatda turadi deganlik bo'ladi. Jibril va farishtalar saf bo'lib turib ketadigan kunda, ya'ni qiyomatda, ularning orasida mehribon Allohning izniga erishgan va to'g'ri so'zni qilganlardan boshqa hech ahdining so'z qilishiga bo'lmaydi. Naba surasi 38-oyat. Zalimlarga yaqin do'st va shafaatni qabul qilinadigan shafaatchi bo'lmaydi. Ya'ni Allohga sherik keltirish bilan o'zlariga zulm qilganlarga foydasi tegadigan yaqin do'st va ularga shafaat qila oladigan shafaatchi topilmaydi. Balki ularga yetadigan har qanday yaxshilikning yo'llari kesiladi. Alloh ko'zlarining xiyonatini va dillardagi yoshirin narsalarni bilib turdi. Alloh taolo bu oyatda jimin narsini, yaxshisini, nachirini, kichkini, cho'ngini, inchikisini, tomini to'liq bilib turadiganligidan xabar qiladi. Alloh taolo buni Allohning insonlarning nima qilayotganligini bilib turadiganligidan, ularni hazar qilishi, Allohdan haqiqiy hayo qilishi, Alloh taologa haqiqiy taqvodorlik qilishi, Alloh ko'rib turibdi deb his qiladigan odamdek Allohdan qo'rqishi uchun xabar qiladi. Gerçi ko'zlar amanatdorlikni izhor qilib tursa-mu, Alloh taolo qaysi ko'zlarning xiyonat qiluvchi ekanligini bilib turdi. Alloh dillarga yoshirin narsalarni va sirlarni bilib turdi. Zekhak mundoq deydi: ko'zlarning xiyonatidan ta'na qilib ko'z qisish, ko'rmaganni ko'rdim deyish yoki ko'rganni ko'rmadim deyish qatorliqlar ko'zda tutiladi. Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundoq deydi:
Alloh taolo ko'zining qarishidan u ko'zining xiyonat qiladigan yoki qilmaydiganligini biladi. Mujohid va Qatadamo mushunga o'xshash dedi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma Alloh taolaning va dillardagi yoshirin narsalarni bilib turdi degan oyati haqida mundaq deydi. Agar sen bir ayol bilan zina qilishga qodir bo'la olsang, Alloh sening zina qiladigan yoki qilmaydiganligini biladi. Sudi Alloh taolo dillardagi vasvasalarni bilib turdi dedi. Allah adillik bilan hukm chiqardi. A'mash Said ibn Jubayrdan Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Allah yaxshilikqa yaxshilik bilan mukofot berishga, yomonlikqa yomonlik bilan jazo berishga qodirdir. Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatga bergan tafsiri tövendagi oyatning mazmuniga o'xshaydi. Allah yomonlik qilganlarni qilmishlariga qarab jazolaydi, yaxshilik qilganlarga chiroyli mukofot beradi. Najm surasi 31-oyatning bir qismi. Ular Allohni qo'yib ibodat qilayotgan butlar hech narsaga hukm chiqarishga qodir emas. Ya'ni butlar hech narsaga ega bo'la olmaydi va hech narsaga hukm chiqara olmaydi. Allah haqiqatan bandalarning so'zlarini anglab turg'uchidir. Ularning ishlarini ko'rib turg'uchidir. Ya'ni Allah xaloyiqning so'zlarini anglab turg'uchidir. Ularning qilmishlarini ko'rib turg'uchidir. Allah xalqan odamni hidoyat qiladi, xalqan odamni ozdiradi. Allah jami narsada adillik bilan hukm chiqaruvchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular zaminda sayr qilib, ulardan ilgari o'tganlarning oqibatining qandoq bo'lganligini kuzatmadimi? Ular bo'lsa zaminda kuch-quvvat va yodgorliklar, ya'ni uy imorat qurilish jihatda bular, ya'ni sening qavmingning kofirlaridan ustun edi. Gunohi tufaylidan Alloh ularni jazoladi. Ularni hech ahdi Allohning azobidan saqlab qola olmadi. Bu shuning uchundirki, ularga payg'ambarlari ro'shan mo'jizalarni ilib kelgan edi. Ular ishonmadi. Shuning bilan Alloh ularni jazoladi. Allah haqiqatan kuchlidir. Allohning azobi qattiqdir. Sura G'afir 21-22-oyat to'g'risida. Payg'ambarlikni inkor qiluvchilarning yomon oqibati to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: "Ey Muhammad, sening payg'ambarligingni inkor qilgan ana shu kofirlar zaminda sayr qilib, ulardan ilgari o'tganlarning oqibatining qandoq bo'lganligini kuzatmadimi?" Ya'ni ular kezib yurib, ilgari o'tgan payg'ambarlarni inkor qilgan ummatlarni va ularga tushgan azob oqibatlarini kuzatmadimi? Vaholanki ilgari o'tgan ummatlar zaminda Makka kofirlaridan kuch-quvvat va yodgorliklar jihatda ustun edi. Ya'ni ular zaminda Makka kofirlarining qo'ldan kelmaydigan nurg'un binolarni, yo'llarni va uy imoratlarni yodgor qoldirib ketdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Biz ularni, ya'ni Ad qavmini pul, mol, kuch-quvvat jihatda sizlarni qodir qilmagan narsalarga qodir qildik." Ahqof surasi 26-oyatning bir qismi. Ular yer yuzida kezib o'zlaridan ilgari o'tganlarning oqibatining qandoq bo'lganligini kuzatmadimi? Ular, ya'ni o'tganlar quvvatda bulardan kuchli edi. Ular ziroat terishqa, imorat silishqa bular, ya'ni Qurayshlardan ustun edi. Rum surasi 9-oyatning bir qismi. Ya'ni ular ana shu undaq cho'ng kuch-quvvatga ega turuqliq payg'ambarlarga kofir bo'lganligi uchun Alloh ularni halok qildi. Ularni hech ahdi Allohning azobidan saqlab qola olmadi. Ya'ni ularni Alloh taolaning azobidan hech kishi qo'g'day olmadi. Ulardan azobni qaytaradigan hech kim bo'lmadi. Ularni hech kim saqlab qola olmadi. Alloh taolo ularni halok qilishning sababini va ularning jinoiy qilmishlarini tilg'ilab mundaq deydi: "Bu shuning uchundirki, ularga payg'ambarlari ro'shan mo'jizalarni ilib kelgan edi. Ya'ni ro'shan dalillar, keskin faktlarni ilib kelgan edi. Ular ishonmadi. Ya'ni payg'ambarlar mushundaq dalil faktlarni ilib kelgan bo'lsa-mu, ular unga ishonmadi va tandi. Shuning bilan Alloh ularni jazoladi. Ya'ni Alloh ularni halok qildi va diyorlarini vayron qildi. Kofirlarning oqibatini mushundaq bo'ladi. Alloh haqiqatan kuchlidir. Allohning azobi qattiqdir. Ya'ni Alloh
Yani Allah büyük kuvvet egisidir. Qattiq alamlar. Allah bizni o azapdan öz panohidan saqlasin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Biz Musani mo'jizalarimiz bilan ro'shan dalil bilan haqiqatan Firavunga, Hamonga va Qarunga avatdiq. Ular Musani yolg'onchi sehrgar deyishdi. Musa ularga dargohimizdan haq, ya'ni payg'ambarlik bilan kelgan payg'ambarlik bilan kelgan ular Musa bilan iymon etganligining o'g'illarini naslini quritish uchun o'ltiringlar, ayollarini xizmatga silish uchun qoldiringlar dedi. Kafirlarning hiyla-mikri faqat barbod bo'ladi. Firavun aytdi: "Meni qo'yib o'tinglar, Musani o'ltirman." Musa o'zini mendan qutuldirib uchun Parvardigorini chaqirsin. Men haqiqatan Musaning dininglarni o'zgartib o'tishidan yoki zaminda, ya'ni davlatda qalamqochilik tug'dirishdan qo'rqaman. Musa aytdi: "Men haqiqatan mening Parvardigorim va sizlarning parvardigoringlar bo'lgan Allohga sig'inib, hisob kuni, ya'ni qiyomat kuniga ishonmaydigan har bir mutakabbirning ziyonkashlik qilishidan panoh tilayman." Sura G'ofir 23, 24, 25, 26, 27-oyat to'g'risida. Musa bilan Firavunning qissasi to'g'risida. Allah Taala bu oyatlarda payg'ambar Muhammad alayhissalomga o'z qavmi tarafidan inkor qilinganligi uchun Musa alayhissalomning qissasi orqali tasalli berdi. Yaxshi oqibat va g'albining dunyo oxiratda Muhammad alayhissalom bo'lganligi bilan xush xabar berdi. Allah Taala Musa ibn Imron alayhissalomga shunday yaxshi oqibat va g'albini ato qilgan. Chunki Allah Taala Musa alayhissalomni ro'shan mo'jizalar, ochiq dalillar bilan payg'ambar qilib avatgan. Biz Musaning mo'jizalarimiz bilan ro'shan dalil bilan haqiqatan Firavunga, Hamonga va Qarunga avatdiq. Firavun Misr diyoridagi Qibti millatining podshohi, Hamon Firavunning vaziri, Qarun shu zamondagi boyligi va tijorati eng ko'p odam edi. Ular Musani yolg'onchi sehrgar deyishdi. Ya'ni ular Musani inkor qilishdi. Uni sarang ilishib qolgan, Alloh payg'ambar qilib avatgan degan so'zida yolg'onchi deyishdi. Alloh Taolo bu vaqtda mundaq degan: ulardan ilgirki ummatlardan shundoq edi. Ularga har payg'ambar kelsa, ular uni bir sehrgar, majnun dedi. Ular payg'ambarlarini inkor qilishni bir-biriga tavsiya qilishganmi? Hargiz undoq emas. Ya'ni ular bir-biriga undoq tavsiya qilishgan emas. Ular haddidan oshquchi qavmdir. Zariyat surasi 52-53-oyat. Musa ularga dargohimizdan haq, ya'ni payg'ambarlik bilan kelganda, ya'ni Musa Alloh taolaning o'zini ularga payg'ambar qilib avatganligiga dalolat qiladigan keskin dalil bilan kelganda, ular Musa bilan iymon etganlarning o'g'illarini naslini quritish uchun o'ltiringlar, ayollarini xizmatga silish uchun qoldirmanglar dedi. Bu Firavunning Isroil avlodini o'ldirishga qilgan ikkinchi buyruqi. Uning Isroil avlodini o'ldirishga qilgan birinchi buyruqiga kelsak, Musa alayhissalomning dunyoga kelishidan saqlanish yoki bu xalqni xorlash va sonini azaytish yoki bo'lmasa har ikkisi, ya'ni Musadan saqlanish va Isroil avlodini dafsanda qilish. Uchun edi. Uning ikkinchi buyruqiga kelsak, bu xalqni Musa alayhissalomdan shumpal oldiq degizish uchun ularga ahonat qilish edi. Shuning uchun ular sen bizga kelishdan burunmi, kelgandan keyinmi hamon xorlanib keldik dedi. Musa parvardigoringlarning dushmanlarini halok qilishi, Misr zaminda ularning o'rniga sizlarni dastitishi, sizlarning qanday ish qilganliklaringlarga qarshi muhaqqaqdir dedi. A'rof surasi 129-oyat. Kafirlarning hiyla-mikri faqat barbod bo'ladi. Ya'ni Isroil avlodining Firavun ustidan g'alaba qozonolmasligi uchun Firavunning ularning sonini oz ko'rsatishda qilgan hiyla-mikri. Yomon niyatlari faqat shamolga uchib ketgandekla barbod bo'ladi.
Firavun aytdi: "Meni qo'yib o'tinglar, Musoni o'ltiraman." Musa o'zini mendan qutuldirish uchun Parvardigorini chaqirsin. Bu la'nati Firavunning Musa alayhissalomni o'ltirishga bel bog'laydi. Ya'ni u qavmiga mundaq dedi: "Meni qo'yib o'tinglar, men uni sizlarga o'ltirib beray." Musa Parvardigorini chaqirsin, men parvo qilmayman. Mana bu haqiqatga g'oyat zo'r darajada tanqanlik, hujum qilganlik va qarshilashganlikdir. Men haqiqatan Musaning dininglarni o'zgartirishidan yoki ziminda, ya'ni davlatda qalamqachanlik tug'dirishidan qo'rqaman. Ya'ni Firavun Musa alayhissalomning insonlarni ozdirishdan, ularning urf-odatlarini o'zgartirishdan qo'rqqan qiyofatga kirib oladi. Bu xuddi bir maqol tamsilda deyilgandek, ko'rinishda Firavun vaz-nasihat qiluvchi bo'lib qoladi. Ya'ni u vaz aytib, insonlarni Musa alayhissalomdan qutuldirib, ularga shafqat ko'rsatuvchi bo'lgan kishi sifatida o'tirg'i chiqdi. Musa aytdi: "Men haqiqatan mening Parvardigorim va sizlarning Parvardigoringlar bo'lgan Allohga sig'inib, hisob kuni, ya'ni qiyomat kuniga ishonmaydigan har bir mutakabbirning ziyonkashlik qilishidan panoh tilayman." Ya'ni Firavunning "Meni qo'yib o'tinglar, Musoni o'ltiraman" degan so'zi Musa alayhissalomga yetgan chaqda Musa alayhissalom mundaq dedi: "Allohga iltijo qilaman, Firavun va uning o'xshashlarning yomonligidan Allohga sig'inib panoh tilayman." Shuning uchun u yana mundaq dedi: "Ey xitob qilinguvchilar, men haqiqatan mening Parvardigorim va sizlarning Parvardigoringlar bo'lgan Allohga sig'inib, hisob kuni, ya'ni qiyomat kuniga ishonmaydigan har bir mutakabbirning ziyonkashlik qilishidan, ya'ni haqni qabul qilishidan takabburlik qilgan har bir gunohkor va isyonkordan panoh tilayman." Shuning uchun Abu Musa radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan bir hadisda mundaq bayon qilingan: Payg'ambar alayhissalom bir qavmning ziyonkashligidan qo'rqsa mundaq deydi: "Ey Alloh, biz haqiqatan sana sig'inib, ularning ziyonkashligidan panoh tilaymiz. Sening bilan ulardan qo'g'dinamiz." Bismillahirrohmanirrohim. Firavun xonadoniga mansub iymonini yo'shiradigan bir mo'min odam aytdi: "Sizlar Parvardigorim Alloh degan kishini o'ltiramsizlar. Halbuki u sizlarga haqiqatan Parvardigoringlarning dargohidan ro'shan dalillarni ilib keldi. Agar u payg'ambarlik da'vosida yolg'onchi bo'lsa, yolg'onchilikning ziyni uning o'zigidir. Agar u rostchil bo'lsa, u sizlarni qo'rqitgan azobning bir qismi sizlarga keladi. Alloh haqiqatan haddidan oshgan yolg'onchini hidoyat qilmaydi. Ey qavmim, bugun saltanat sizlarning eliginglardadir. Misr zaminida sizlar g'olibsizlar. Agar bizga Allohning azobi kelsa, undan qutulishga bizga kim yordam beradi?" Firavun aytdi: "Men sizlarga faqat nimani to'g'ri deb qarsam, shuni maslahat beraman. Sizlarni men faqat to'g'ri yo'lga boshlayman." Sura G'ofir 28-29 oyat to'g'risida. Firavun tavasidan bir mo'min bilan Musoni kuchlantirish va uni mo'minning qilgan xitobi to'g'risida. Mashhur rivoyatlarga qaraganda bu mo'min Qibti millatidan bo'lib, Firavun tavasida edi. Sudi u odam Firavunning tog'asining o'g'li edi. U Musa alayhissalom bilan birga nijotlik erishgan dedi. Ibn Abu Hatim Ibn Jurayjidin Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi: Firavun tavasidan bu odam va Firavunning ayolidan boshqa hech kim iymon etmadi. Bu odam: "Ey Musa, shubsizki kattalar seni o'ldirishni maslahat qilishyotidi" degan odam edi. Qasas surasi 20-oyatning bir qismi. Bu odam o'zining iymon etganligini Qibti qavmidan yo'shirib kelgan edi. U faqat Firavun "Meni qo'yib o'tinglar, Musoni o'ltiraman" degan chaqda iymonini oshkorladi. Uning Alloh taolo roziligi uchun g'azbi toshgan edi. Jihodning eng afzali zolim podshohning oldida haq so'z qilishdir. Bu haqda hadisda shunday deyilgan: u odam Parvardigorim Alloh degan kishini o'ltiramsizlar degan. Firavunning oldida bu so'zdan katta so'z yo'q. İmam Buxoriy Urva ibn Zubayr radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi:
Men Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhumaga mushriklarning payg'ambar alayhissalomga eng qattiq arziyat qilgan ishini aytib bergan dedim. Abdullah mundaq dedi. Bir qatim payg'ambar alayhissalom Ka'baning oldida namoz o'qiyotdi. Dal shu chaqda Uqba ibn Muayt degan keldi. U payg'ambar alayhissalomning mo'risidan tutib, kiyimini qayrib, bo'yniga yo'gib qattiq bo'g'di. Shu paytda Abu Bakr radhiyallohu anhu darhol kelib, Uqbani mo'risidan ittirib, payg'ambar alayhissalomni ajratdi. Ondan Parvardigorim Alloh degan kishini o'ldiramsizlar. Halbuki u sizlarga haqiqatan Parvardigoringlarning dargohidan ro'shan dalillarni elib keldi dedi. U sizlarga haqiqatan Parvardigoringlarning dargohidan ro'shan dalillarni elib keldi. Ya'ni Parvardigorim Alloh degan sizlarga elib kelgan haqiqatning rost ekanligiga dalil paketlarni o'tirib qo'ygan bir odamni qandoqmi o'ldirsizlar? Ondan keyin u mu'min ularga qilgan so'zini siliqlashtirib mundaq dedi. Agar u payg'ambarlik da'vosida yolg'onchi bo'lsa, yolg'onchining zihni uning o'zigidir. Agar u rasul bo'lsa, u sizlarni qo'rqitgan azobning bir qismi sizlarga keladi. Ya'ni u sizlarga elib kelgan narsaning to'g'ri ekanligi sizlarga aniq bo'lmasa, uning qarta qilmoqchi bo'lgan ishining to'g'risi uni o'z holi bilan qo'yib o'tishinglardir. Uning arziyat yetkazmanglar. Agar u yolg'onchi bo'lib qolsa, uning yolg'onchilik qilmishiga qarta Alloh taolo dunyo oxiratda jazo berdi. Agar u payg'ambarlik da'vosi rostchil bo'lib qolsa, sizlar uningga azor qilsanglar, u holda u sizlarga va'da qilgan azobning bir qismi sizlarga cho'qim keladi. Agar sizlar uning qarshilik qilsanglar, u sizlarni dunyo va oxiratlik azobdan qo'rqitadi. U sizlarning oldinglarda rostchil bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun yaxshisi uning bilan qarshilashmanglar. Balki uning o'z qavmini dinga da'vat qilishga, ularning uningga ergashishiga yo'l qo'yinglar. Alloh taolo Musa alayhissalomning Fir'avndan shundoq talab qilganligini, ya'ni o'z qavmini qo'yib o'tishni talab qilganligini tövendagi oyatida xabar qildi. Ulardan ilgari biz haqiqatan Fir'avnning qavmini sinadik. Ularga esil bir payg'ambar keldi. Musa ularga aytdi: "Menga Allohning bandalarini, ya'ni Bani Isroilni topshirib beringlar. Men sizlarga haqiqatan ishonchli payg'ambar, Allohga takabburlik qilmanglar. Men sizlarga haqiqatan ro'shan mo'jiza ilib keldim. Haqiqatan mening payg'ambarlarim va sizlarning parvardigoringlarga sig'inib, sizlarning meni o'ldirishinglardan panoh tilayman. Agar menga iymon keltirmasanglar, meni o'z holimga qo'yib o'tinglar." Sura Duxon surasi 17-oyatdan 21-oyatgacha. Mana shundaq payg'ambar alayhissalom Qurayshga o'zini Allohning bandalarini Alloh tarafga chaqirishga qo'yib berishni, o'ziga yomonlik yetkazmaslikni, o'zi bilan ular o'tirishga tuqqandarchilikning yuzini qilib, uningga arziyat qilishni, tashlash bilan sil-rahim qilishni aytgan edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Payg'ambarlikni tabliq qilganligimga sizlardan haq talab qilmayman. Faqat tuqqanchilik haqqi uchun meni do'st tutishinglarni, ya'ni Parvardigorimning da'vatini yetkazishimga chiqilmasliklarini tilayman" degin. Shura surasi 23-oyatning bir qismi. Ya'ni oramizdagi tuqqanchilikning haqqi hurmati uchun menga azor bermanglar. İnsanlarga Parvardigorimning da'vatini yetkazishimda menga chiqilmasdan o'z holimga qo'yib o'tinglar. Payg'ambar alayhissalom bu so'zga asosan Hudaybiya kuni sulhi tuzildi. U bir ro'shan g'alba edi. Alloh haqiqatan haddidan oshgan yolg'onchini hidoyat qilmaydi. Ya'ni agar o'zini Alloh payg'ambar qilib avatdi da'vatgan bu kishi sizlar gumon qilgandek yolg'onchi bo'lib qolsa, uning yolg'onchiligi albatta hamma odamga, uning so'zlarida va harakatlarida ro'shan oshkor bo'lgan bo'ladi. Shuning bilan zo'r darajada ixtilof va qarshilik o'tirib chiqqan bo'ladi. Biroq biz uning ishining to'g'ri, yo'lining tuz ekanligini ko'ryapmiz.
Agar u haddidan oshgan yolg'onchilardan bo'lsa edi, Alloh uni sizlar ko'rib turgan aqliga muvofiq ish harakatga hidoyat qilmagan va yo'l ko'rsatmagan bo'lar edi. Ondan bu mo'min qavmni Allohning ne'matining ulardan ketib qilishidan va Allohning azobining ularga tushishidan ogohlantirib mundaq dedi: Ey qavmim, bugun saltanat sizlarning ilkinglardadir. Misr zaminida sizlar g'olibsizlar. Ya'ni Alloh bu podshohlikni Misr zaminida so'zi o'tkir, yuzi obro'yliq g'oliblardan bo'lishni sizlarga in'om qildi. Allohga shukr qilish, Allohning payg'ambarini tasdiq qilish bilan bu ne'matning qadrini qilinglar. Allohning payg'ambarini inkor qilsanglar, Allohning azobi kelishidan qo'rqinglar. Agar bizga Allohning azobi kelsa, uningdan qutulishga bizga kim yordam berdi? Ya'ni Alloh bizga biror yomonlikni iroda qilsa, bu qo'shinlar, bu askarlar Allohning azobidan hech narsani bizdan qaytara olmaydi. Bizga hech qanday yordam qila olmaydi. Piravin to'g'ri yo'l topgan, shundaqla podshohlikqa piravindan haqliq bo'lgan bu odamning qilgan nasihatlarini rad qilgan holda qavmiga mundaq dedi: Men sizlarga faqat nimani to'g'ri deb qarsam, shuni maslahat beraman. Ya'ni faqat men nimani o'zimga to'g'ri deb qarsam, shuni sizlarga deyman va maslahat beraman. Piravin haqiqatan yolg'on so'zildi. Chunki u Musa alayhissalom ilib kelgan payg'ambarlikning rost ekanligini haqiqiy to'nib yetgan edi. Musa: Ey piravin, bular ya'ni 9 mo'jizani faqat osmonlarning va zaminning parvardigori mening rostligimni isbotlaydigan dalil qilib nozil qilganligini sen garchi tilingda iqror qilmasangmi, dilingda albatta obdan bilasan. Isro surasi 102-oyatning bir qismi. Ular u oyatlarni ichida e'tirof qildi, lekin ular uni zulm va takabburlik qilish yuzidan inkor qildi. Naml surasi 14-oyatning bir qismi. Men sizlarga nimani to'g'ri deb qarsam, shuni maslahat beraman. Piravin yolg'on so'zildi, yolg'onni to'qidi. Alloh taologa, uning payg'ambariga va o'z tavasidagi kishilarga xiyonat qildi. Ularga yaxshilik qilgan qiyofatga kirilib, ularni oldidi. Sizlarni men faqat to'g'ri yo'lga boshlayman. Ya'ni men sizlardan faqat haq, rost va to'g'ri yo'lga chaqiraman. Qavm uningga itoat qilgan va agashgan turuqliq piravin ularga yana yolg'on so'zildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ular piravinning buyruqiga bo'ysundi. Piravinning buyrug'i to'g'ri emas edi. Hud surasi 97-oyatning bir qismi. Piravin o'z qavmini ozdirdi, ularni to'g'ri yo'lga boshlamadi. Taha surasi 79-oyat. Hadis sharifda mundaq deb keldi: Bir musulmon podshoh qo'l ostidagi odamlarni aldigan holda o'lib ketsa, u jannatning purqini pura olmaydi. Haqiqatan jannatning purqi 500 yillik musofa yiroqlikdan puriladi. Bismillahirrohmanirrohim. Mo'min odam aytdi: Ey qavmim, sizlarning Nuh, Ad, Samud qavmlariga o'xshash va ulardan keyingilarga o'xshash jamoalar uchragan jazoga uchrashinglardan qo'rqaman. Alloh bandalariga zulm qilishni xohlamaydi. Ey qavmim, men sizlar uchun haqiqatan qiyomat kunidan ansirayman. U kunda do'zax azobining dahshatidan qo'rqib orqanglarga chekinsizlar. Sizlarga hech Allohning azobidan qutuldiruvchi bo'lmaydi. Kimki Alloh uni gumroh qildikan, u hidoyat qiluvchi bo'lmaydi. Shek shubasizki, ilgari sizlarga Yusuf Allohning dargohidan ro'shan mo'jizalarni ilib keldi. O ilib kelgan dalillardan sizlar hamon sheklandinglar. Taki vafot bo'lganda dalil paksiz holda Alloh uningdan keyin hargiz payg'ambar avatmaydi dedinglar. Alloh gunohda haddidan oshquchini, dinda sheklanguchini mushundoq ozdirdi. Allohning oyatlari ustida o'zlariga Alloh tarafidan kelgan hech qanday dalil bo'lmasdan qarsiga janjallashadiganlar Allohning dargohida va mu'minlarning nazarida qattiq nafratga qoladi. Buzg'unchilik qilib iymondan bosh tortgan, bandalarga zo'mgarlik qilgan har qanday odamning dilini Alloh mushundoq pechatlab o'tadi. Sura G'ofir 30, 31, 32, 33, 34, 35-oyat to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo Fir'avnning tavbasidan iymon etgan va bu yaxshi odamning holidan xabar berdi.
u qavmini Alloh taolaning dunyo va oxiratda bo'lgan azobidan qo'rqitib mundoq dedi: ey qavmim, sizlarning Nuh, Ad, Samud qavmlariga o'xshash va ulardan keyingilarga o'xshash jamoalar uchirgan jazoga uchrashinglardan qo'rqaman. Ya'ni ular Nuh, Ad, Samud qavmlariga o'xshash o'tmishda Allohning payg'ambarlarni inkor qilganlardir va ulardan keyin kelgan payg'ambarlarni inkor qilgan ummatlardir. Ularga Allohning azobi qandoq tushdi? Ulardan azobni qaytaruvchi bo'lmadi, to'sib olg'uchimi bo'lmadi. Alloh bandalariga zulm qilishni xohlamaydi. Ya'ni Alloh ularni faqat qilgan gunohlari, Allohning payg'ambarlarini inkor qilganliklari va Allohning buyrug'iga qarshilik qilganliklari uchun halok qildi. Ularning taqdiriga yozilganini ijro qildi. Ey qavmim, men sizlar uchun haqiqatan qiyomat kunidan ansirayman. U kunda do'zax azobining dahshatidan qo'rqib orqanglarga chekinsizlar. Ya'ni yugurgan holatda qochsizlar. Yo'q, Allohning azobidan qochadigan panohgoh yo'qdir. Bu kunda qarorgoh Parvardigorning tarafidadir. Qiyomat surasi 11-12-oyatlar. Sizlarga hech Allohning azobidan qutuldiruvchi bo'lmaydi. Ya'ni Allohning azobini sizlardan hech to'suvchi bo'lmaydi. Kimki Allah uni gumroh qildigan, uni hidoyat qilguvchi bo'lmaydi. Ya'ni Alloh kimni ozdiradigan, uni Allohdan boshqa hech hidoyat qilguvchi yo'qdir. Shak shubhisizki, ilgari sizlarga Yusuf Allohning dargohidan ro'shan mo'jizalarni olib keldi. Ya'ni Alloh taolo Misr xalqiga Musa alayhissalomdan ilgari ulardan bir payg'ambar avatdi. U Yusuf alayhissalom edi. O Misr xalqining eng aziz odam edi. O ummatini adillik bilan Alloh tarafga chaqiradigan payg'ambar edi. Ular Yusuf alayhissalomga faqat amaldorlikni va dunyolikni, yuz obro'yini ko'zlab itoat qildi. Shuning uchun Alloh taolo mundoq deydi: "U ilib kelgan dalildan sizlar hamon cheklandinglar. Toki u vafot bo'lganda dalil pokisiz qolgan holda Alloh uningdan keyin hargiz payg'ambar avatmaydi dedinglar." Ya'ni payg'ambar avatilishdan umidsizlandinglar. Ondan tama qilgan holda Alloh uningdan keyin hargiz payg'ambar avatmaydi dedinglar. Mana bu ularning kafir bo'lganligi va payg'ambarlarni inkor qilganligidan bo'ldi. Alloh gunohda haddidan oshquchini, dinda sheklanguchini mushundoq ozdirdi. Ya'ni Alloh o'z qilmishida haddidan oshganligi, dilida sheklanganligi uchun ozdirgan kishining holi sizlarning bu holinglarga o'xshash bo'ladi. Allohning oyatlari ustida o'zlariga Alloh tarafidan kelgan hech qanday dalil bo'lmasdan qarsiga janjallashadigan, ya'ni haqni botil bilan rad qildiganlar Allohdan o'zlariga hech qanday dalil isbot bo'lmasdan Allohdan kelgan dalil isbotlar ustida qarsiga munozaralashadiganlarni Alloh taolo qattiq o'ch ko'rdi. Allohning dargohida va mu'minlarning nazarida qattiq nafratga qoladi. Ya'ni mu'minlarmi bundoq sifatlagan odamga g'azablandi. Kimning sifati shundoq bo'ldi-ekan, Alloh uning qalbini cho'qim pechatlaydi. Shuning bilan u yaxshilikni bilmaydi, yomonlikni inkor qilmaydi. Shuning uchun Alloh taolo mundoq deydi: buzg'unchilik qilib iymondan bosh tortgan, bandalarga zo'mgarlik qilgan har qanday odamning dilini Alloh mushundoq pechatlaydi. Abu Imron Juvayni va Qatada bu oyat haqida mundoq deydi: zo'mgarlikning alomati nohaq odam o'ltirishdir. Bismillahirrohmanirrohim. Fir'avn vaziri Hamonga: ey Hamon, menga bir egiz bino solgin. Uning bilan men darvozalarga, osmonning darvozalariga yetishim mumkin. Shuning bilan men Musoning ilohini ko'ray. Men haqiqatan Musoni yolg'onchi deb gumon qilaman dedi. Fir'avnga uning yomon amali shundoq chiroyli ko'rsatildi. Fir'avn gumrohligi tufaylidan hidoyat yo'lidan man'iy qilindi. Fir'avnning hiyla-mikri faqat bekordir. Surg'afir 36-37-oyat to'g'risida. Fir'avnning Musoning Parvardigorini masxir qilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Fir'avnning haqni qabul qilishdan takabburlik qilganligidan, haddidan oshganligidan va Muso alayhissalomni inkor
qilishda yolg'onni to'g'rilig'idan xabar qildi. Fir'avn vaziri Hamonga nihoyat egiz bir qasr silishga buyurdi. U qasr pishiq g'ishtdan silingan edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Hamon, mening uchun pishiq g'isht pishirib egiz bir bino solgin." Qasas surasi 38-oyat. Ey Haman, bana bir egiz bino solgin. Onun bilan men darvozalarga, osmonning darvozalariga yetishim mumkin. Bu oyatning ma'nosi osmonning yo'llari deganlik bo'ladi deguvchilarmi bor. Shuning bilan men Musoning ilohin ko'ray. Men haqiqatan Musoni yolg'onchi deb gumon qilaman. Fir'avn kafir bo'lganligi va haddidan oshganligi uchun shunday dedi. O Musa alayhissalomni uning Alloh meni Fir'avnga payg'ambar qilib avatdi degan so'zida yolg'onchi deb qaradi. Fir'avnga uning yomon amali shunday chiroyli ko'rsatildi. Fir'avn gumrohligi tufaylidan hidoyat yo'lidan man'i qilindi. Ya'ni Fir'avn bunun bilan qo'l ostidagilarga Musa alayhissalomni yolg'onchiga chiqarishga isbotlaydigan biror ish qilayotganda ko'rinmoqchi bo'ldi. Fir'avnning hiyla-mekri faqat bekordir. Bu oyatning ma'nosi Ibn Abbos radhiyallohu anhuma va Mujohid Fir'avn faqat ziyonkorlikdir deganlik bo'ladi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Fir'avn xonadonidan iymon etgan kishi aytdi: "Ey qavmim, sizlar menga agishinglar, men sizlarni to'g'ri yo'l boshlayman. Ey qavmim, bu dunyo tirikchiligi faqat vaqtlik foydalanishdan iboratdir. Agar oxirat haqiqatan mangulik qarorgohdir. Kimki bu dunyoda biror yomonlikni qiladi ekan, uningga oxiratda shuningga loyiq jazo beriladi. Mayli er bo'lsin, mayli ayol bo'lsin, kimki o'zi mu'min turib biror yaxshi ish qiladi ekan, ana shular jannatga kiradi. Jannatda ularga hisobsiz rizq beriladi." Sura G'afir 38-39-40-oyat to'g'risida. Fir'avn tavbasidan iymon etgan odamning so'zining davomi to'g'risida. Bu mu'min g'olib va yuksak Allohni unutib, haqdan yuz o'rgan, Allohga osiylik qilib, dunyo tirikchiligini a'lo bilgan qavmga mundaq deydi: "Ey qavmim, sizlar menga agishinglar, men sizlarni to'g'ri yo'l boshlayman." Mening bu so'zim Fir'avnning "Sizlarni men faqat to'g'ri yo'l boshlayman" degan yolg'on so'ziga hargiz o'xshash emas. Ondan u kishilarni Allohning payg'ambari Musa alayhissalomni tasdiqlashdan to'sib qo'ygan. Dunyo tirikchiligini tashlashga, dunyo tirikchiligini oxiratdan ustun ko'rmaslikka qiziqtirib mundaq deydi: "Ey qavmim, bu dunyo tirikchiligi faqat vaqtlik foydalanishdan iboratdir. Ya'ni u ozg'ina, arzimas, pat yaqinda tugaydigan hayotdir. Oxirat haqiqatan mangulik qarorgohdir. Ya'ni u abadiy turalg'u joy bo'lib, uningdan ko'chib ketish, boshqa o'ringa yo'tkilib ketish bo'lmaydi. Balki oxiratdagi turalg'u joy jannat yoki do'zaxdan iboratdir. Kimki bu dunyoda biror yomonlikni qiladi ekan, uningga oxiratda shuningga loyiq jazo beriladi. Ya'ni bir yomonlikqa bir yomonlikning jazosi beriladi. Mayli er bo'lsin, mayli ayol bo'lsin, kimki o'zi mu'min turib biror yaxshi ish qildi ekan, ana shular jannatga kirdi. Jannatda ularga hisobsiz rizq beriladi. Ya'ni amaliga yarasha o'lcham bo'yicha mukofot bermasdan, balki Alloh u odamga bitmas tugmas mukofot beradi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey qavmim, menga nimadirki, sizlarni men do'zaxdan qutulishga da'vat qilaman. Sizlar bo'lsanglar meni do'zaxga da'vat qilsizlar. Sizlar meni Allohni inkor qilishga, men bilmaydigan narsalarni uningga sherik keltirishga da'vat qilsizlar. Halbuki men sizlarni g'olib bandalarning gunohlarini nihoyat mag'firat qiluvchi Allohga da'vat qilaman. Haqiqatan sizlar meni uningga, ya'ni butga ibodat qilishga chaqirsizlar. Uning dunyo va oxiratda o'ziga ibodat qilishga chaqirgani yo'q. Bizning oxir boradigan joyimiz Allohning dargohidir. Gumrohlikda haddidan oshquchilar ahli do'zaxdir. Sizlarga azob nozil bo'lgan chaqda sizlarga aytgan so'zimning rostligini eslaysizlar. Men ishimni Allohga topshiraman. Alloh haqiqatan bandalarini ko'rib turg'uchidir. Alloh uni Fir'avn jamoasining suiqastlaridan saqladi. Fir'avn jamoasiga eng yomon azob nozil bo'ldi. Ular atigini oqshimi o'tqa to'g'rinib turdi. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda
Ey Firavun jamasi, azobning eng qattiqiga do'zax o'tiga kiringlar deyiladi. Sura G'afir 41, 42, 43, 44, 45, 46 oyat to'g'risida. U Adamning xitobining davomi va ikki guruhning oqibati to'g'risida. Bu mo'min ularga mundaq deydi: Sizlarni men nijotlik yo'liga chaqiraman. U yo'l hech bir sheriki bo'lmagan yolg'iz Alloh taologa ibodat qilish, Alloh avatgan payg'ambar Musa alayhissalomni tasdiq qilishdan iboratdir. Sizlar bo'lsanglar meni do'zaxga da'vat qilsizlar. Sizlar meni Allohni inkor qilishga, men bilmaydigan narsalarni uningga sherik keltirishga da'vat qilsizlar. Ya'ni jahillik bilan pokisiz holda sherik keltirishga chaqirsizlar. Holbuki men sizlarni g'olib, bandalarning gunohlarini nihoyat mag'firat qiluvchi Allohga da'vat qilaman. Ya'ni Alloh hammadan g'olib, hammadan ulug' turuqliq, tavba qilgan odamning gunohini mag'firat qiladi. Haqiqatan sizlar meni uningga, ya'ni butga ibodat qilishga chaqirsizlar. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan shundoq. Sizlar meni butlardan va sheriklardan tutib olgan ilohinglarga ibodat qilishga chaqirsizlar. Uning dunyo va oxiratda o'ziga ibodat qilishga chaqirgani yo'q. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida but hech narsaga ega emas dedi. Qatada bu oyatdan but foyda yetkazolmaydi, ziyon zahmatmi yetkazolmaydi degan ma'no chiqadi dedi. Sudi but o'ziga duo qiluvchining duosini ijobat qilishga dunyo va oxiratda qodir bo'la olmaydi deganlikdir dedi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Allohni qo'yib qiyomatgacha duoni ijobat qilishga qodir bo'la olmaydigan butlarga cho'qinadigan odamdanmi, gumroh odam bormi? Butlar ularning duosidan g'ofildir. Qiyomat kuni insonlar hisob berish uchun to'plangan chog'da butlar ularga, ya'ni butparastlarga dushman bo'ladi. Ular tarafidan ibodat qilinganligini inkor qiladi. Ahqof surasi 5-6 oyatlar. Agar ularni chaqirsanglar, sizlarning chaqirganinglarni anglamaydi. Anglagan taqdirda sizlarga javob qaytara olmaydi. Fatir surasi 14-oyatning bir qismi. Bizning oxir boradigan joyimiz Allohning dargohidir. Ya'ni qiyomatda Alloh taolo har birimizga amalimizga qarta jazo va mukofot berdi. Gumrohlikda haddidan oshquchilar ahli do'zaxdir. Ya'ni ular Allohga sherik keltirish bilan haddidan oshqanliklar uchun do'zaxda mangu qoladi. Sizlarga azob nozil bo'lgan chaqda sizlarga aytgan so'zimning rostligini eslaysizlar. Ya'ni kelgusida men sizlarni qilishga buyurgan narsaning, sizlarni qilishdan to'sgan narsaning, sizlarga nasihat qilgan va ochiq bayon qilgan narsaning rostligini bilasizlar. O so'zlarimni eslaysizlar. Ondan pushaymon qilasizlar. Afsuski, pushaymon qilish foyda bermaydi. Men ishimni Allohga topshiraman. Ya'ni Allohga tavakkul qilaman. Allohdan yordam tilayman. Sizlardan ado-judo paket keltirish, hikmat bilan ish qilish, ishlarni planli ijro qilish Allohga xosdir. Alloh uni Firavun jamasining suiqastlaridan saqladi. Ya'ni uni dunyo va oxiratda ziyonkorlikdan saqladi. Dunyoda bo'lsa Alloh taolo uni Musa alayhissalom bilan birga nijotlikka erishtirdi. Oxiratda bo'lsa jannat bilan nijotlikka erishtirdi. Qabr azobi borligining isboti to'g'risida. Firavun jamasiga eng yomon azob nozil bo'ldi. U azob bo'lsa ularning dengizga cho'ktirilishi, ondan keyin do'zaxga tashlanilishidan iboratdir. Ularning jonlari toki qiyomatgacha adigan oqshomda o'tqa to'g'rilanib turdi. Qiyomat bo'lganda ularning jonlari bilan tanlari do'zaxda jam qilindi. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda ey Firavun jamasi, azobning eng qattiqiga do'zax o'tiga kiringlar deyiladi. Ya'ni farishtalarga ularni eng qattiq alam bo'ldigan, eng cho'ng azob bo'ldigan do'zax o'tiga tashlanglar deyiladi. Bu oyat sunniy aqidasidagi musulmonlarni qabr azobini isbotlashda dalil qiladi. Bu dalil Allohning ular atiga oqshimi o'tqa to'g'rilanib turdi degan oyatida ifodalandi. Lekin bu yerda bir savol tug'iladi. Bu oyatning Makka da nozil bo'lganligida shak yo'q.
Ulamolar bu oyatni qiyomatdan burunla qabr azobining bo'lganligiga dalil qildi. Imom Ahmad Aisha radhiyallohu anhadan mundaq rivoyat qildi. Bir Yahudi ayol menga xizmat qiladi. Men u ayolga biror yaxshilik ish qilib bersamla, u ayol menga Alloh sizni qabr azobidan saqlasin deydi. Aisha radhiyallohu anha mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalomning qishimga kirganda men ey Allohning payg'ambari, qiyomatdan burun qabr azobi bo'lamdi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom yo'q, kim shundaq dedi. Men bu Yahudi ayol shundaq deydi. Men uningga biror yaxshi ish qilib bersamla, u Alloh sizni qabr azobidan saqlasin deydi dedim. Payg'ambar alayhissalom Yahudi ayol yolg'on so'zlabdi. Ular Alloh taologa eng yolg'on so'zlaydiganlar. Qiyomat kuni bo'lmasdan hech bir azob bo'lmaydi dedi. Shundan bir mezgil o'tdi. Bir kuni tush vaqtida Payg'ambar alayhissalom kiyimini yepilgan, ko'zlari qizarib ketgan holda keldi va yuqori ovoz bilan qabri qorong'u kechining bir parchasiga o'xshashdir. Ey insonlar, agar sizlar men bilganini bilsanglar, albatta ko'p yig'lab, oz kulatdinglar. Ey insonlar, Allohga sig'inib qabr azobidan panoh tilanglar. Shubsizki qabr azobi barhaqdir dedi. Bu yerda bu hadis bilan u oyatni qandoq birlashtirib tushunamiz? Chunki u oyat Makkada nozil bo'lgan bo'lib, uningda qabr azobini barligini ifodalandi deb savol qo'yilsa, buningga tövendagidek javob berildi. Birinchi, bu oyat qabrda jonlarning degan oqshimi o'tqa to'g'rilanganligiga dalildir. Lekin bu oyatda azobning qabrdagi jasadlarga yetadiganligiga dalil yo'q. Undaqda bu azob tansiz jon bilanla cheklanishi mumkin. Ammo bu azobning tanga bo'lganligi va tanning bu azob sababidan alam tortishi faqat tövenda kelgan qanoatlanarlik hadislarda isbotlangan. Ikkinchi, haqiqatan bu oyat faqat qabrlarning azoblanganligiga dalil bo'la oladi. Buningdan hargizmi mu'min qilgan gunohlar sababidan qabrda azoblandi degan dalil chiqmaydi. Mu'min qabrda azobga duchor bo'ladi deydiganga dalil keltirishga to'g'ri kelsa, Imom Ahmadning Aisha radhiyallohu anhadan qilgan rivoyatini ilishqa bo'ladi. Bu hadisda mundaq deyilgan: Payg'ambar alayhissalom yanamga kirdi. Mening yonimda bir Yahudi ayol bor edi. U ayol menga sizlarning qabrlaringlarda azoblanganlarni bilamsiz deb aytdi. Payg'ambar alayhissalom cho'chib, faqat Yahudiylarla azoblandi dedi. Oradan bir mezgil o'tdi. Bir kun Payg'ambar alayhissalom bilanglarga shak shubsiz sizlar qabrda azoblanasizlar degan so'zni qildi. Shundan keyin Payg'ambar alayhissalom qabr azobidan panoh tilaydigan bo'ldi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Bu oyatda qabrda jonlarga azob bo'lganligi ko'rsatildi. Lekin buningdan qabrlardagi tanlarga azob bo'ldi deganlik chiqmaydi. Payg'ambar alayhissalomga bu to'g'rida xususiy vahiy qilingan chaqda u azobdan panoh tiladi. Qabr azobini ko'rsatilgan hadislar nihoyat ko'pdir. Qatada Alloh taolaning ular atgan oqshom o'tqa to'g'rilanib turdi degan oyat haqida ular toki qiyomat kunigacha atgan oqshom o'tqa to'g'rilanib turdi. Ularni ayblash, malomat qilish va xorlash yuzidan ey Firavun jamoasi, bu sizlarning o'rninglar deyildi dedi. Ibn Zayd ular bugun o'tda bo'lib, qiyomat kunigacha atgan oqshimi o'tda azoblanib turdi dedi. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda ey Firavun jamoasi, azobning eng qattiqiga, do'zax o'tiga kiringlar deyildi. Ya'ni Firavun jamoasi o'tloqqa qo'yib berilgan, aql yurgizmasdan tashlarni o'simliklarni ayirmay dastaydigan to'gillarga o'xshaydi. Imom Ahmad Ibn Umar radhiyallohu anhumadan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan sizlardan biringlar o'lsa, atgan oqshom uningga oxiratdagi o'rni to'g'rilanib turadi. Agar u jannat ahlidan bo'lsa, jannatdagi o'rni to'g'rilandi. Agar do'zax ahlidan bo'lsa, do'zaxdagi o'rni to'g'rilandi. Ondan uningga bu sening o'rningdir. Qiyomat kuni Alloh seni bu o'ringa muyassar qiladi deyiladi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. O chaqda ular do'zaxda
o'zaro munozaralashadi. Aciz ergeçküçüler hakavur ergeçtürgüçüleriga shubsizki biz sizlarga ergashgan edik, bizdan do'zax azobidan bir qismini ilib tashlay olamsizlar deydi. Hakavur ergeçtürgüçüler shubsizki biz hammamiz do'zaxdadurmiz. Allah haqiqatan bandalarning orasida hukm chiqardi deydi. Do'zaxdagilar do'zaxqa muvakkal farishtalarga sizlar parvardigoringlarga duo qilinglar, o bizdan bir kunlik azobni yeniklasa ekan deydi. Ular ya'ni do'zaxqa muvakkal farishtalar payg'ambarlar sizlarga ro'shan mo'jizalarni elib kelmaganmidi deydi. Ular ya'ni kuffarlar elib kelgan edi deydi. Ular ya'ni farishtalar sizlar duo qilinglar, lekin kafirlarning duosi foydasizdir deydi. Sura G'ofir 47, 48, 49, 50-oyat to'g'risida. Do'zax ahlining munozirasi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda do'zax ahlining do'zaxda qilishgan jidallari va ularning munozaralarini xabar qiladi. Bu munoziralashganlarning ichida Firavun va uning qavmi bordir. Aciz ergeçküçüler rahbarlarga, obro'li kishilarga va katta boshlarga mundaq deydi. Shubsizki biz sizlarga ergashgan edik. Ya'ni biz dunyoda bizni chaqirgan kufr va gumrohlikdan iborat narsaga ergashishda sizlarga itoat qilgan edik. Bizdan do'zax azobidan bir qismini ilib tashlay olamsizlar deydi. Ya'ni azobning bir o'lishini bizdan o'z ustonlarga ola olamsizlar. Hakavur ergeçtürgüçülere shubsizki biz hammamiz do'zaxdadurmiz. Ya'ni biz dunyoda sizlar bizni chaqirgan kufr va gumrohlikdan iborat narsaga ergashishda sizlarga itoat qilgan edik. Bizni do'zax azobidan bir qismini ilib tashlay olamsizlar deydi. Ya'ni azobning bir o'lishini bizdan o'z ustonlarga ola olamsizlar. Hakavur ergeçtürgüçülere shubsizki biz hammamiz do'zaxdadurmiz. Ya'ni biz sizlardan hech narsani ustimizga ola olmaymiz. Biz tartayotgan ustimizdagi bu azob oqibatma yetib oshadi. Allah haqiqatan bandalarning orasida hukm chiqardi deydi. Ya'ni Allah aramizda har birimizga tegishli bo'lgan azobni taqsim qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Allah hammaga ikki hassa azob berdi, lekin sizlar azobning dahshatini bilmaysizlar deydi. A'rof surasi 38-oyatning bir qismi. Do'zaxdagilar do'zaxqa muvakkal farishtalarga sizlar parvardigoringlarga duo qilinglar, o bizdan bir kunlik azobni yeniklasa ekan deydi. Ular Alloh taoloning ularning duosini ijobat qilmaydiganligini va ularning duosini tingishmaydiganligini, balki Alloh taoloning jahannamda har holda qilinglar ustonlardan azobning ko'tarilib ketishi haqida menga so'z ochmanglar deydiganligini bilganda do'zax ahlini saqlaydigan farishtalardan o'zlaridagi azobni bir kun bo'lsa yeniklatishni tilab Alloh taologa duo qilishni talab qildi. Farishtalar ularning so'zlarini rad qilib, payg'ambarlar sizlarga ro'shan mo'jizalarni ilib kelmaganmidi? Ya'ni dunyoda payg'ambarlarning tillari orqali sizlarga dalil isbot kelmaganmi deydi. Ular ya'ni kuffarlar ilib kelgan edi deydi. Ular farishtalar sizlar duo qilinglar, ya'ni sizlar o'zinglar uchun o'zinglar duo qilinglar. Biz sizlar uchun duo qilmaymiz, so'zinglarga quloq solmaymiz. Biz sizlarning azobdan qutulishinglarni xohlamaymiz. Biz sizlardan ado judamiz. Sizlar shuni bilishinglar kerakki, mayli sizlar duo qilinglar yoki qilmanglar, duoyinglar baribir ijobat bo'lmaydi. Sizlardan azobma yeniklatilmaydi. Lekin kafirlarning duosi foydasizdir deydi. Ya'ni bu duo qabul qilinmaydi, ham ijobatmi qilinmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Shak shubsizki biz payg'ambarimizga, mu'minlarga hayoti dunyoda va farishtalar, payg'ambar va mu'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'ladigan guvohchilar hozir bo'ladigan kunda albat yordam beramiz. O kunda kafirlarning o'zlari foyda bermaydi. Ular la'natga uchraydi. Ular oxiratning azobiga duchor bo'ladi.
Shubhisizki biz Musoga hidoyat ato qildik. Isroil avlodiga kitob, ya'ni Tavrotni meros qilib berdik. U aql egalari uchun hidoyatdir, vaz nasihatdir. Ey Muhammad, mushriklarning yetkazgan arziyatlariga sabr qilgin. Allohning sana va sening tavbalaringga yordam berish va'dasi haqiqatan haqdir. Gunohingga istig'for aytqin. Oqshimi aytgani Parvardigorga hamd bilan tasbih aytqin. Shubhisizki Allohning oyatlari ustida o'zlariga Alloh tarafidan kelgan hech qanday dalil bo'lmasdan qarshi janjallashadiganlarning ko'kraklarida faqat kibr bor. Ular Allohning nurini o'chirishdan iborat maqsadiga yetolmaydi. Allohga sig'inib, ularning sharridan panoh tilagin. Haqiqatan Alloh hammani anglab turg'uchidir, hammani ko'rib turg'uchidir. Sura G'ofir 51-oyatdan 56-oyatgacha to'g'risida. Payg'ambarlar va mu'minlarning yordamga erishadiganligi to'g'risida. Shek shubhisizki biz payg'ambarimizga, mu'minlarga hayoti dunyoda va farishta payg'ambar va mu'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'lgan, guvohchilar hozir bo'lgan kunda albatta yordam beramiz. Sudi bu vaqtda mundaq deydi: Alloh taolo biror qavmga payg'ambar avasa, u qavm uni o'ldirib etsa yoki mu'minlardan haqiqatga da'vat qiladigan biror jamoat avatilsa, ular Alloh taolo yo'lida o'ldirilsa, shu asr o'tmasdan Alloh taolo mu'minlarga yordam qilgan. Dunyoda ularni o'ldirganlardan ularning qissasini talab qiladigan odamlarni avatidi. Ilgari payg'ambarlar va mu'minlar dunyoda o'ldirildi. Ular ham dunyoda g'alaba qozonadi. Shuning o'xshashla Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhisalomga va uning sahobalariga uningga qarshilik qilgan, tajovuz qilgan va uni inkor qilgan dushmanlarga qarshi yordam qildi. Allah öz sözünü yeni kalima tavhidni üstünlükке ega qildi. Dinni boshqa dinlarning ustidan g'alabaga erishtirdi. Alloh taolo payg'ambarini o'z qavmi orasidan Madina Munavvarga hijrat qilishga buyurdi. Madina Munavvarda uningga yordamchilardan qildi. Anda Badr kuni uningga mushriklar bilan uchrashish fursati berib, dushmanlari ustidan g'alaba qildirdi. Ular dushmanlarining boshliqlarini o'ldirib, qo'l ostidagilarni asir elib, ularni kishanlar bilan bog'lab haydab mangdi. Ondan Alloh payg'ambarining asirlardan fidya elish bilan mu'minlarga ihson qildi. Az muddat o'tgandan keyin uningga Makka fath qilib berdi. Alloh taoloning payg'ambari o'z shahrini fath qilish bilan xursand bo'ldi. U kofirlarning kirishi cheklangan ulug' haram sharif edi. Alloh taolo payg'ambari orqali u shaharni kufrdan, shirkdan tozaldi. Alloh uningga Yamanni fath qilib berdi. Arab yerim orolini tal to'kis uningga bosh egdi. Kishilar to'p-to'p bo'lib Allohning diniga kirdi. Ondan Alloh taolo Muhammad alayhisalomni qabz ruh qilib o'z dargohiga olib ketdi. Undan keyin uning sahobalari Alloh taoloning dinini yetkazishga o'rinbosarlar qildi. Ular Allohning bandalarini Alloh tarafga chaqirdi. Ular nurg'on yurtlarni, rayonlarni, shahar yezlarni fath qildi va kishilarning dillarini ozod qildi. Muhammad alayhisalomning da'vatini zamonning sharq va g'arblariga keng tarqaldi. Bu din toki qiyomatgacha nusrat va g'alaba qozondi. Shak shubhisizki biz payg'ambarimizga, mu'minlarga hayoti dunyoda va farishta payg'ambar va mu'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'ladigan guvohchilar hozir bo'lgan kunda albatta yordam beramiz. Ya'ni ularga eng buyuk, eng katta, eng ahamiyatli yordam qiyomat kunida bo'ladi. Ya'ni qiyomat kunida beriladi. U kunda kofirlarning o'zlari foyda bermaydi. Ya'ni ular mushriklar bo'lib, u kunda ularning na o'zlari, na fidyalari qabul qilinmaydi. Ular la'nat kuchiraydi. Ya'ni ular rahmatdan yiroq qilindi. Ular oxiratning azobiga duchor bo'ladi. Sudi bu oyatdagi azob do'zax azobidir. O nim degan yomon joy dedi. Musa va Isroil avlodining qissasi orqali payg'ambar va mu'minlarning g'alaba qilinadiganligiga bishorat berilganligi to'g'risida. Shubhisizki biz Musoga hidoyat ato qildik.
alloh taolo uni to'g'ri yo'l va nur bilan payg'ambar qilib avatdi. Isroil avlodiga kitob ya'ni Tavratni meros qilib berdik. Ya'ni ular alloh taologa itoat qilishda, payg'ambari Musa alayhissalomga ergashishda sabrchan bo'lganligi uchun ularga yaxshi oqibat ato qildik. Ularga Fir'avnning davlatini, to'plagan mol-mulkini, yiqqan narsalarini va zaminni meros qilib berdik. Shundaqla ularga kitob ya'ni Tavratni meros qilib berdik. U aql egalari uchun hidoyatdir va nasihatdir. Ey Muhammad, mushriklarning yetkazgan arziyatlariga sabr qilgin. Allohning sana va sening tavbalaringga yordam berishi va'dasi haqiqatan haqdir. Ya'ni biz sana sening da'vatingning ustunlikka erishtiramiz. Oxirgi g'alaba sana va sana erishganlarga beramiz deb va'da qildik. Alloh va'dasiga xilof qilmaydi. Biz sana va'da qilgan bu narsa haqdir. Uningda hech shak shubha yo'qdir. Gunohingga istig'for aytqin. Bu oyat ummatni istig'for etishga rag'batlantirdi. Oqshimi atigini Parvardigorga hamda bilan tasbih aytqin. Ya'ni kunduzning oxirgi, kechining bosh tarafida va kunduzning bosh tarafida, kechining oxirlarida Parvardigorga tasbih aytqin. Shubhisizki Allohning oyatlari ustida o'zlariga Alloh tarafidan kelgan hech qanday dalil bo'lmasdan qarsiga janjallashadiganlarning ko'kraklarida faqat kibr bor. Ular Allohning nurini o'chirishdan iborat maqsadiga yetolmaydi. Ya'ni haqiqatga nohaqchilik bilan raddiya beradiganlar Alloh taolodan kelgan to'g'ri dalillarni hech qanday asossiz buzuq gunohlari bilan rad qilganlarning dillarida haqda ergashishdan cho'ngcho'liq qilish, haqni ilib kelgan kishini ko'zgalmaslik qatorliq yomon xuluqlari bor. Ularning haqiqatni burmilab, buzuq xato sabsatlarini ustunlikka erishtirish uchun tuzgan razil planlari hargiz amalga oshmaydi. Buning aksicha haqiqat hamon ustunlikka erishguchidir. Ularning so'zlari va ko'zlagan maqsadlari yer bilan yakson bo'lguchidir. Alloh sig'inib ularning sharridan panoh tilagin. Ya'ni ana shularga o'xshashlarning holidan panoh tilagin. Yoki hech qanday dalil bo'lmasdan Allohning oyatlari ustida datalash qilishadigan ana shularga o'xshashlarning yomonligidan panoh tilagin. Haqiqatan Allah hammani anglab turg'uchidir, hammani ko'rib turg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Osmonlarni va zaminni yaratish albatta insonlarni yaratishdan ko'p qiyindir va lekin insonlarning ko'pchiligi buni uqmaydi. Ama bilan ko'z ko'radigan odam, ya'ni mu'min bilan kofir barobar bo'lmaydi. Iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan odamlar bilan yomon ish qiluvchi odamlar barobar bo'lmaydi. Sizlar oz vaz nasihat olasizlar. Qiyomat cho'qim keladi. Uningda shak yo'q va lekin insonlarning to'lisi uningga ishonmaydi. Shuning uchun ular o'lgandan keyin tirilishni, qiyomat kuni beriladigan mukofot bilan jazoni inkor qiladi. Sura G'ofir 57, 58, 59 oyat to'g'risida. O'limdan keyingi hayotlik to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda qiyomat kuni insonlarni qayta tirildirganligini, buning Alloh taologa oson va qulay ekanligini, u osmonlarni va zaminni yaratganligini, u ikkisini yaratish insonlarni yo'qdan bor qilish va qayta tirildirishga selishtirganda tez ekanligini insonlarga eslatadi. Kimki shunday qiyin ishni qilishga iqtidor yetsa, uningdan tovanrakni albatta oson va yaxshi usul bilan qila oladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: ular, ya'ni o'lgandan keyin tirilishni inkor qiluvchi kuffarlar bilmamdiki, osmonlarni va zaminni yaratgan va ularni yaratishda charchab qolmagan Alloh o'liklarni tirildirishga qodir emasmi? Durust, u haqiqatan har narsaga qodirdir. Ahqof surasi 33-oyat. Osmonlarni va zaminni yaratish albatta insonlarni yaratishdan ko'p qiyindir va lekin insonlarning ko'pchiligi buni uqmaydi. Shuning uchun ular bu faktlar ustida tafakkur qilmaydi va o'ylanmaydi. Nurg'un arablar Allohning osmonlarni va zaminlarni yaratganligini e'tirof qiladi. Ammo ular qiyomatni yiroq ko'rib, kufrlik qilgan va to'g'ri yo'ldan adashgan holda uni inkor qildi. Ular haqiqatan vujudga chiqarish oson bo'lgan narsalarni inkor qilib, vujudga chiqarish qiyin bo'lgan narsani e'tirof qildi. Ama bilan ko'z ko'radigan odam, ya'ni mu'min bilan kofir barobar bo'lmaydi.
iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan odamlar bilan yomon ish qiluvchi odamlar barobar bo'lmaydi. Ya'ni xuddi bir narsani ko'rmaydigan, ammo bilan ko'zi yetgan yerdagi narsani ko'radigan odam barobar bo'lmagandek. Uning aksicha ularning orasida cho'ng farq bo'lganidek, yaxshi mu'minlar bilan fosiq kofirlar barobar bo'lmaydi. Sizlar oz va nasihat olsizlar. Ya'ni insonlar shuncha ko'p bo'lsa-mu, ularning ichidan va nasihat olganlar nima degan oz. Qiyomat cho'qim keladi. Ya'ni u albatta yuz berdi. Onunda shak yo'q. Va lekin insonlarni to'lsa uningga ishonmaydi. Ya'ni ular qiyomatni tasdiq qilmayli qolmasdan, balki uning cho'qim bo'lishini inkor qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigoringlar aytadi: "Menga duo qilinglar, men duoinglarni qabul qilaman. Tilagininglarni beraman. Shubsizki mening ibodatimdan cho'ngchilik qilib bosh tortadiganlar har holda jahannamga kiradi." Sura G'ofir 60-oyat to'g'risida. Duo qilishga buyurish to'g'risida. Duo qilishga buyurish Allohning fazli va ihsonidir. Alloh taolo bu oyatda bandalarini o'ziga duo qilishga ilhomlantirdi. Ularning qilgan duosini ijobat qildiganligiga kepillik berdi. Bu vaqtda Sufyan Savri Alloh taolaning bandalari ichida Alloh taolaga eng sevimli ko'rinadigan banda, Alloh taoladan ko'p so'ragan bandadir. Allohning bandalaridan Alloh taolaga eng o'ch ko'riladigan banda, hojatini Alloh taoladan so'ramagan bandadir. Ey Parvardigorim, seningdan boshqa hech odam senga o'xshash emas, dedi. Buni Ibn Abu Hatim rivoyat qilgan. Mushu mazmunda bir shoir mundaq degan: "G'azab qilar Alloh senga so'rab duo qilmay qo'ysang, g'azab qilar inson senga undan narsa tilab tursang." Ibn Abu Hatim Qatadadan Ka'b ahbarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu ummatga uningdan ilgari hech bir ummatga payg'ambar berilmagan. 3 narsa berildi. Birinchisi, Alloh bir payg'ambar avasa uningga sen ummatingga guvohchi deydi. Sizlarni bo'lsa butun insonlar guvohchi qildi. Ikkinchisi, u payg'ambarga sana dinda hech qanday mushkullik yo'q degan bo'lsa, bu ummatga sizlarga dinda hech qanday mushkullikni qilmadi. Sizlar taqib qila olmaydigan ishlarni qilishga taklif qilmadi. Haj surasi 78-oyatning bir qismi. Uchinchisi, u payg'ambarlarga menga duo qilgan duoyingni qabul qilaman degan bo'lsa, bu ummatga menga duo qilinglar, men duoyinglarni qabul qilaman, tilagininglarni beraman dedi. İmam Ahmad Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Duo haqiqatan ibodatdir. Ondan Nu'man menga duo qilinglar, men duoyinglarni qabul qilaman, tilagininglarni beraman. Shubsizki mening ibodatimdan cho'ngchilik qilib bosh tortadiganlar har holda jahannamga kiradi degan oyatni o'qidi. Buni Imom Abu Dovud, Tirmiziy, Nasa'iy, Ibn Majah, Ibn Abu Hatim va Ibn Jarir qatorliqlar rivoyat qilgan. Shubsizki mening ibodatimdan cho'ngchilik qilib bosh tortadiganlar, ya'ni menga duo qilishdan, meni bor va bir deb bilishdan bosh tortadiganlar har holda jahannamga kiradi. Imom Ahmad Amr ibn Shuaybning dadasidan payg'ambar alayhissalomning bu vaqt mundaq deganligini rivoyat qildi. Cho'ngchilik qilganlar qiyomat kuni insonlar surtida zarraga o'xshash kichikiltirilgan holatda yig'iladi. Ular shunchalik kichikiltiriladi-ki, hamma narsa ulardan cho'ng va ustun ko'rinib turdi. Ular jahannamdagi bo'las deyiladigan zindonga tashlandi. Ularga o'tdan bo'yinturuq silindi. Hijr tavaqda do'zax ahlining qon yeranglaridan sug'uriladi. Bismillahirrohmanirrohim. Kunduzi ishlab yetgan harg'alloqdan aram ilishinglar uchun Alloh sizlarga kechini qorong'u qilib yaratdi. Tirikchilik yo'lida harakatlanishinglar uchun kunduzni yo'ruq yaratdi. Alloh insonlarga haqiqatan marhamatlidir va lekin insonlarning to'lisi Allohning ihsoniga shukr qilmaydi. Allohning marhamati va ne'matlariga nonko'rlik qiladi. Ana shu Alloh sizlarning parvardigoringlardir. Hamma narsani yaratquchidir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Qandoqmi
Allohga ibodat qilishdan butlarga ibodat qilishga burilib ketisizlar. Allohning oyatlarini inkor qilganlar hidoyatdan va haqiqatdan shundoq burilib ketadi. Ey Muhammad, qavmingning Allohning oyatlarini inkor qilganligiga qayg'urib ketmagin. Ulardan ilgari o'tganlarmi shundoq qilgan. Alloh sizlarga zaminni turalg'i, osmonni bino qildi. Sizlarni suratga kirgizdi. Surtonlarni chiroyli qildi. Sizlarga turli pok narsalarni rizq qilib berdi. Ana shu Alloh sizlarning parvardigoringlardir. Olamlarning parvardigori Allohning barkati buyukdir. Alloh hayotdir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Dininglarni shirkdan va riyodan sap qilgan holda uningga ibodat qilinglar. Jami hamdu sana olamlarning parvardigori Allohga xosdir. Sur-G'ofir 61, 62, 63, 64, 65 oyat to'g'risida. Alloh taolaning qudrati va birligini ko'rsatgan alomatlar to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda insonlarga qilgan yaxshilikni bayon qilib o'tadi. Allah sizlarga kunduzi tirikchilik uchun ishlab yetgan harg'inlikdan aram ilishinglar uchun qorong'u kechini yaratib berdi. Shundaqla safarlaringlarda davlatlar aro qilgan safaringlarda ishlab chiqarish bilan shug'ullanishinglar qulaylik bo'lish uchun kunduzni yo'riq qilib berdi. Allah insonlarga haqiqatan marhamatlidir va lekin insonlarning to'lisi Allohning ihsoniga shukr qilmaydi. Ya'ni ular Allohning o'zlariga bergan ne'matlarga shukr qilmaydi. Ana shu Allah sizlarning parvardigoringlardir. Hamma narsani yaratquchidir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Ya'ni bu narsalarni yaratgan zot faqatla yolg'iz bir ilohdir. Bir Alloh taolodir. U barliq narsalarni yaratquchisidir. Uningdan boshqa iloh yo'qdir. Uningdan boshqa parvardigor yo'qdir. Qandoqmi Allohga ibodat qilishdan butlarga ibodat qilishga burilib ketisizlar? Endi sizlar qandoqmi hech narsa yarata olmaydigan, balki kishilar o'zlari yasab naqshlab qo'ygan butlarga ibodat qilsizlar. Allohning oyatlarini inkor qilganlar hidoyatdan va haqiqatdan shundoq burilib ketadi. Ya'ni xuddi ular Allohdan boshqaga ibodat qilib izib ketgandek, ulardan ilgarilarmi hech qanday dalil paksiz nadonlik qilib va havoyi havasga berilib Allohdan boshqa ibodat qilishga burilib ketdi. Allohdan boshqaga ibodat qilishga burilib ketdi. Ular Allohning dalillari va oyatlarini inkor qildi. Allah sizlarga zaminni turalg'i qilib berdi. Ya'ni zaminning ustida yashashinglar, tirikchilik qilishinglar va bir yerdan yana bir yerga safar qilishinglar uchun Allah sizlarga uni kengri turalg'i joy qilib berdi. Zaminning sizlar bilan tavrab ketmasligi uchun egiz tog'larni qo'ziq qilib yaratdi. Osmonni bino qildi. Ya'ni olamlarni o'rab turadigan o'g'zi qildi. Sizlarni suratga kirgizdi. Surtonlarni chiroyli qildi. Ya'ni sizlarni eng chiroyli shakllarda yaratdi. Sizlarga go'zallikda eng mukammal chiroy berdi. Sizlarga turli pok narsalarni rizq qilib berdi. Ya'ni dunyodagi yemak-ichmaklardan har turli pok rizqlarni berdi. Allah bu yerda o'zining turalg'i joylarining va rizqlarining yaratquchisi ekanligini bayon qildi. Allah hammani yaratquchidir, hammaga rizq berguchidir. Allah Taala Baqara surasida mundaq deydi: Ey insonlar, taqvodorlardan bo'lishinglar uchun sizlarni va sizlardan burunqilar, ya'ni o'tgangi ummatlarni yaratgan Parvardigoringlarga ibodat qilinglar. Allah sizlarga zaminni to'shak va osmonni bino, ya'ni yulduzlarning zilchiqada binoga o'xshash qilib berdi. Bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Sizlarga rizq bo'lish uchun yomg'ir orqali turli mevalarni o'stirib berdi. Endi Allohga sherik keltirmanglar. Halbuki sizlar Allohning sheriki yo'qligini bilib turibsizlar. Baqara surasi 21-22 oyatlar. Allah bu yerda o narsalarni tilga olgandan keyin mundaq deydi: Ana shu Alloh sizlarning parvardigoringlardir, olamlarning parvardigoridir. Olamlarning parvardigori Allohning barkati buyukdir. Ya'ni olamlarning parvardigori yuksak va ulug'dir. Barliq nuqsonlardan pokdir. Allah hayotdir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Ya'ni Allah azaldan abadgacha hamisha hayotdir.
Allah'ның başlanışı yoxdur, axırlaşışı yoxdur. Allah aşkarıdır. Yani mevcutluğunu ko'rsatuvchi dalillar bilan aqllarga aşkarıdır. Maxfidir. Onu ko'z bilan ko'rgil bo'lmaydi. O zatning mohiyatini bilishga aqllar erisholmaydi. Ondan başqa hech iloh yo'qdir. Yani Allah'ның tangdishi, o'xishi yo'qdir. Dinonlarni shirkdan va riyodan sap qilgan holda uningga ibodat qilinglar. Yani Allah'ni bar ve bir deb bilgan Allah'tan başqa hech iloh yo'qdir. Butkul hamd sana alemlerning parvardigori Allah Taala xosdir deb tonigan holda ibodat qilinglar. İmam Ahmad Abu Zubayrning butoq deganligini rivoyat qiladi. Abdullah ibn Zubayr her namazda salom berib bo'lgandan keyin mundaq deydi: Hech shirki yo'q, yolg'iz Alloh taolodan boshqa hech iloh yo'qdir. Podshohlik va jimmi hamdu sanolar Alloh taologa xosdir. U har narsaga qodirdir. Alloh taolo kuch-quvvat egasidir. Alloh taolodan boshqa hech iloh yo'qdir. Biz faqat Alloh taologa ibodat qilamiz. U ne'mat egasidir, fazil egasidir. Güzel maqtashlar onun xosdir. Allohdan boshqa iloh yo'qdir. Kafirlar yoqtirmagan taqdirdimi biz dinimizni pok qilgan holda Allohga xolis ibodat qilamiz. Abdullah ibn Zubayr payg'ambar alayhissalom har namozdan keyin o so'zlar bilan zikr aytadi dedi. Bu hadisni Imom Muslim, Abu Davud va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad aytqinki, Parvardigorimdan menga ro'shan dalillar kelgan chaqda sizlar Allohni qo'yib ibodat qilayotgan butlaringlarga ibodat qilishdan man'iy qilindim. Olamlarning Parvardigoriga bo'ysunishga buyurildim. Allah sizlarni, ya'ni atanglar Adam alayhissalomni tuproqdan, uning avlodini oldi bilan abimanidan, ondan laxtiqandan yaratdi. Ondan o sizlarni onanglarning qarnidan, bovoq oltinlardan chiqarib, ondan kuch-quvvat va aqlda kamalat işe qiran vaqtinglarga yetisizlar. Ondan qirisizlar, ba'zanlar burun vafot bo'lib ketisizlar. Ondan sizlar muayyan vaqtgacha yashaysizlar. Sizlar Allohning qudratining dalillarini tushungaysizlar. Allah tirildirishga va o'ltirishga qodir. O biror ishni qilishni iroda qilsa, uningga vujudga kel deydi-da, o vujudga keladi. Sura G'afir 66, 67, 68 oyat to'g'risida. Shirkdan to'sib tavhidga buyurish va uning dalili to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Ey Muhammad, ana shu mushriklarga Alloh taolo haqiqatan bir odamning Alloh taolodan boshqa butlarga shirik qilib olgan ilohlariga cho'qinishni man'iy qildi degan. Allah Taala tövənlik ayətində Allah Taaladan başqa heç əhdinin ibadətə layiq emasligini bayan qıldı. Allah sizlərni, yəni atanglar Adam alayhissalamni tuproqdan, onun avladını aldı bilən abimanidən, ondan laxtiqandan yaratdı. Ondan o sizlərni analarının qarnidan, bovoq altınlarda çıxırdı. Ondan kuch-quvvat və aqlda kamalat işe qiran vaqtinglarga yetisizlar. Ondan qirisizlar. Yani hiç şirki bo'lmagan yolg'iz Allah sizlarni mushu bosqichlarga bo'lib tadrijiy taraqqiy qildirdi. Bir bosqichdan yana bir bosqichga taraqqiy qilish Alloh taolaning buyrug'i, tadbiri va planliq o'rinlashtirishi bilan bo'ladi. Ba'zanlar burun vafot bo'lib ketisizlar. Ya'ni ulardan bu dunyoga tug'ilishdan burun onasining bo'yidan ajrab tushib ketadiganlar bor. Tug'ilgandan keyin kichik vaqtida, yoshlik davrida, o'rta yoshlik chog'larida o'lib ketadiganlarmi bor. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Biz sizlarga Allohning qudratini bayon qilish uchun biz xohlagan odamni bachadanda muayyan muddatgacha qoldiramiz. Haj surasi 5-oyatning bir qismi. Anda sizlar muayyan vaqtgacha yashaysizlar. Sizlar Allohning qudratining dalillarini tushungaysizlar. Ibn Jurayj bu oyatning ma'nosi sizlar qiyomatni eslagaysizlar deganlikdir dedi. Allah tirildirishga va o'ltirishga qodir. Ya'ni tirildirish va o'ltirishni Allah o'zi tanho qiladi. Buningga Allohdan boshqa hech bir qodir emas. O biror ishni qilishni iroda qilsa, uningga vujudga kel deydi-da, o vujudga keladi. Ya'ni qarshilik va to'sqinlik bo'lmaydi. Balki Allah xohlagan narsa darhol vujudga kelmay qolmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah'ның ayetlari üstüde janjallaşıyotganlarını görmedingmi?
Ular qandaqmı hidoyatdan gumrohlikqa burilib ketdi. Ular kitobni, ya'ni Qur'onni inkor qildi. Payg'ambarlarimizga biz nozil qilgan mo'jizalarni inkor qildi. Ular uzoq qolmay inkor qilganliklarining oqibatini biladi. U chaqda, ya'ni do'zaxga kirganda, ularning bo'yinlarida taqoqlar va zanjirlar bo'ladi. Ular qaynoq suvga so'rab kiriladi. Ondan o't ko'ydiriladi. Ondan ularga Allohni qo'yib shirik keltirgan butlaringlar qayerda deyiladi. Ular o butlar o'zlarini bizdan chetga oldi, balki biz ilgari hech narsaga ibodat qilmaydik deydi. Alloh kofirlarni mushundoq gumroh qiladi. Bu azob sizlarning ziminda haqsiz ravishda gunoh qilib pul molni harom yo'lga sarf qilganliginglar uchun, xushal bo'lganliginglar va hakovir bo'lib ketganliginglar uchundir. Sizlar do'zaxning darvozalaridan kirib, u yerlarda mangu qilinglar. Mutakabbirlarning joyi nima degan yomon. Surg'afir 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75-oyat to'g'risida. 76-oyat to'g'risida. Haq ustida munozara qilgan va uni inkor qilganlarning oqibati to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: "Ey Muhammad, Allah Taalaning oyatlarini inkor qilgan va haq ustida nahaq munozara qilganlarga hayron qolmadingmi? Ularning aqllari qandaqmi hidoyatdan gumrohlikka burilib ketdi. Ular kitobni, ya'ni Qur'onni inkor qildi. Payg'ambarlarimizga biz nozil qilgan mo'jizalarni inkor qildi. Ya'ni ular hidoyat nurini va ro'shan oyatlarni inkor qildi. Ular uzoq qolmay inkor qilganliklarining oqibatini biladi. Bu oyat insonlarga Parvardigor tarafidan kelgan qattiq qo'rqitish va ogohlantirishdan iboratdir. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: Bu kunda o kunni inkor qiluvchilarga voy. Mursalat surasi 15-oyat. O chaqda, ya'ni do'zaxga kirganda, ularning bo'yinlarida taqoqlar va zanjirlar bo'ladi. Ya'ni zanjir taqoqlarga bog'lanib, bir uchi azob farishtalari deb atalgan zabanilarning qo'lida bo'ladi. Ular kofirlarni dum yotqizgan holatda birda qaynoq suvga, ya'ni birda o'tqa so'rab akirib turdi. Ular qaynoq suvga so'rab kirildi, ondan o't ko'ydirildi. Alloh taolo bu vaqt mundaq degan: Bu gunohkorlar inkor qilgan jahannamdir. Ular do'zax bilan qaynoq suv orasida berib kelib turdi. Ya'ni gohida o't bilan, gohida qaynoq suv bilan azoblandi. Rahmon surasi 43-44-oyatlar. Alloh taolo ularning zaqqum daraxining mevalarini yeydiganligi va qaynoq suv ichadiganligini tilga olgandan keyin mundaq dedi: Ondan ularning qaytadigan joyi cho'qim do'zax bo'ladi. Saffat surasi 68-oyat. Baxtsizlar, ya'ni nomi amali so'l tarafidan berilganlar do'zaxiylardir. Baxtsizlar qandoq odamlar? Ular badanining to'shiklariga kirib ketadigan ateşlik shamolning, ziyoda haroratli qaynoq suvning va qor tutundan bo'lgan salqinma emas, ko'rkamma emas soyning ichida bo'ladi. Chunki ular buningdan ilgari, ya'ni dunyoda shahvatga cho'mgan edi. Ular cho'ng gunohda, ya'ni kufrda ching turgan edi. Ular biz o'lib to'piga va quruq sumakka aylangan chaqda biz cho'qim tirildirlamdoq, ota-bobolarimiz tirildirlamdo deydi. Aytqinki, ilgirkilar va keyinkilar ma'lum kunning muayyan vaqtida, ya'ni qiyomatda to'plandi. Ondan sizlar qayta tirilishni inkor qilguvchi gumrohlar cho'qim zaqqum daraxidan yeysizlar, undan qo'rqsoqlaringlarni to'ldirsizlar. Uni ustiga harorati yuqori bo'lgan qaynoq suvni tashna bo'lgan tugilarda ichsizlar. Mana bu ularning qiyomat kundagi ziyofatidir. Voqea surasi 41-oyatdan 56-oyatgacha. Zaqqum daraxi haqiqatan gunohkorlarning tamuqidir. U eritilgan misdek qiziqdir. U qo'rsoqlarda qaynoq suvdek qaynaydi. Do'zaxga muvakkal farishtalarga uni tutib, so'rab do'zaxni o'ttirsiq elib beringlar, ondan uning beshi qaynoq suv quyib azoblanglar deyiladi. Uningga xarlash va masxara qilish hissidi. Bu azobni tetig'in, sen haqiqatan izzatli ulug' zot eding. Bu azob haqiqatan hayot vaqtingda sizlarga sheklangan narsadir. Sizlar sheklangan narsadir deyiladi. Duxon surasi 43-oyatdan 50-oyatgacha. Ya'ni bu so'z ularga taptani qilish, ayblash va masxara qilish yuzidan deyiladi.
Ondan ularga Allohni qo'yib shirik keltirgan butlaringlar qayerda deyiladi. Ya'ni ularga Alloh taolani qo'yib ibodat qilgan butlaringlar qayerda? Ular bugun sizlarga yordam qilamdi deyiladi. Ular bu butlar o'zlarini bizdan chetga oldi. Ya'ni ular bizga foyda yetkazmasdan ketib qoldi. Balki biz ilgari hech narsaga ibodat qilmaydik deydi. Ya'ni ular butlarga ibodat qilganligidan tanidi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Ondan ular faqat o'zlari aytib, dunyodagi chaqlaridagi o'xshash yolg'onga iltijo qilib, Parvardigorimiz Alloh bilan qasam qilamizki, biz mushrik bo'lmagan edik deydi. An'am surasi 23-oyat. Allah kafirlarni mushundaq gumroh qiladi. Bu azob sizlarning ziminda haqsiz ravishda gunoh qilib, pul-molni harom yo'lga sarf qilganliginglar uchun xushal bo'lganliginglar va hakavir bo'lib ketganliginglar uchundir. Ya'ni farishtalar ularga sizlar chekayotgan bu azob sizlarning dunyoda haqsiz, o'rinsiz xushal bo'lib ketganliginglar va takabburlik qilganliginglar uchun berilgan jazodir deydi. Sizlar do'zaxning darvozalaridan kirib u yerda mangu qilinglar. Mutakabbirlarning joyi nima degan yomon. Ya'ni xorliq va qattiq azob bor bu yer. Allohning oyatlarini qabul qilishdan va Allohning dalil faktlarga agishishdan takabburlik qilgan kishi uchun nima degan yomon to'shak, nima degan yomon joy. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, qavmingning seni inkor qilganligiga sabr qilgin. Allohning ularni azoblash to'g'risidagi va'dasi haqiqatan naqdir. Sana biz ularga va'da qilgan azobning bir qismini ko'rsatsak, bu Allohning va'dasiga vafo qilganligidir. Yoki seni uni ko'rsatishdan burun vafot qildirsak, ular bizning dargohimizga qaytariladi. Qiyomatda ular azobga duchor bo'ladi. Senden ilgari biz haqiqatan nurg'un payg'ambarlarni avatdik. Ularning orasida sana bayon qilib berganlarimizmi, bayon qilib bermaganlarimizmi bor. Hech qanday payg'ambar Allohning iznisiz biror mo'jiza keltira olmaydi. Allohning amri, ya'ni qiyomat kelgan chaqda kishilarning orasida adolat bilan hukm chiqariladi. Bu chaqda haqqa qarshi turg'uvchilar ziyon tortadi. Surg'afir 77-78-oyat to'g'risida. Sabr qilishga buyurilganligi va fathi qilishdan xush bishorat berilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambari Muhammad alayhissalomni qavmining uni inkor qilganligiga sabr qilishga buyurib mundaq deydi. Alloh haqiqatan sana sening qavming ustidan g'alaba qilganligingga, nijotlikqa, dunyo va oxiratda sana va sana agashuvchilarga bo'lganligiga qilgan va'dasini yaqinda amalga oshirdi. Sana biz ularga va'da qilgan azobning bir qismini ko'rsatsak, ya'ni va'da qilgan azobni bu dunyoda ko'rsatamiz. Bu amaliyotda yuz berdi. Alloh Badr urushida mushriklarning katta boshlarini yo'qotib, mu'minlarning ko'ngillariga xursandlik bag'ishladi. Ondan Alloh taolo payg'ambar alayhissalom oyat chiqitla Makka va boshqa arab yarim orolini fath qilib berdi. Yoki seni uni ko'rishdan burun vafot qildirsak, ular bizning dargohimizga qaytariladi. Ya'ni ularga oxiratda qattiq azobni tetitamiz. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga tasalli berib mundaq deydi. Senden ilgari biz haqiqatan nurg'un payg'ambarlarni avatdik. Ularning orasidan san bayon qilib berganlarimizmi, bayon qilib bermaganlarimizmi bor. Ya'ni ularning ichidan ular bilan qavmlarining orasida yuz bergan ishlar, qavmlarining o'z payg'ambarlarini qanday inkor qilganligi, ondan utuq va qalbining payg'ambarlarga bo'lganligi haqidagi xabarlardan biz sana vahiy orqali bayon qilganlarimizmi, qilmaganlarimizmi bor. Bayon qilinganlaridan nechasi ko'pdir. Bu vaqtda Nisa surasining tafsirida to'xtalgan edik. Hech qanday payg'ambar Allohning iznisiz biror mo'jiza keltira olmaydi. Ya'ni payg'ambarlarning ichidan birarsining Allohning ruxsatisiz o'zining payg'ambarligini rost ekanligini isbotlaydigan biror mo'jiza keltira olishi mumkin bo'lmaydi. Allohning amri, ya'ni qiyomat kelgan chaqda haqni inkor qiluvchilarni o'rab turadigan azob oqibat kelgan chaqda kishilarning orasida adolat bilan hukm chiqariladi. Ondan mu'minlarga nijotlik beradi, kofirlarni halok qiladi. Bu chaqda haqqa qarshi turuvchilar ziyon tortadi. Bismillahirrohmanirrohim.
Minishinglar va go'shtlarini yeyishinglar uchun Alloh sizlarga hayvonlarni yaratdi. Ular sizlarga nurg'un foyda keltirdi. Ularga minib dilinglarga pukkan hajdonlardan chiqisizlar. Quruqlikda yuk taqinlaringlarni ularga ortisizlar. Dengizda kiyimlarga qachilaysizlar. Allah sizlarga qudratining alomatlarini ko'rsatdi. Sizlar Allohning qudratining qaysi alomatlarini inkor qilasizlar? Sura G'afir 79-80-81 oyat to'g'risida. Charvlarning Alloh taolaning ne'mati va mo'jizalaridan ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandalariga to'ga, kala, qo'y, o'chkilardan iborat charvlarni ne'mat qilib yaratib berganligini bayon qildi. Ular o charvlarning ba'zisini minidi, ba'zisining go'shtini yeydi, to'gini minidi, ham go'shtni yeydi, sutini ichidi. Insonlar yiroq shaharlarga, yiroq joylarga qilgan safarlarda uning ustiga og'ir yuklarni ortidi. Kalning go'shti yeyiladi, suti ichiladi, uning bilan yer teriladi. Qo'y o'chkilarining go'shti yeyiladi, suti ichiladi. An'am surasi, Nahl surasi va boshqa nurg'un o'rinlarda tafsili ro'shan bayon qilingandek, bularning hammasidan yo'ng qillari qirqilib, yo'nglaridan uy jahozlar, kiyim-kechak va raqlar to'qiladi. Minishinglar va go'shtlarini yeyishinglar uchun Alloh sizlarga hayvonlarni yaratdi. Ular sizlarga nurg'un foyda keltirdi. Ularga minib dilinglarga pukkan hajdonlardan chiqisizlar. Quruqlikda yuk taqanlarni ularga ortisizlar. Dengizda kiyimlarga qachilaysizlar. Alloh sizlarga qudratining alomatlarini ko'rsatdi. Ya'ni Alloh osmon, zamin atrofida va o'zinglarda mavjud bo'lib turgan Allohning qudratini ko'rsatgan dalil isbotlarni sizlarga ko'rsatdi. Sizlar Allohning qudratining qaysi alomatlarini inkor qilasizlar? Ya'ni sizlar faqat haqdan bosh tortish va cho'ngchilik qilishdan boshqa Allohning qudratining alomatlaridan biror narsani inkor qilishga qodir emassizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Ular zaminda sayr qilib, ulardan ilgirkilarning oqibatining qanday bo'lganligini kuzatmadimi? Bulardan ularning soni ko'p edi. Zaminda kuch-quvvat va yodgorliklar, ya'ni uy imorat jihatda bulardan ustun edi. Ularning qo'lga keltirgan narsalari ularga asqatmadi. Ularga payg'ambarlari ro'shan mo'jizalar bilan kelganda o'zlarida bor ilm bilan faxrlanib, payg'ambarlarni inkor qildi va masxir qildi. Ularga o'zlari masxir qilgan va kelsa deb oldirgan azob nozil bo'ldi. Ular bizning azobimizni ko'rgan chaqda biz bir Allohga iymon etdik, biz burun Allohga sherik qilgan butlarni inkor qildik dedi. Bizning azobimizni ko'rgan chaqda aytgan iymonining ularga foydasi bo'lmadi. Bu ya'ni azobni ko'rganda aytgan iymonning foydali bo'lmasligi Allohning bandalari orasida tutgan yo'lidir. Bu chaqda kofirlar ziyon tortquchi bo'ldi. Sura G'afir 82, 83, 84, 85-oyat to'g'risida. İlgirkilerinin halidan ibret iliş to'g'risida. Allah Taala bu oyatlarda ilgirki zamonlarda payg'ambarlarni inkor qilgan ummatlarning holarini shu chaqda gerçi ular nihayet kuchlik, zaminda nurg'un yodgorliklarni qoldirgan va nurg'un pul mallarni to'plagan bo'lsa-mu, u narsalarni ularga Alloh Taala tarafidan tushgan azobdan hech narsaga dalil bo'la olmaganligini, u azobdan zarrachilikmi narsani to'sib qola olmaganligini ini xabar qildi. Chunki payg'ambarlar ularga ro'shan bayonlarni, aniq dalil faktlarni ilib kelgan chaqda ular payg'ambarlarga parvo qilmadi va ularni qabul qilmadi. Ular o'zlarining xato gumoni bo'yicha o'zlarini bilimlik chaqlab payg'ambar ilib kelgan dalil faktlardan o'zlarini behojat hisobladi. Mujohid payg'ambarni inkor qilganlar biz ulardan bilimlik, o'lgandan keyin hargiz tirilmaymiz, biz hargiz azobga duchor bo'lmaymiz dedi. Sudi ular nodonlikdan o'zlarini bilimlik chaqlab faxrlanguchilardan bo'lishdi deydi. Shuning bilan ularga Allohning qattiq azobi keldi. Ular o'zlari masxir qilgan va kelsi deb oldirgan azob nozil bo'ldi. Ya'ni ular azob bütün etrafdan o'rib oldi. Ular dunyo chaqlarida bu azobning kelishini inkor qildi va uning yuz berishini yiroqsiz hisoblaydi. Ular bizning azobimizni ko'rgan chaqda, ya'ni ular azobning o'zlari kelganligini o'z ko'zlari bilan ko'rgan chaqda biz bir Allohga iymon etdik, biz burun Allohga sherik qilgan butlarni inkor qildik dedi.
Ya'ni ular Allohning bor va birligini iqror qildi va Allohga sherik qilgan butlarni inkor qildi. Lekin bu vaqt qutulg'il bo'ladigan, o'zini aytish foyda beradigan vaqt emas. Bu Firavnning suv g'arq bo'layotgan chaq degan mono so'ziga o'xshaydi. Iymon etdimki, Isroil avlodi iymon etgan ilohdan g'ayri iloh yo'qdir. Men musulmonlardanman. Yunus surasi 90-oyatning bir qismi. Alloh taolo uning javoban bunday dedi: Hayatdan umidini uzganingda endi iymon etamsan, ilgari Allohga osiylik qilgan va buzg'unchilardan bo'lgan eding. Yunus surasi 91-oyat. Ya'ni Alloh uning aytgan iymonni qabul qilmadi, chunki Alloh Musa alayhisalomning tövendagi duosini ijobat qilgan edi. Ularning dillarini qattiq qilgan. Shuning bilan ular iymon etmay qattiq azobni ko'rsin. Yunus surasi 88-oyatning bir qismi. Bizning azobimizni ko'rgan chaqda aytgan iymonning ularga foydasi bo'lmadi. Bu ya'ni azobni ko'rganda aytgan iymonning foydali bo'lmasligi Allohning bandalari orasida tutgan yo'lidir. Bu chaqda kofirlar ziyon tortquchi bo'ldi. Ya'ni bu Allohning azobini ko'rganda tavba qilgan barliq odamlarga umumiy bo'lib, bu chaqda qilgan tavbaning qabul qilinmaydiganligiga keskin hukmdir. Imom Ibn Majah bu vaqtda mundaq hadis rivoyat qilgan: Biror banda sakratga tushib qilishdan burun tavba qilsa, Alloh haqiqatan uning tavbasini qabul qiladi. Ya'ni u odam sakratga tushib qolganda, jon bo'g'ziga yetganda, jon olg'uchi farishtalarni o'z ko'zi bilan ko'rgan chaqda tavba qilsa, bu vaqt qilgan tavba hargiz qabul qilinmaydi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: Bu chaqda kofirlar ziyon tortquchi bo'ldi. Alloh taologa shukrlar bo'lsin. Shuning bilan G'ofir surasining tafsiri tugdi. Jimi hamdu sana Allohga xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. Fussilat surasi Makkadan nazil bo'lgan 54 oyat. Nəhayət şəfqətli və mehriban Allah'ın ismi ilə başlayman. Hamim. Bu nəhayət şəfqətli, mehriban Allah tərəfindən nazil qılınğan vəhiydir. Ayətləri oçuq bayan qılınğan kitabdır. Bildiğin qavm üçün nazil bolğan ərəbçə Qur'andır. Müminlərə cənnət bilən xuş xəbər bərugçi, kafirlərni dozaq bilən agahlandırıqçıdır. Ular yəni müşriklərinin tolusu onun ayətlərini fikir qilishdən yüz ördü. Ular onunğa qulaq salmaydı. Ular peyğəmbərə bizning dillərimiz sən bizni dəvət qılğan nərsələrdən pərdələnən. Qulaqlarımız eğir. Sən bilən bizning aramızda pərdə, yəni dini cəhətdə oxşamaslıq var. Sən öz işini qıl. Biz mi həqiqətən öz işimizni qılaylı. Yəni sən mi öz dinin bilən bol, biz mi öz dinimiz bilən bolaylı deydi. Sura Fussilat 1, 2, 3, 4, 5 ayət doğrusida. Qur'onning sifati və onun yüz öyrəkçilərinin sözləri doğrusida. Hamim. Bu nəhayət şəfqətlik, mehriban Allah tərəfindən nazil qılınğan vəhiydir. Yəni Qur'on nəhayət şəfqətlik və mehriban Allah tərəfindən nazil qılınğandır. Allah bu vaxt mundaq deydi: Aytqin ki, Qur'onni Cibril müminlərinin imanını müstəhkəm qilish üçün musulmonlarga hidoyat va xush xabar qilib, Parvardigoring huzuridan rostchilik bilan nazil qildi. Nahl surasi 102-oyat. Shubsizki, Qur'on olimlarning Parvardigori tarafidan nazil qilingandir. Agahlandırıcılardan bo'lishing uchun ishonchlik Cibril uni sening qalbingga elib tushdi. Shuara surasi 192, 193, 194-oyatlar. Ayetleri ochiq bayon qilingan kitobdir. Ya'ni uning ma'nolari ro'shan bayon qilingan, hukmlari mukammal hikmat bilan tuzilgan kitobdir. Arabcha Qur'ondir. Ya'ni u ro'shan, ochiq arabcha Qur'on bo'lib, mazmunlari tafsili, so'zliklari ochiq, tushunish oson bo'lgan kitobdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Bu hikmat bilan ish qiluvchi hammadan xabardor Alloh tarafidan nazil bo'lgan oyatlarning tuzilishi puxta, aqida, ahkam, vaz qissalar tafsili bayon qilingan kitobdir. Hud surasi 1-oyat. Ya'ni so'zi va ma'nosi jihatda mo'jiz xarakterli bir kitobdir. Uningga oldidanmi, orqasidanmi, ya'ni hech qanday tarafidan
Batıl yüzlenmeydi. O hikmet bilen iş kılgıcı medhiyaga layık Allah tarafidan nazil kılıngandır. Fussilet suresi 42. ayet. Bildiğin kavim için nazil bolgan. Yani bu kitapның roşen ve uçuk bayan ikenligini fakat ilimde toşqanlar biladi. Müminlerge cennet bilen xush xabar berguchidir. Kafirlarni do'zax bilan ogohlantiruvchidir. Yani o bir tarafdan müminlerge cennet bilan xush xabar berdi. Yani bir tarafdan kafirlarni do'zaxdan ogohlantirdi. Ular yani müşriklarning to'lisi uning ayetlerini fikir qilishdan yuz o'rdi. Ular onunğa quloq salmaydi. Yani Kur'an şundaq roşen ochiq bayon qilingan tursumu Quraysh kishilarining to'lisi uningdan hech narsa tushunmaydi. Ular payg'ambarga bizning dillarimiz sen bizni da'vat qilgan narsalardan perdelengen, yani dillarimiz o'ralgan g'alab ichida. Shunga bizga da'vat kar qilmaydi, quloqlarimiz eg'ir. Yani sen bizni da'vat qilgan narsani anglashdan gastur. Sen bilen bizning aramızda perde, yani dini cihette o'xshmaslik bor. Şun sen degan narsa bizga yetib kelmaydi. Yani haq gapni anglamaymiz. Sen öz ishingni qil, bizmi haqiqatan öz ishimizni qilaylik. Yani senmi öz dining bilan bol, bizmi öz dinimiz bilan bo'laylik deydi. Yani senmi öz diningga amal qil, bizmi öz dinimizga amal qilamiz. Biz sana ergashmaymiz deydi. Bismillahirrahmanirrahim. Sen o müşriklarga men sizlarga o'xshash insonman, menga ilahinglar bir ilahdir deb vahiy qilindi. Onunğa iman ve taat ibadet bilen yüzlaninglar ve onundan mağfiret tilanglar degin. Müşriklar g'avoy. Ular zakat bermeydi, ahiretke ishonmaydi. Iman etgan ve yaxshi amallarni qilganlarga albatta uzluksiz savob beriladi. Sura Fussilat 6, 7, 8. ayet to'g'risida. Tevhidga chaqirish to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: "Ey Muhammad, haqni inkar qiluvchi ana shu mushriklarga aytqinki, men sizlarga o'xshash insonman. Menga ilahinglar bir ilahdir deb vahiy qilindi. Yani o ilah sizlar cho'qinayotgan butlar, shiriklar ve tarqoq parvardigarlar emas. Allah faqat bir ilahdir. Onunğa iman ve taat ibadet bilen yüzlaninglar. Yani Allah sizlarni payg'ambarlarning tili orqali buyurgan bo'yicha Allah Taalaga ixlos bilan ibadat qilinglar ve onundan ilgirki gunohinglar uchun mag'firat tilanglar." Müşriklarga vay, yani ular halak bo'lsin. Ular zakat bermeydi. Ali ibn Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu ayet haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Yani ular Allah Taaladan başqa hech ilah yo'q deb guvohlik bermeydi. İkramamı muşnunga o'xshash dedi. Allah Taala bu vaqt mundaq degan: "Ruhni pak qilgan odam cho'qim murodiga yetadi. Nafsni kufri va fisqi fujur bilan kabisgan odam cho'qim naumid bo'ladi." Shams surasi 9-10 oyatlar. Kufrdan va gunohdan pak bo'lgan odam maqsadiga yetdi. O Parvardigorning nomini yod etdi, ondan namoz o'qidi. A'lo surasi 14-15 oyatlar. Onunğa kufrdan ve günahlardan pak bo'lishni xohlamsan degin. Naziat surasi 18 oyat. Bu yerda tafsir qilinayotgan oyatdagi zakat degan so'zdan nafsni razil axloqlardan paklash ko'zda tutiladi. Eng muhim nafsni shirkdan paklashdir. Malning zakati faqat u malni haromdan paklaganligi uchunla zakat, ya'ni paklovchi deb atalgan. Zakatni ado qilish u malning ziyoda bereketlik, foyda manfaatlik bo'lishi va uni taat ibodat yo'lida ishlatishda muvaffaqiyatli bo'lishi uchun vosita bo'ladi. Qatada mundaq deydi: ular mallarining zakatini bermaydi. Bu so'z ko'p sondagi tafsirshunoslarning qarshisida u oyatlarning ochiq ma'nosidir. Ibn Jarir mush qarashni to'g'ri deb qaragan, lekin bu qarash toza qanoatlanlik emas. Chunki bir necha odamning aytishicha zakat Madinaga qilingan hijratning 2-yili farz bo'lgan. Bu oyat bo'lsa Makkada nazil bo'lgan. Lekin sadiqning asli ma'nosi zakat bo'lishimi ehtimoldan yiroq emas. Payg'ambar alayhissalom payg'ambarlikni yetkazishning dastlabki mezgilida sadiq berishga buyurilgan edi. Alloh taolo
Bu vaqtda bundaq deydi: Mevaning usulini yiqqan kunda, ya'ni yiqqan vaqtda uning o'shirsini ado qilinglar. An'am surasi 141-oyatning bir qismi. Ammo zakat bo'lsa, mol-mulk muayyan o'lcham va ma'lum miqdorga yetganda berildi. Uning tafsiloti Madinada bayon qilingan. Bundaq qilish sadaqa bilan zakatning arsini birlashtirish bo'lib hisoblanadi. Namozmi xuddi shundoq bo'lgan. Asl namozni kun chiqish va kun o'ltirishdan burun o'qish payg'ambarlik boshlanishining dastlabida farz edi. Alloh taolo hijratdan 1,5 yil ilgari Isro kechasi payg'ambari Muhammad alayhisalomga 5 vaqt namozni farz qildi. Shuningdek keyin tadrijiy holda namozning shartlari, arkonlari va namozga aloqador ishlarni tafsili bayon qildi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga albatta o'zliksiz savob beriladi. Bu haqda Mujohid va boshqalar mundaq dedi: Ularga uzilib qolmaydigan, to'xtab qolmaydigan savob beriladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Ular, ya'ni yaxshi amallarni qilgan mu'minlar jannatda mangu qoladi. Kahf surasi 3-oyat. Bu ular qilingan uzilib qolmaydigan in'omdir. Hud surasi 108-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Sen ularga sizlar zaminni 2 kunda yaratgan Allohni inkor qilamsizlar va uningga sherik keltiramsizlar. O alemlarning parvardigoridir degin. O zaminning ustida nurg'un tog'larni yaratdi. Zaminni bereketli qildi. Ahli zaminning rizqini belgiladi. Zaminni yaratish bilan aholisining rizqini belgilashni kam ziyodasiz barobar 4 kunda tamomladi. Zaminning va uningdagi narsalarning yaratilish muddatini so'rg'uvchilar uchun bu javobdir. Ondan u osmonni yaratishga yuzlandi. Halbuki u tuman holatida edi. Osmon bilan zaminga ixtiyoriy yoki ixtiyorsiz holda kelinglar. Ya'ni amrni qabul qilinglar. Ya'ni amrimni qabul qilinglar dedi. Ikkisi ixtiyoriy keldi dedi. Allah 7 osmonni 2 kunda yaratdi. Har osmonning ishini o'ziga bildirdi. Ya'ni har osmonning ehtiyojli ishlarini o'rinlashtirdi. Eng tovanki osmonni yulduzlar bilan zinnatladik va qo'g'didik. Bu ana shu g'olib, hammani bilguchi Allohning taqdiridir. Sura Fussilat 9, 10, 11, 12-oyat to'g'risida. Koinotni yaratishning ba'zi tafsilotlari to'g'risida. Bu Alloh taolaning har narsaning yaratquchisi, har narsaga g'olib va har narsaga qodir turliq mushriklarning Alloh taolaga boshqa narsalarni qo'shib cho'qindiganligi uchun zaminni 2 kunda yaratgan Allohni inkor qilamsizlar va uningga sherik keltiramsizlar. Ya'ni sizlar butlaringlarni Alloh taolaga o'xshash deb qarab va ularni Alloh bilan teng o'rinda qo'yib, ularni Alloh taolaga sherik keltirib ibodat qilamsizlar. O alemlarning parvardigoridir degan. Ya'ni shaylarni yaratquchi Alloh taolo jami alemlarning parvardigoridir. Bu oyatda Alloh taolaning shubsizki parvardigoringlar Alloh osmonlarni va zaminni 6 kunda, ya'ni 6 davrda yaratdi. A'rof surasi 54-oyatning bir qismi. Degan oyatining tafsiloti bor. Alloh taolo bu yerda zaminga xos narsalarni osmonga xos narsalardan ayirib bayon qildi. Allah dastlabda zaminni yaratganligidan xabar berdi. Chunki zamin asos va ul edi. Binokorlik asli ul bilan boshlandi. Ondan keyin o'g'zi bino qilindi. Alloh taolo bu vaqt mundoq degan: Allah yer yuzidagi hamma narsani sizlarning foydalanishinglar uchun yaratdi. Ondan osmonni yaratishga yuzlanib, uni qusursiz 7 osmon qilib tamomladi. Allah har narsani bilguchidir. Baqara surasi 29-oyat. Sizlarni yaratish mushkulmi yoki osmonlarni yaratish mushkulmi? Allah osmonni yaratdi. Uning egizligini yuksak qildi va kam kuchsiz qildi. Uning kechasini qop-qorong'u, kunduzni yop-yorug' qildi. Shuningdek keyin zaminni ahli zaminning turishiga loyiq qilib yoydi. Zamindan buloqlarni oqtirdi, o'simliklarni o'stirdi, tog'larni zaminda muqim qildi. Alloh taolo ularning hammasini sizlarning va hayvonlaringlarning foydalanishi uchun yaratdi. Naziat surasi
27-oyatdan 33-oyatgacha. Bu oyat zaminni yeyishning osmonni yaratishdan keyin bo'lganligini ko'rsatadi. Ammo zaminning osmondan boldir yaratilganligiga dalil bor. İmam Buxariyning bu oyatning tafsiri haqida qilgan rivoyatida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma bu masalaga javob bergan. İmam Buxoriy Said ibn Jubayrning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir odam Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning yiniga kelib mundoq dedi: "Men haqiqatan Qur'on oyatlarida zidlik borligini his qilib qoldim. Masalan, sur chilingan kunda ularning orasidagi tuqqanchilik mavjud bo'lmay qoladi, bir-birining ahvolini so'rashmaydi." Mü'minun surasi 101-oyat degan oyat bilan ular bir-biriga qarab munozirlashadi degan oyat o'ttirsida. Saffat surasi 27-oyat. Va ularning hamma a'zosi guvoh bo'lganlikdan Allohdan hech bir so'z yo'shira olmaydi. Nisa surasi 42-oyatning bir qismi degan oyati bilan Parvardigorimiz Alloh taolo bilan qasam qilamizki, biz mushrik bo'lmagan edik. An'am surasi 23-oyatning bir qismi degan oyat o'tirsa zidlik bor ekan. Bu oyatda ular mushrik bo'lganliklarini yo'shirdi. Ya'ni Alloh taolaning sizlarni yaratish mushkulmi yoki osmonni yaratish mushkulmi? Alloh osmonni yaratdi. Naziat surasi 27-oyat degan oyatida shundan keyin zaminni ahli zaminning turishiga loyiq qilib yoydi. Naziat surasi 30-oyatning bir qismi degan oyatchilik bo'lgan oyatlarda Alloh taolo osmonni zamindan burun yaratganligini tilga oldi. Ondan keyin sen ularga sizlar zaminni 2 kunda yaratgan Alloh inkor qilamsizlar degan oyatidan ixtiyoriy holda keldik degan oyatchilik bo'lgan oyatlarda zaminni osmondan burun yaratganligini tilga oldi dedi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma bu savollarga mundoq deb javob berdi: Sur chilingan kunda ularning orasidagi tuqqanchilik mavjud bo'lmay qoladi. Bir-birining ahvolini so'rashmaydi. Degan ahvol birinchi qitimliq sur chilinganda bo'ladi. Sur chilinganda osmonlardagi va zamindagi Alloh xalqandan boshqa mahluqotlarning hammasi o'ladi. Zumar surasi 68-oyatning bir qismi. Shu chaqda ularning orasidagi tuqqanchilik mavjud bo'lmay qoladi va bir-birining ahvolini so'rashmaydi. Undan keyin yana bir qitimliq sur chilinganda ular bir-biriga qarab munozirlashadi. Saffat surasi 27-oyat. Ammo Allohning ularning hamma a'zosi guvoh bo'lganlikdan Allohdan hech bir so'zni yo'shira olmaydi degan oyati bilan Nisa surasi 42-oyatning bir qismi. Parvardigorimiz Alloh taolo bilan qasam qilamizki, biz mushrik bo'lmagan edik. An'am surasi 23-oyatning bir qismi degan oyat haqidagi masalaga kelsak, Alloh taolo haqiqatan ixlosmand odamlarning gunohlarini mag'firat qiladi. Buni ko'rgan mushriklar, "Kelinglar, biz mushrik bo'lmagan edik" deydi. Ondan Alloh taolo ularning ig'zlarini pechatlaydi, ularning qo'llari qilmishlarini so'zlaydi. Shu vaqtda ularning Alloh taoladan hech qanday so'zni yo'shira olmaydiganligi ma'lum bo'ladi. Ham shu chaqda kafirlar qiyomatning dahshatini ko'rganda dunyodagi cheg'imizda musulmon bo'lgan bo'lsaqcho deb armon qiladi. Hijr surasi 2-oyat. Alloh taolo zaminni 2 kunda yaratdi. Ondan osmonni yaratishga yuzlanib, yana 2 kunda uni qusursiz 7 osmon qilib yaratdi. Ondan zaminni yoydi. Uni yeyish deganlik, uningdan suv chiqarish, o'chib o'stirish, tog'larni, qumliqlarni, barliq jonsiz narsalarni, tubiliklarni va osmon bilan zamin o'rtasidagi boshqa barliq narsalarni, ya'ni 2 kunda yaratishdan iboratdir. Ya'ni shu Alloh taolaning shuningdan keyin zaminni ahli zaminning turishiga loyiq qilib yoydi. Naziat surasi 30-oyat degan oyatining ma'nosidir. Allohning sizlar zaminni 2 kun yaratgan Allohni inkor qilamsizlar degan oyatiga kelsak, Alloh taolo zaminni va zaminda bor bo'lgan barliq narsalarni 4 kunda yaratdi. Osmonlarni 2 kunda yaratdi deganlik bo'ladi.
Shak shubsizki Alloh taolo qilmoqchi bo'lgan ishini eng to'g'ri ravishda qiladi. Senda hargiz Qur'onda ixtilof bor degan tuyg'u bo'lmasin. Haqiqatan Qur'onning hammasi g'olib va ulug' Alloh tarafidan nozil qilingandir. Sizlar zaminni 2 kunda yaratgan Allohni inkor qilamsizlar. Ya'ni Alloh taolo yakshanba va dushanba kun yaratdi. U zaminning ustida nurg'un tog'larni yaratdi. Zaminni barakatli qildi. Ya'ni zaminni boyliqlarni o'ziga jam qilgan, urug' chassa unadigan, ko'chat tiksa tutilgan qilib barakatli yaratdi. Ahli zaminning oziq-tulikini belgiladi. Ya'ni zamin ahlining ehtiyoji bor rizqlarni ziroat teriydigan, ko'chat tikadigan o'rinlarni belgiladi. Bularni seshanba va chorshanba kunni qildi. Bu 2 kun ilgirki 2 kun bilan jami 4 kun bo'ladi. Shuning uchun Alloh taolo mundoq deydi: zaminni yaratish bilan aholisining rizqini belgilashni kam ziyodasiz barobar 4 kunda tamomladi. Zaminning va uningdagi narsalarning yaratilish muddatini so'rg'uvchilar uchun bu javobdir. Ya'ni zaminning va uningdagi narsalarning yaratilish muddatini so'rab bilguvchilar uchun aniq javobdir. Ikrama va Mujohid Alloh taolaning ahli zaminning rizqini belgiladi degan oyat haqida mundoq dedi: Alloh taolo har bir yerda boshqa yerda chiqmaydigan narsani qildi. Masalan, to'n tikadigan esilroq Yamandan chiqadi. Eng esil xurmo Nishapurdan chiqadi. Kiyim tikadigan nafisroq Raydan chiqadi. Ibn Abbos, Qatada va Sudi qatorliqlar Alloh taolaning zaminni yaratish bilan aholisining rizqini belgilashni kim ziyodasiz barobar 4 kunda tamomladi. Zaminning va uningdagi narsalarning yaratilish muddatini so'rg'uvchilar uchun bu javobdir degan oyat haqida mundoq dedi. Ya'ni bu zaminning va uningdagi narsalarning yaratilish muddatini so'rashni xohlagan odam uchun javobdir. Ibn Zayd bu oyat haqida mundoq dedi: Alloh taolo o'z irodasi bo'yicha bir odamning rizqini yoki hojatini shu odamga tushlik qilib kam ziyodasiz yaratdi. Haqiqatan Alloh taolo u odamning nimaga ehtiyoji bo'lsa, shuni belgiladi. Ulamolar Ibn Zaydning bu so'zini Alloh taolo sizlarga so'rgan narsanglarning hammasini berdi. İbrahim surasi 34-oyat degan oyatida ifodalandi dedi. Ondan u osmonni yaratishga yuzlandi. Halbuki u tuman holatida edi. Bu tuman zamin yaratilgan chaqda suvdan o'rlagan par edi. Osmon bilan zaminga ixtiyoriy yoki ixtiyorsiz holda kelinglar, ya'ni amrimni qabul qilinglar dedi. Ya'ni ixtiyoriy yoki ixtiyorsiz holda buyruqimni qabul qilinglar, irodam bo'yicha harakatga kelinglar dedi. İkilisi ixtiyoriy keldik dedi. Ya'ni ular balki sening bizning ustimizda yaratmoqchi bo'lgan farishtalar, jinlar va insonlardan iborat hammamiz ixtiyoriy holda itoatmanlik bilan sening buyruqingni qabul qilamiz dedi. Allah 7 osmonni 2 kunda yaratdi. Ya'ni payshanba va juma kundan iborat 2 kunda 7 osmonni yaratishni tamomladi. Her osmonning ishini o'ziga bildirdi. Ya'ni har osmonga ehtiyojli ishlarini o'rinlashtirdi. Ya'ni har osmonda farishtalar ehtiyojli bo'lgan o'rinni va uningga Allohdan boshqa hech kim bilmaydigan shaylarni o'rinlashtirdi. Eng tuvangi osmonlarni yulduzlar bilan zinnatladik. Ular zamin ahliga nur beradigan yorug' yulduzlardir va qo'g'didik. Ya'ni farishtalarning so'zlarini shaytonlarning o'g'irliqcha anglavishidan muhofazat qildik. Bu ani shu g'olib, hamman bilguchi Allohning taqdiridir. Ya'ni hamma narsaning ustidan g'olib bo'lguchi, butun mahluqotlarning harakatlik va harakatsiz holatini bilib turguchi Allohning o'rinlashtirishidir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar ular bu bayonlardan keyin iymondan yuz o'rsa, sen ularga sizlarni Od va Samud qavmlarining beshiga kelgan azobga o'xshash azobdan ogohlantirman degin. Öz vaqtida ularga oldi keynidan, ya'ni hamma tarafdan payg'ambarlar kelib, bir Allohdan boshqaga ibodat qilmanglar desa, ular agar Parvardigorimiz xolisa cho'qim farishtalarni tushirgan bo'ladi. Biz sizlarning payg'ambarlaringizni haqiqatan inkor qilamiz dedi. Od bo'lsa zaminda Allohning bandalari Hud va uning bilan iymon etganlarga haqsiz ravishda yo'g'onchilik qildi. Ular kuch-quvvatda bizdan kim ortiq dedi. Ular o'zlarining yaratgan Allohning kuch-quvvatda o'zlaridan ustun ekanligini bilmadimi?
Ular bizning oyatlarimizga inkor qildi. Ularga bu dunyoda har qilg'uchi azobni tetishimiz uchun shu kunlarda qattiq sovuq shamolni avatdiq. Oxiratning azobi texmo har qilg'uchidir. Ular azobni dabi qildigan yordamga erisholmaydi. Samudga bo'lsa to'g'ri yo'lni ko'rsatdik. Ular hidoyatdan kupurliq, ya'ni gumrohlikni ortiq bildi. Qilmishlari tufaylidan ularni har qilg'uchi chaqmoq azobi halok qildi. Iymon etganlarni va taqvodorlarni, ya'ni Solih alayhissalom bilan uning ergashganlarni azobdan qutqizdik. Sura Fussilat 13, 14, 15, 16, 17, 18 oyat to'g'risida. İnkar qilg'uvchilarni ogohlantirish va ularga Ad, Samud qavmining qissasini eslatish to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: "Ey Muhammad, sen elib kelgan haqni inkar qilgan. Ani shu mushriklarga aytdingki, agar sizlar men Allohning dargohidan elib kelgan haqdan yuz o'rsanglar, men haqiqatan sizlarni ilgirki payg'ambarlarni inkar qilgan ummatlarga tushgan Allohning qattiq azobining sizlarga tushib qilishidan ogohlantiraman. Ya'ni sizlarni Ad va Samud qavmlarining beshiga kelgan azobga o'xshash azobdan ogohlantiraman. Ya'ni shakl va qilmish jihatda Ad va Samud qavmlariga o'xshagan qavmlarning beshiga kelgan azobdan ogohlantiraman. O'z vaqtida ularga oldi keynidan, ya'ni hamma tarafdan payg'ambarlar kelib, ya'ni payg'ambarlar ogohlantirish uchun kelgan edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: "Ey Muhammad, Adning qarindishi, ya'ni Hud alayhissalomning o'z qavmi bilan bo'lgan qissasini bayon qilgan. O'z vaqtida u Ahqof degan yerdagi qavmni Allohning azobidan ogohlantirdi. Uningdan, ya'ni Huddan ilgari va uningdan keyin nurg'un payg'ambarlar o'tdi." Ahqof surasi 21-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo ularning yurtlariga qo'shni bo'lgan yurtlarga ularni yolg'iz, hech sheriki yo'q Alloh taologa ibodat qilishga buyuradigan jannat bilan xushxabar berdigan. Do'zax bilan ogohlantiradigan payg'ambarlarni avatdi. Ular Alloh taoloning dushmanlariga tushgan azobni, do'stlariga inom qilgan nozik ne'matlarni ko'rdi. Shundoq turuqliq ular iymon etmasdan va payg'ambarlarni tasdiq qilmasdan, balki ularni inkor qildi. Ular elib kelgan dalil isbotni inkor qildi. Ham undaq dedi: "Agar Parvardigorimiz xolisa cho'qim farishtalarni tushirgan bo'ladi. Ya'ni agar Alloh taolo payg'ambarlarni avatsa, ular albatta Alloh taoloning dargohidagi farishtalardan bo'ladi. Ey insonlar, biz sizlarning payg'ambarliginglarni haqiqatan inkor qilamiz. Ya'ni biz sizlarga ergashmaymiz. Sizlar bizga o'xshash insonsizlar." Ad bo'lsa zaminda Allohning bandalari Hud va uning bilan iymon etganlarga haqsiz ravishda yo'g'onchilik qildi. Ya'ni ular zaminda fitna fasod terdi, Allohning amriga qarshi chiqdi va osiylik qildi. Ular kuch-quvvatda bizdan kim ortiq dedi. Ya'ni ular o'zlarining tan qurilishining qobil, kuch-tunkir ekanligi bilan maqtandi. Ular o'z kuch-quvvati bilan Allohning azobidan qutulib qolamiz deb o'ylashdi. Ular o'zlarini yaratgan Allohning kuch-quvvatda o'zlaridan ustun ekanligini bilmadimi? Ya'ni ular kimga dushmanlik e'lon qilayotganligi haqida o'ylanmaydi. Ularning qarshilashayotgani buyuk Allohdir. U barliq shaylarni yaratdi. U shaylarda bo'lgan kuch-quvvatni Alloh taolo ato qildi. Allohning azobi qattiqdir. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: "Osmonni qudrat bilan barpo qildik. Biz haqiqatan qudratlikmiz." Zariyat surasi 47-oyat. Ular g'olib Allohga dushmanlik e'lon qildi. Oyatlarini inkor qildi va payg'ambarlariga osiylik qildi. Ularga bu dunyoda har qiluvchi azobni tetishimiz uchun shu kunlarda qattiq sovuq shamolni avatdiq. Tafsirshunoslarning ba'zisi u qattiq chiqadigan shamol dedi, ba'zisi qattiq sovuq shamol dedi. Ya'ni ba'zisi qattiq gurkiraydigan shamol dedi. Amaliyotda u shamol yuqorida deyilgan sifatlarning hammasi tepildigan shamoldir. Ularga berilgan azobning ular mag'rurlangan kuch-quvvatning tipidan bo'lishi uchun u shamol qattiq kuchli va qattiq sovuq edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ad bo'lsa haddidan ziyoda qattiq va sovuq bo'ron bilan halok qilindi." Haqqa surasi 6-oyat. Ya'ni qattiq sovuq va odamni bearam qilib
qattiq gurkiraydigan bo'ron bilan ularni halok qildik. Shu kunlarda yana Alloh taolo ularga shumliqi uzilib qolmaydigan qattiq shamolni 7 kecha 8 kunduz uzildirmay aprida qildi. Haqqa surasi 7-oyatning bir qismi. Alloh taolo bu vaqtda yana mundaq deydi: Shubsizki ularni biz shumliqi uzilmaydigan shu kunda. Qamar surasi 19-oyatning bir qismi. Sovuq bo'ron avatib halok qildik. Ularga bu azob shu kunda boshlandi va bu shumliq ularga 7 kecha 8 kunduz uzilmay davom qildi. Haqqa surasi 7-oyatning bir qismi. Oxirda ulardan hech kimni qoldirmay yo'qotdik. Ularga bo'lgan bu dunyodagi xorliq oxiratning azobi bilan tutashdi. Shuning uchun Alloh mundaq deydi: Ularga bu dunyoda xor qiluvchi azobni tetishimiz uchun shu kunlarda qattiq sovuq shamolni avatdik. Oxiratning azobi texmo xor qiluvchidir. Ya'ni bu azob ularni qattiq xorlaydi. Ular bu azobni dabiy qildigan yordamga erisholmaydi. Ya'ni ular xuddi dunyoda yordamga erisholmagandek oxiratda erisholmaydi. Ularni Allohning azobidan saqlaydigan saqlovchi va ulardan azobni dabiy qildigan yordamchi bo'lmaydi. Samudga bo'lsa to'g'ri yo'lni ko'rsatdik. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Abu Aliya, Said ibn Jubayr, Qatada, Sudi va Ibn Zayd qatorliqlar bu oyatning ma'nosi haqida ularga to'g'ri yo'lni bayon qildik dedi. Savri ularni to'g'ri yo'lga da'vat qildik dedi. Ular hidoyatdan ko'rliq, ya'ni gumrohlikni ortiq bildi. Ularning payg'ambari Salih alayhisalomning til orqali ularga haqni ko'rsatdik va ochiq bayon qildik. Ular Salihga qarshilik qildi, uni inkor qildi. Ular Salih alayhisalomning rost payg'ambar ekanligiga mo'jiza va alomat qilib avatilgan Alloh taolaning tug'isini o'ltirdi. Qilmishlari tufaylidan ularni xor qiluvchi chaqmoq azobi halok qildi. Ya'ni payg'ambarini inkor qilganligi va mo'jizadan tanganligi uchun Alloh taolo ularga jahonni zilzilaga solgan qattiq ovoz bilan tavratguchi xor qiluvchi azob oqibatni avatdi. Iymon etganlarni va taqvodorlarni, ya'ni Salih alayhisalom bilan uning ergashganlarni azobdan qutqizdik. Ya'ni ularning orasidan iymon etganlarga hech qanday yomonlik yoki zarar yetmadi. Balki ular Alloh taologa taqvodorlik qilganlik uchun Alloh taolo ularni payg'ambari Salih alayhisalom bilan birga qutqizdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga biz shaytonlardan do'stlarni musallat qildik. Ular, ya'ni shaytonlar ularga oldi keyindagi narsalarni, ya'ni ularning hozirgi va kelgusidagi qabih amallarini chiroyli ko'rsatdi. Ularga ulardan ilgari o'tgan insonlardan va jinlardan bo'lgan gunohkor shaqiy ummatlar qatorida azob so'zi tegishli bo'ldi. Chunki ular ziyon tortquchilar edi. Kofirlar bu Qur'onga quloq solmanglar, uni ilishtirib o'tinglar, sizlar g'alaba qilishinglar mumkin deydi. Biz kofirlarga cho'qim qattiq azobni tetitimiz. Biz ularning yomon qilmishlariga eng qattiq jazo beramiz. Allohning dushmanlariga beriladigan jazo ana shu do'zaxdir. Ularning mangulik turadigan joyi do'zaxdir. Bizning oyatlarimizni inkor qilganliklari uchun ularga shunday jazo berildi. Kofirlar Parvardigorimiz insonlardan va jinlardan bizni ozdirganlarni bizga ko'rsatgan. Ularning eng xorlardan bo'lish uchun ularni oyoqlarimizning ostida chaylaymiz deydi. Sura Qasas, Sura Fussilat 25, 26, 27, 28, 29 oyat to'g'risida. Mushriklarning do'stlarining yomon ishlarini ularga chiroyli qilib ko'rsatganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mushriklarni o'zi gumroh qilganligini tilga oldi. Ana shu Alloh taolaning irodasidir. Alloh taolaning o'rinlashtirishi va qudratidir. Alloh taolo ishlarini hikmat bilan qilg'uchidir. U mushriklarga insonlar va jinlarning shaytonlaridan do'stlarni musallat qildi. Ular, ya'ni shaytonlar oldi keyindagi narsalarni, ya'ni ularning hozirgi va kelgusi qabih amallarini chiroyli ko'rsatdi. Kelgusiga nisbatan ular o'zlarini faqat yaxshi ish qilguvchilar deb hisobladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Kimga mehribon Allohni yod etishdan, ya'ni Qur'ondan yuz o'raydigan, biz uningga shaytonni musallat qilamiz. Shayton uni vasvas qiladi. Shayton uningga hamisha hamroh bo'ladi.
Şək şübhəsizki şeytanlar ularni, ya'ni ozg'un kuffarlarni to'g'ri yo'ldan to'sidi. Ular bo'lsa o'zlarini to'g'ri yo'lda deb gumon qiladi. Zuhruf surasi 36-37-oyatlar. Ularga ulardan ilgari o'tgan insonlardan va jinlardan bo'lgan gunohkor shaqiy ummatlar qatorida azob so'zi tegishli bo'ldi. Ya'ni mushriklarga ulardan ilgari o'tgan insonlardan va jinlardan bo'lgan gunohkor shaqiy ummatlarga tegishli bo'lgan azob so'zi tegishli bo'ldi. Chunki ular ziyon tortquchilar edi. Ya'ni mushriklar va ilgirki ummatlar ziyonkorlikda va halokatda barobar bo'ldi. Kuffarlarning bir-birini Qur'onni tangshimaslikqa tavsiya qilishi va uning jazosi to'g'risida. Kafirlar bu Qur'onga quloq solmanglar deydi. Ya'ni ular Qur'onga itoat qilmaslikqa, Qur'onning buyruqlariga bo'ysunmaslikqa o'zaro tavsiya qilishdi. Uni elishtiruvtinglar. Ya'ni agar Qur'on o'qilsa, uning quloq solmanglar. Mujahid bu oyatning ma'nosini payg'ambar alayhisalom Qur'on o'qigan chaqda isqirtish va uningga gap qilish orqali Qur'onni elishtiruvtinglar deganlik bo'ladi dedi. Qurayshlar shunday qiladi. Sizlar g'alaba qilishinglar mumkin. Mana bu ana shu nadon kafirlarning va ularning yo'lini tutganlarning Qur'on ting'ishigan chaqdagi holatlaridir. Shuning uchun Alloh taolo mu'minlarni uning dil aksini qilishga buyurib mundaq dedi. Allah'ın rahmetiga erishinglar uchun Qur'on o'qilgan chaqda uni diqqat bilan anglanglar va jim turinglar. Ya'ni so'z qilmanglar. Ondan keyin Alloh taolo Qur'onni Allah'ın rahmetiga erishinglar uchun Qur'on o'qilgan chaqda uni diqqat bilan anglanglar va jim turinglar. Ya'ni so'z qilmanglar. A'raf surasi 204-oyat. Ondan keyin Alloh taolo Qur'onni g'alabaga erishtirganligi va uningga tajovuz qilgan kafirlardan intiqom olganligini bildirib mundaq dedi. Biz kafirlarga cho'qim qattiq azobni tetitimiz. Ya'ni ular Qur'onni anglagan vaqtda qo'llangan choralarining jazosi uchun biz ularga shundoq jazo beramiz. Biz ularning yomon qilmishlariga eng qattiq jazo beramiz. Ya'ni ularning yomon amallari va nachar qilmishlari uchun shundoq qattiq jazo beramiz. Allohning dushmanlariga beriladigan jazo ana shu do'zaxdir. Ularning mangulik turadigan joyi do'zaxdir. Bizning oyatlarimizni inkor qilganliklari uchun ularga shundoq jazo berildi. Kafirlar Parvardigorimiz insonlardan va jinlardan bizni ozdirganlarni bizga ko'rsatgan ularning eng xorlardan bo'lish uchun ularni oyoqlarimizning ostida chaylaymiz dedi. Sufyan Ali radhiyallohu anhuning bizni ozdirganlarni degan oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Ular Iblis va Adam alayhisalomning o'z qarindishini o'ldirgan bolasi Qobildir dedi. Sudi Ali radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Har qanday mushrik iblisni chaqirdi. Har qanday cho'ng gunoh ishlovchi Adam alayhisalomning bolasi Qobilni chaqirdi. Iblis shirkka doir har qanday yomon ishqa da'vat qilguchidir. Shirkdan to'van har qanday yomon ishqa Adamning birinchi bolasi Qobil da'vat qilguchidir. Imom Buxoriy payg'ambar alayhisalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir odam o'ldirilsa, uning qon qarzi Adamning birinchi bolasiga yuklandi. Chunki u odam o'ldirishni tunji qatim paydo qilgan kishidir. Ularning eng xorlaridan bo'lishi uchun ularni oyoqlarimizning ostida chaylaymiz. Ya'ni ularga qattiq azob bo'lishi va ularning do'zaxning eng ostinqi qavtiga tushishi uchun ularni oyoqlarimizning ostida chaylaymiz. A'raf surasida agashkuchilar Allohdan o'zlarini agashtiruvchilarga o'zlariga berilgan azobdan natijasi ortiq azob berishni so'rganligi bayon qilindi. Buningga javoban Alloh hammaga ikkasi azob beriladi, lekin sizlar azobning dahshatini bilmaysizlar deydi. A'raf surasi 38-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh ularning har birining qilmishi va buzg'unchiligiga loyiq azob oqibat berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Kafir bo'lganlarga va kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni dinidan to'sqanlarga ularning qilgan buzg'unchiliklari uchun azob ustiga azob qo'shib ziyoda azob qilamiz. Nahl surasi 88-oyat.
Bismillahirrahmanirrahim. Şübhəsizki Pərverdigarımız Allah'tır deganlar, ondan to'g'ri yo'lda bo'lganlarga farishtalar tushib, qo'rqmanglar, g'am qilmanglar. Sizlarga va'da qilingan jannat uchun xushal bo'linglar. Biz dunyoda, oxiratda sizlarning do'stlaringlarmiz. Jannatda sizlar uchun ko'nglinglar tortgan narsalarning hammasi va tilagan narsanglarning hammasi bor. Ular nihoyat mag'firat qiluvchi, nihoyat mehribon Alloh tarafidan berilgan ziyofatdir, deydi. Sura Fussilat 31-32 oyat to'g'risida. Alloh taoloni bor va bir deb bilish, to'g'ri yo'lda manganlarga berilgan xush xabarlar to'g'risida. Şübhəsizki Pərverdigarımız Allah'tır deganlar, ondan to'g'ri yo'lda bo'lganlarga, ya'ni Alloh taolaga ixlos bilan amal qilganlar va Alloh ularga yo'l qo'ygan ishlarda Alloh taolaga itoat qilganlarga. Ibn Jarir Said ibn Imronning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning yonida shubhasizki Parvardigorimiz Allohdir deganlarni, ondan to'g'ri yo'lda bo'lganlarga degan bu oyatni o'qidim. Abu Bakr Siddiq bu oyatdan Allohga hech narsani sherik qilmaganlar ko'zda tutiladi dedi. Asvad ibn Hilal radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu indikilarga shubhasizki Parvardigorimiz Allohdir deganlar, ondan to'g'ri yo'lda bo'lganlarga degan bu oyat to'g'risida qanday qaraysizlar dedi. Ular shubhasizki Parvardigorimiz Allohdir deganlar, ondan to'g'ri yo'lda bo'lganlarga deganlik, gunohdan saqlanganlarga deganlik bo'ladi dedi. Abu Bakr sizlar u oyatga haqiqatan to'g'ri ma'no bermadinglar dedi. Ular shubhasizki Parvardigorimiz Allohdir deganlar, ondan to'g'ri yo'lda bo'lganlarga deganlik, Alloh taoladan boshqa ilohga qarabmi qo'ymaganlar deganlik bo'ladi dedi. Mujahid, Ikrama, Sudi va bir qancha kishimi mushning o'xshash dedi. Imom Ahmad Sufyan ibn Abdullah Saqafining mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Allohning payg'ambari, men o'zimga ching tutqu qilgudek bir ishni deb bergan dedim. Payg'ambar alayhissalom Parvardigorimiz Allohdir degan, ondan to'g'ri yo'lda bo'lgin dedi. Men Allohning payg'ambari, mening qandoq amalni qilib silishimdan bek ansiraysan dedim. Payg'ambar alayhissalom tilining uchini tutib turib, buningdan bekrak ansirayman dedi. Bu hadisni Imom Tirmizi va Ibn Majah rivoyat qildi. Bu hadisni Imom Muslim va Nasa'iy Sufyan ibn Abdullah Saqafiydan mundaq rivoyat qildi. Men Allohning payg'ambari, menga islomda sendan keyin hech kimdan so'ramay amal qilgan so'zni deb bergan dedim. Payg'ambar alayhissalom Alloh taologa iymon keltirdim degan, ondan to'g'ri yo'lda mangan dedi. Farishtalar tushib, Mujahid, Sudi, Zayd ibn Aslam va uning o'g'li bu vaqtda mundaq dedi. Ya'ni ular jon uzayotgan farishtalar tushib, qo'rqmanglar deydi. Mujahid, Ikrama va Zayd ibn Aslam bu oyatning ma'nosi haqida, ya'ni sizlar kelayotgan oxiratning ishidan qo'rqmanglar deganlik bo'ladi dedi. G'am qilmanglar. Ya'ni sizlar orqanglarda qoldirgan bola chaqalaringlar, ayollaringlar, pul mol yoki qarz qatorliq dunyoning ishidan qayg'urmanglar. Biz haqiqatan sizlarga uni o'rnini to'ldirib beramiz. Sizlarga va'da qilingan jannat uchun xushal bo'linglar. Farishtalar ularga yomonliklarning oxirlashib, yaxshilikning kelganligidan bishorat berdi. Bara radhiyallohu anhuning rivoyat qilgan hadisda mundaq deb kelgan. Farishtalar haqiqatan mu'minning jinni olganda, "Ey pokjon, sen gullandirgan pok tandan chiqqin, sana tayyorlangan rohat farog'at va yaxshi rizq tarafga, senda rozi bo'lgan Parvardigor tarafga chiqqan" deydi. Ba'zi tafsirshunaslar mundaq deydi. Farishtalar haqiqatan ularning qishig'iga ular qabrlaridan chiqqan kuni tushdi. Ibn Abu Hatim Zayd ibn Aslamning mundaq deganligini rivoyat qildi. Farishtalar mu'minga vafot bo'lish oldida qabrisida va qabrisidan chiqarilgan chaqda xush xabar berdi. Bu so'z yuqoridagi hamma so'zlarning ma'nosini o'z ichiga olgan bo'lib, nihoyat yaxshi aytilgan ham amaliyotga uyg'un so'zdir.
Biz dünyada, ahiretdə sizlərlə dostlarınlarmız. Yəni möminlər ölüm kelgəndə pəriştilər onlara mındaq deydi. Biz dünyada sizlərlə dostlar idik. Allah'ın əmri bilən biz sizlərni doğru yol başlayırdıq. Qutuq ata qılıtdıq və qoğdayırdıq. Şundaqla ahirətdənmi biz sizlər bilən billə bolumuz. Biz sizlərni qəbirlərdəki və sur çilinğan çağdakı qorxunuşdan xatircəm qılımız. Qiyamet günü sizlərə asayişlik bağışlayımız. Sizlər bilən pilsərat kövrükdən birlə ötüb, sizlərni naz-nimetlik cənnətə yetkizimiz. Cənnətdə sizlər üçün ko'nglinlar tartqan narsalarning hammasi, ya'ni cənnətdə ko'nglinlar tartqan, ko'zinglar tushgan narsalardan sizlər xohlagan narsaning hammasi bor və tilgan narsalarning hammasi bor. Yani qanchalik talab qilsanglar, shunchalik erishsizlar. O narsalarning hammasi bor. Yani qanchalik talab qilsanglar, shunchalik erishsizlar. O sizlarning xohlaganinglar bo'yicha oldinglarda hozir bo'ladi. Ular nihoyat mag'firat qiluvchi, nihoyat mehribon Alloh tarafidan berilgan ziyofatdir deydi. Yani bu günahlarni mağfiret qilguvchi Allah tarafidan sizlarga berilgan ziyofatdir, mukofot va in'omdir. Alloh taolo sizlarga nihoyat mehribondir, chunki o gunohlaringlarni mağfiret qildi va sizlarga mehr shafqat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. O kunda Allah'ın düşmanları dozaqqa toplandi. Aldı arqısı yığılıb bolğucha to'xtatilib qo'yildi. Ular dozaqqa kelganda ularning quloqlari, ko'zlari va terillari ularning qilmishlari haqida guvohlik berdi. Ular o'zlarining terillariga "Nemishqa bizning ziynimizga guvohlik berdinglar?" deydi. Terillari har narsani so'zlatgan Alloh bizni so'zlatdi, u dastlabda sizlarni yaratdi. Uning dargohiga qaytarilasizlar deydi. Sizlar Dünyadaki çağınlarda qulqonlarının, közonlarının, terillaringlarning sizlarning zinonlarga guvohlik berishidan saqlanmagan idinglar. Yani yaman ishlarni qilgan chağınlarda rasvo bo'lishdan qo'rqib, kishilardan yo'shirgan idinglar. Vaholanki a'zolaringlarning sizlarning zinonlarga guvohlik berdiganligini gumon qilmagan idinglar. Lekin sizlar qilmishinglardan nurg'un ishlarni Alloh bilmaydi deb gumon qildinglar. Perverdigaranglarga qilgan ana shu qabih gumoninglar sizlarni halok qildi. Shuning bilan ziyon tortquchilardan bo'ldinglar. Agar ular azobga chidasa, chidamliqning foydasi yo'q. Do'zax ularning joyidir. Agar ular Allohdan rozilik tilasa, hargiz rozilikka erisholmaydi. Sur Fussilat 19, 20, 21, 22, 23, 24-oyat to'g'risida. Qiyomat kuni gunohkorlarning a'zolarining ularning zinaga guvohlik berdiganligi to'g'risida. O kunda Allohning dushmanlari dozaqqa to'plandi. Oldi orqasi yig'ilib bo'lg'icha to'xtatilib qo'yildi. Ya'ni Muhammad ana shu mushriklarga eslatkinki, ular dozaqqa to'plangan kunda azob farishtalari bo'lgan zabaniylar ularning bosh oxirini bir yerga yig'ib bo'lg'icha ular to'xtatilib qo'yildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Günahkarlarni ular chanqigan holda jahannamga haydaymiz. Maryam surasi 86-oyat. Ular dozaqqa kelganda, ya'ni ular dozaq ustida to'xtatilganda, ularning quloqlari, ko'zlari va terillari ularning qilmishlari haqida guvohlik berdi. Ya'ni ularning ilgari keyin qilgan amallaridan har bir harf chaqliq narsani yo'shirmasdan guvohlik berdi. Ular o'zlarining terillariga "Nemishqa bizning ziynimizga guvohlik berdinglar?" deydi. Ya'ni ularning a'zolari va terillari ularning ziyniga guvohlik bergan chaqda ular a'zolariga malomat qiladi. Shu vaqtda ularning a'zolari mundaq javob berdi: "Har narsani so'zlatgan Alloh bizni so'zlatdi. U dastlabda sizlarni yaratdi. Uning dargohiga qaytarilasizlar. Ya'ni Alloh va'dasiga xiloflik qilmaydi. Sizlarni himoya qilmaydi. Sizlar Alloh taolaning dargohiga qaytarilasizlar." Hafiz Abu Bakr Bazzar Anas Malik radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom bir kuni tabassum bilan kuldi.
Anda meni nima kulganligimni so'ramamsizlar dedi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, nima kulding?" dedi. Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Qiyomat kuni bandaning Parvardigori bilan mujodala qilganligidan hayron bo'ldim. U ey Parvardigorim, men zulm qilmaslikka va'da qilgan emasmidi?" deydi. Parvardigor shundoq va'da qilgan deydi. Banda men menga o'zimdan boshqa guvohchining guvohligini qabul qilmayman deydi. Alloh taolo mening va yaxshi yomonni yozadigan hurmatli farishtalarning guvohligi yetarli emasmi deydi. Banda o'z so'zini qayta takrorlaydi. Shuning bilan uning og'zi pechatlandi. Uning a'zolari uning qilmishlarini so'zlaydi. U Allohning rahmatidan yiroq bo'linglar, men sizlarni deb janjallashgan edim deydi. Bu hadisni Ibn Abu Hatim, Muslim va Nasa'iy qatorliqlarmi rivoyat qilgan. Ibn Abu Hatim Abu Burdiddin Abu Musaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kafir bilan munofiq hisob berish uchun chaqiriladi. Parvardigori uningga amalni tanglaydi. U uningdan tanidi va mundaq deydi: "Parvardigorim, izzating bilan qasam qilamanki, haqiqatan bu farishta men qilmagan ishni mening ziynimga yozib qo'yibdi" deydi. Shu chaqda farishta uningga: "Falon kuni pistani yerda falon ishni qilmadingmi?" deydi. U: "Yo'q, ey Parvardigorim, izzating bilan qasam qilamanki, men u ishni qilmadim" deydi. Agar u qasam qilib turib olsa, uning og'zi pechatlandi. Abu Musa Ash'ari mundaq deydi: "Men cho'qim uning a'zolaridan o'ng yo'tisi eng avval so'zlaydi deb o'ylayman." Sizlar dunyodagi chig'inglarda qulqonlarning, ko'zinglarning, terilaringlarning sizlarning zinonlarga guvohlik berishidan saqlanmagan edinglar. Ya'ni yomon ishlarni qilgan chig'inglarda rasvo bo'lishdan qo'rqib, kishilardan yo'shirgan edinglar. Vaholanki a'zolaringlarning sizlarning zinonlarga guvohlik berdiganligini gumon qilmagan edinglar. Ya'ni ularning a'zolari, terilari ularning zinaga guvohlik berganligi uchun ular a'zolariga malomat qilgan chaqda a'zolari sizlar qilmishlaringlarni bizdan yo'shirmaytinglar, balki Alloh taologa kafir bo'lganliginglarni va asiylik qilganliginglarni jar salattinglar. O'z gumoninglarda ching turib Alloh taologa parvo qilmaytinglar. Chunki sizlar Alloh taoloning jimi ishlaringlarni bildiganligiga ishonmaytinglar deydi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: "Lekin sizlar qilmishinglardan nurg'un ishlarni Alloh bilmaydi deb gumon qildinglar. Parvardigoringlarga qilgan ana shu qabih gumoninglar sizlarni halok qildi." Ya'ni ana shu xato gumoninglar Alloh taolo bizning qilmishlarimizdan ko'p narsani bilmaydi deb qilgan e'tiqodinglardir. Ana shu qabih gumoninglar sizlarni Alloh taoloning dargohida halok qildi. Shuning bilan ziyon tortquchilardan bo'ldinglar. Ya'ni qiyomat maydonida o'zinglarni va oilanglarni ziyon tortqizdinglar. Imom Ahmad Abdullah radhiyallohu anhuning undaq deganligini rivoyat qiladi. Men Kabening yopiqlari ostida yo'shirinib turatdim. Shu asnad 3 kishi keldi. Ularning birisi Qurayshlik, qolgan ikkisi uning Saqafiy qabilasidan bo'lgan kuyovlari yoki birisi Saqafilik. Qolgan ikkisi uning Quraysh qabilasidan bo'lgan kuyovlari edi. Ular qo'rsaqlari yo'g'on, kallasi oddiy odamlar bo'lib, men hech anglab boqmagan so'zlarni qilatdi. Ularning biri: "Bizning bu so'zimizni Alloh taolo anglaydi deb qaramsan" dedi. Yana biri: "Agar biz haqiqatan yuqori ovoz so'zlasak, Alloh taolo uni anglaydi, lekin past ovoz so'zlasak anglamaydi" dedi. Yana biri: "Agar Alloh taolo o so'zimizdan biror narsa anglasa, hammani anglaydi" dedi. Men ularning so'zini payg'ambar alayhissalom yetkazdim. Shu chaqda Alloh taolo: "Sizlar dunyodagi chig'inglarda qo'lqonlarning, ko'zinglarning, terilaringlarning sizlarning zinonlarga guvohlik berishidan saqlanmagan edinglar. Ya'ni yomon ishlarni qilgan chig'inglarda rasvo bo'lishdan qo'rqib, kishilardan yo'shirgan edinglar. Vaholanki a'zolaringlarning sizlarning zinonlarga guvohlik berdiganligini gumon qilmagan edinglar" degan oyatni ziyon tarquvchilardan bo'ldinglar degan yergacha nozil qildi. Bu hadisni Imom Tirmiziy, Ahmad, Muslim, Buxoriy qatorliqlar rivoyat qilgan. Agar ular azobga chidasa, chidamlikning foydasi yo'q. Do'zax ularning joyidir.
Agar ular Allohdan rozilik tilsa, hargiz rozilik erisholmaydi. Ya'ni ular azobga chidasin yoki chidamasin, ularga baribir o'xshash. Ular mangu do'zaxda bo'ladi. Ular uningdan qutulolmaydi. Chiqibmi ketolmaydi. Agar ular rozilik talab qilib o'zlarini bayon qilsa, ularni o'zlari qabul qilinmaydi. Shundaqla ularga yordam qilinmaydi. Ibn Jarir Allohning agar ular Allohdan rozilik tilasa degan oyatning ma'nosini, ular Allohdan dunyoga qaytishni so'rasa, ularga javob berilmaydi deganlik bo'ladi, dedi. Alloh taolo ulardan xabar berib mundaq deydi. Ular aytadi: Parvardigorimiz, badbaxtligimiz ustimizdan g'olib kelib, gumroh qavm bo'lib qolgan edik. Parvardigorimiz bizni do'zaxdan chiqargan, ondan dunyoga qaytargan. Agar biz shundan keyin yana gunoh qilsak, biz haqiqatan zolim bo'lib qolamiz. Alloh aytadi: Jahannamda xor holda qilinglar, ustinglardan azobning ko'tarilib ketish haqida men so'z ochmanglar. Mo'minun surasi 106-oyatdan 108-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Allohga, ya'ni Allohning tavhidiga va toatiga da'vat qilgan, yaxshi amallarni qilgan va men haqiqatan musulmonlardanman degan kishidanmi yaxshi so'zlik odam bormi? Yaxshi ish bilan yomon ish barobar bo'lmaydi. Yaxshi xislat orqali yomon xislatga taqobil turg'in. Shunda qilsang, sen bilan o'zining orasida adovat bor odam go'yo sirdosh do'stingdek bo'lib qoladi. Bu xislatga faqat sabrchan odamlarla erishalaydi. Bu xislatga faqat buyuk nasiba egislar erishalaydi. Agar shayton seni vasvasa qilib, yuqorqi xislatni o'zlashtirmaslikka kuch ko'rsa, Allohga sig'inib shaytonning sharridan panoh tilagin. Allah haqiqatan bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, ishlarini bilib turg'uchidir. Sura Fussilat 33, 34, 35, 36-oyat to'g'risida. Allah Taala tarafga da'vat qilishning fazilati to'g'risida. Allohga, ya'ni Allohning tavhidiga va toatiga da'vat qilgan, yaxshi amallarni qilgan va men haqiqatan musulmonlardanman degan kishidanmi yaxshi so'zlik odam bormi? Ya'ni u Allohning bandalarini Allah tarafga chaqirgan, o'zi degan ashu haq narsa ustida hidoyat topgan, o'ziga va boshqalarga manfaat yetkazgan, hidoyatni o'ziga o'zlashtirib, ondan uni boshqalarga yetkazgan odamdir. U yaxshi ishlarga buyurib, o'zi qilmaydigan, yomon ishdan to'sib, o'zi qildigan odamlardan emasdir. Balki u yaxshi ishga mahkam yepishib, yomon ishni tark etguchi bo'lib, insonlarni yaratquchi Alloh taolo tarafga chaqiradi. Bu yaxshilikqa da'vat qildigan har qanday odamning umumiy sifatidir. U oldi bilan o'zi hidoyat topquchidir. Muhammad ibn Sirin, Sudi va Abdurrahman ibn Zayd qatorliqlar degandek payg'ambar alayhissalom insonlar ichidagi eng yaxshi so'zlik odamdir. Ba'zi tafsirshunaslarning aytishicha, yaxshi so'zlik odamlar yaxshi muazzinlardir degan qarashmi bor. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kuni bo'yni eng uzun bo'lgan odamlar muazzinlardir. Imom Abu Davud va Tirmizi payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Imom namozga mas'uldir, muazzin unidan xotirjamdir. Alloh taolo imomlarni to'g'ri yo'lga boshlasin, muazzinlarni mag'firat qilsin. To'g'risi bu oyatdagi hukmi umumiy bo'lib, muazzinlarni va boshqalarni o'z ichiga oladi. Bu oyatning nozil bo'lishi vaqtiga kelsak, azan shu chaqda mutlaq yo'l qo'yilmagan edi. Chunki u oyat Makka da nozil bo'lgan. Azan bo'lsa Madinada hijratdan keyin Abdullah ibn Abdurrabih Ansari radhiyallohu anhu tushida azan aytganligini ko'rib, payg'ambar alayhissalomga so'zlab bergan din va payg'ambar alayhissalom ovozi eng yuqori bo'lgan Bilalni azan tovlashga buyurgandan keyin yo'l qo'yilgan. Bu rad qilinmaydigan haqiqat. Bu bo'yicha bo'lganda, to'g'risi u oyat yaxshi so'zli kishilarning hammasini o'z ichiga oladi. Abdurazzaq Ma'mardan bu haqda Hasan Basriyning
Allohga, ya'ni Allohning tavhidiga va toatiga da'vat qilgan, yaxshi amallarni qilgan va men haqiqatan musulmonlardanman degan kishidanmi yaxshi so'zlik odam bormi degan oyatni tilovat qilib, ondan mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu odam Alloh taolaning do'stidir. Bu odam Alloh taolaning yaqinidir. Bu Alloh taolo tanlagan eng yaxshi odamdir. Bu zamin ahli ichida Alloh taologa eng sevimli odamdir. O Alloh taolaning da'vatini qabul qildi va insonlarni Alloh taolaning da'vatini qabul qilishga chaqirdi. O Alloh taolaning da'vatini qabul qilib, yaxshi amallarni qildi va men haqiqatan musulmonlardanman dedi. Mana shundoq odam Alloh taolaning zimindagi xalifasidir. Da'vat qilish va boshqa amallardagi hikmatlar to'g'risida. Yaxshi ish bilan yomon ish barobar bo'lmaydi. Ya'ni yaxshi ish bilan yomon ishning o'rtasidagi farq nihoyat cho'ngdir. Yaxshi xislat orqali yomon xislatga taqobil turg'in. Ya'ni kim sen yomonlik qilsa, sen uning yomonligini, yaxshilik qilsa, yaxshilik qilish orqali qaytarg'in. Xuddi Umar roziyallohu anhuning aytgandek, sening haqqingda Alloh taologa asaylik qilgan kishini sen Alloh taologa itoat qilgan holda jazolig'in. Ya'ni Alloh taologa asiylik qilgan kishini sen Alloh taologa itoat qilgan holda jazolig'in. Shundoq qilsang, sen bilan o'zining orasida adovat bor odam go'yo sirdosh do'stingdek bo'lib qoladi. Ya'ni sana yomonlik qilgan odamga yaxshilik qilsang, uning qilgan bu yaxshiliqing uni sen ixlos qilishga, seni yaxshi ko'rishga va sen mehribonlik qilishga ilib boradi. Hattoki u sening sirdosh do'sting bo'lib qoladi. Ya'ni u sana mehr shafqat qiladigan va yaxshilik qiladigan yaqining bo'lib qoladi. Bu xislatga faqat sabrchan odamlarla erisha oladi. Ya'ni bu vasiyatni faqat uningga sabr qila oladigan odamlar qabul qiladi va uningga amal qiladi. Chunki yomonlikqa yaxshilik qilgan insonga ig'ir keladi. Yomonlikqa yaxshilik qilish insonga ig'ir keladi. Bu xislatga faqat buyuk nasiba egasilar erisha oladi. Ya'ni dunyoda va oxiratdagi baxt saodatdan to'liq nasiba oladigan kishilar bu xislatga erisha oladi. Ali ibn Abu Talha bu oyatning tafsirisida Ibn Abbosning bundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo mu'minlarni g'azabga uchragan chaqda sabrchan bo'lishga, nodonlik qilganlarga mehribon bo'lishga, yomonlik yetganda kechirim qilishga buyurdi. Ular shundoq qila olsa, Alloh taolo ularni shaytonning yomonligidan saqlaydi. Ularning dushmani ularga go'yo sirdosh do'stdek yaqin bo'lib ketadi. Agar shayton seni vasvas qilib, yuqorqi xislatlarni o'zlashtirmaslikka kuch ko'rsa, Allohga sig'inib, shaytonning sharridan panoh tilagin. Ya'ni insonlardan bo'lgan shaytonga yaxshilik qilish va uning shug'ul bo'lishi mumkin. Ammo jinlardan bo'lgan shayton hargiz aldanmaydi. Agar u vasvasa qilsa, faqat uning yaratquchisi bo'lgan, uni sana musallat qilgan Alloh taologa sig'inib panoh tilash bilan ularning yomonligidan saqlangan bo'ladi. Agar sen Alloh taologa sig'inib panoh tilsang va Alloh taologa iltijo qilsang, Alloh taolo shaytonni sendan to'sadi va uning hiyla-mikrsini sendan qaytaradi. Payg'ambar alayhissalom namoz o'qirsa, hamman anglovchi, hamman bilguchi Alloh taologa sig'inib qovlan shaytonning vasvasidan, kibridan, sehrdan panoh tilayman deydi. Biz yuqorida so'zlaganimizdek, bu oyatning mazmuniga o'xshash oyatlar Qur'on Karimda faqat A'rof surasida va Mu'minun surasida kelgan. A'rof surasida Alloh taolo mundoq deydi: "Aponi do'st tutqin, yaxshilikqa, ya'ni yaxshi so'z qilishga, yaxshi ish qilishga buyurgin. Nadonlar bilan tang bo'lmag'in, ya'ni nadonlarning qilganini qilmay, ularga muloyim bo'lgin. Agar shayton sana vasvas qilsa, shaytonning vasvasidan Allohga sig'inib panoh tilagin. Alloh haqiqatan so'zingni anglab turg'uchidir, ishingni bilib turg'uchidir." A'rof surasi 199-200 oyatlar. Mu'minun surasida Alloh taolo mundoq deydi: "Ularning qilgan yomonligiga afu qilish
bilan yaxshilik qilgin. Ularning seni sifatlashlarini, ya'ni ularning san qilgan masxirasini biz obdan bilamiz. Aytqinki, Parvardigorim sen sig'inib, shaytonlarning vasvasalaridan panoh tilayman. Parvardigorim sen sig'inib, shaytonlarning menga hamroh bo'lishidan panoh tilayman. Sura Mu'minun 96, 97, 98-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Kecha bilan kunduz, kun bilan oy Allohning birligini va qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Quyoshga sajda qilmanglar, oyga sajda qilmanglar. Ularni yaratgan Allohga sajda qilinglar. Agar faqat Allohga ibodat qiladigan bo'lsanglar, agar kuffarlar cho'ngchilik qilib Allohga sajda qilishdan bosh tortsa, Parvardigoringning dargohidagi, ya'ni farishtalar kecha kunduz Allohga tasbih aytib turdi. Ular malol bo'lib qolmaydi. Bu Allohning birligini va qudratini ko'rsatadigan alomatlardirki, sen zaminni qaqas ko'rsan, uningga yomg'ir yog'dirgan vaqtimizda zamin ko'tariladi va ko'pishidi. Shubsizki, zaminni tirildirgan zot o'liklarni albatta tirildirguchidir. U haqiqatan har narsaga qodirdir. Sura Fussilat 37, 38, 39-oyat to'g'risida. Alloh taolaning dunyodagi alomatlari to'g'risida. Allah Taala insonlarni o'zining buyuk qudratli ekanligi haqida ogohlantirib, o'zining tangdoshsizligini, xohlagan narsani qilishga qodir ekanligini bayon qilib mundoq deydi. Kecha bilan kunduz, kun bilan oy Allohning birligini va qudratini ko'rsatadigan alomatlardandir. Ya'ni Alloh Taala kechini qorong'uligi bilan, kunduzni yorug'ligi bilan yaratdi. Ular to'xtamasdan bir-biriga agishib sayr qiladi. Quyoshning nurli bo'lishi va nur chetishi, oyning yorug' bo'lishi va uning o'z palligida sayr qiladigan manzillardan oldin ola o'rinlashtirishi, uning o'z o'qi atrofida o'xshamgan holatda o'zib yurishi, oyning sayr qilishini o'xshamasligi, kunning sayr qilishini o'xshamasligi qatorliq ishlar kechining, kunduzning, juma kunlarining, oylarning va yillarning miqdorini bilish uchundir. Bunun bilan haq, huquq va vojiblarning o'rinlanadigan vaqti, ibodatlarning va hayotlik faoliyatlarining vaqtlari muayyanlashidir. Quyosh bilan oy ustunligi va tuvanki olamda eng oshkora ko'rinadigan yulduzlar bo'lganligi uchun Alloh taolo o ikkisining o'zining boshqarish ostida bo'lgan ikki maxluqot ekanligini bayon qilib mundoq deydi. Quyoshga sajda qilmanglar, oyga sajda qilmanglar. Ularni yaratgan Allohga sajda qilinglar. Agar faqat Allohga ibodat qiladigan bo'lsanglar, ya'ni Alloh taologa shirik keltirmanglar. Alloh taologa boshqani qo'shib ibodatinglar sizlarga manfaat yetkazmaydi. Allah shirik keltiruvchini mag'firat qilmaydi. Agar kuffarlar cho'ngchilik qilib Allohga sajda qilishdan bosh tortsa, ya'ni yolg'iz Allohga ibodat qilishdan cho'ngchilik qilib bosh tortsa, Alloh taologa Allohdan boshqani shirik qilsa, Parvardigoringning dargohidagilar, ya'ni farishtalar kecha kunduz Allohga tasbih aytib turadi. Ular malol bo'lib qolmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq degan: agar bu mushriklar ularni, ya'ni kitob, ya'ni hikmat va payg'ambarlikni inkor qilsa, ularni inkor qilmaydigan boshqa bir qavmga topshiramiz. An'am surasi 89-oyatning bir qismi. Bu Allohning birligini va qudratini ko'rsatadigan alomatlardirki, ya'ni o'likni qayta tirildirishga Alloh taolaning qudratli ekanligini ko'rsatadigan alomatlardan biridirki, sen zaminni qaqas ko'rsan, ya'ni cho'ldarib ketgan, uningda hech qanday o'simlik va hayotlikdan asarmi bo'lmagan holda ko'rsan. Uningga yomg'ir yog'dirgan vaqtimizda zamin ko'tariladi va ko'pishidi. Ya'ni zamin barliq tur va rangdagi ziroatlarni va mevalarni o'stiradi. Shubsizki, zaminni tirildirgan zot o'liklarni albatta tirildirguchidir. U haqiqatan har narsaga qodirdir. Bismillahirrohmanirrohim. Shubsizki, bizning oyatlarimizni burumlab tushuntiradiganlar bizga maxfiy qolmaydi. Qiyomat kuni do'zaxga tashlanadigan odam yaxshimi yoki qiyomat kuni Allohning azobidan amin bo'lgan holda keladigan odam yaxshimi? Xohlaganinglarni qilinglar. Shubsizki, Alloh qilmishlaringlarni ko'rib turg'uchidir. Shubsizki, Qur'on kelganda uni inkor qilganlar qattiq jazoga uchraydi. Shubsizki, Qur'on g'olib kitobdir. Uningga oldidanmi, orqasidanmi, ya'ni hech qaysi tarafidan botil yuzlanmaydi. U hikmat bilan ish qiluvchi, madihiga loyiq Alloh tarafidan nozil qilingandir.
Sana müşrikler tarafından eğitilgan sözler fakat ilgirki peygamberlerge kavimleri tarafından eğitilgan sözlerdir. Şüphesiz ki senin perverdigarın mağfiret egisidir ve katlık azap egisidir. Sure Fussilat 40, 41, 42, 43 ayet toğrısıda. Haqni burmağıcılarga berildigan azap ve Kur'an'ın süpiti toğrısıda. Şüphesiz ki bizim ayetlerimizni burumlab tushundirdiganlar İbn Abbas mundaq deydi. Burumlab tushundirish degan so'zni o'z o'rnidan boshqa o'ringa ishiltish demakdir. Qatada va boshqalar mundaq dedi. Burumlab tushundirish haqni inkor qilish va uningga qarshi chiqish demakdir. Bizga maxfiy qolmaydi. Bu oyatda qattiq tahdid va ogohlantirish bor. Allah Taala ayetlerini, güzel isim ve sıfatlarini burumlab tushundirgan odamlar bilib turdi. Uni kelgusida ashu qilmishlari uchun tegishli azab oqibat bilan jazolaydi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: Qiyomat kuni do'zaxga tashlanadigan odam yaxshimi yoki qiyomat kuni Allohning azobidan amin bo'lgan holda keladigan odam yaxshimi? Ya'ni do'zaxga tashlanadigan odam bilan amin bo'lgan odam barobar bo'lamdi. Ular hargiz barobar bo'lmaydi. Alloh taolo kofirlarga tahdid qilgan holda mundaq dedi: Xalığınlarını qılınlar. Mücahid, Zekhak ve Ata Xurasani qatarlıqlar xalığınlarını qılınlar degan bu ayette qattiq ogohlantirish bordir dedi. Yani yaxshilik qilamsizlar yoki yomonlik qilamsizlar, xalığınlarını qılınlar. Allah Taala sizlarni bilib turg'uchi, amallaringlarni ko'rib turg'uchidir. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: Shubsizki Alloh qilmishinglarni ko'rib turg'uchidir. Shubsizki Qur'on kelganda uni inkor qilganlar qattiq jazoga uchraydi. Şüphesizki Qur'on g'olib kitobdir. Ya'ni u nihoyatda puxta kitob bo'lib, hech odam uningga o'xshash kitobni keltirishga petin olmaydi. Uningga oldidanmi, orqasidanmi, ya'ni hech qaysi tarafidan botil yuzlanmaydi. Ya'ni uningga botilning yuzlanishi mumkin emas. Chunki u olimlarning Parvardigori tarafidan nozil qilingan kitobdir. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: U hikmat bilan ish qiluvchi, madihiga loyiq Alloh tarafidan nozil qilingandir. Ya'ni Allah sözlerini ve işlerini hikmet bilen qiluvchi, Allah jimi buyurgan narsida ve jimi chekilgan narsida madihiga loyiqdir. Allah Taolaga mansub bo'lgan barliq ishlarning natijasi madihiga loyiqdir. Sana müşrikler tarafından aytilgan sözler faqat ilgirki payg'ambarlarga qavmlari tarafından aytilgan sözlerdir. Qatada Sudi ve başqalar bu ayet haqida mundaq deydi: Sana müşrikler tarafından aytilayotgan inkar sözleri senden ilgirki payg'ambarlarga qavmlari tarafından aytilgan inkar qilish sözlerining o'z aynidir. Xuddi sen inkar qilgandek o payg'ambarlarmi inkar qilingan edi. Xuddi ular qavmlari tarafından kelgan arziyatlarga sabr qilgandek senmi qavmingdan yetgan arziyatlarga sabr qilgin. Shubsizki sening Parvardigoring mag'firat egisidir. Ya'ni Alloh taolaga tövbe qilgan kishini mag'firat qilg'uchidir va qattiq azob egisidir. Ya'ni kufrlikda davom qilgan, haddidan oshgan, haqdan bosh tortgan, haq bilan qarshilashgan va uningga qarshi ish qilgan kishini qattiq jazolag'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Mubada biz uni ajam tildagi Qur'on qilib nazil qilgan bo'lsak, ular albatta nemishqa uning oyatlari biz tushunadigan tilda ro'shan bayon qilinmadi. Payg'ambar arab, kitob ajamchimi deydi. U iymon keltirganlarga hidoyatdir va dillardagi shak shubhaga shifodir. Iymon etmaydiganlarning quloqlari Qur'onni anglashdan eg'irdir. Ya'ni Qur'onning da'vatiga quloq solmaganlarning va uningdan yuz o'rganlarning go'yo quloqlari eg'irdir. Qur'on ularning dillariga ko'rliqdir. Ya'ni ular hidoyat nurini ko'rmaydi. Ya'ni shular yiroqdan nido qilinuvchilardir. Ya'ni ular haqni qabul qilmaslikda iymonga yiroqdan chaqirilgan, musofining yiroqligidan chaqiriqni anglamagan kishilarga o'xshaydi. Biz haqiqatan Musoga kitob, ya'ni Tavratni ato qildik. U haqda ixtilof bo'ldi. Agar Parvardigoringning ularni jazolashni qiyomatgacha kechiktirish va'dasi bo'lmasa edi, albatta ularning orasida hukm chiqariladi. Ular haqiqatni Qur'ondan ziyoda shaktidir. Sura Qasas
44-45 oyat to'g'risida. Qur'onni inkor qilishning qarshilashganlik va bosh tortganlikning ifodasi ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Qur'onni uning fasohat va balog'atli kitob ekanligini, so'zi va ma'nosi nihoyat puxta ekanligini, shundoq turuqliq mushriklarning uningga ishonmaganligini tilga olgandan keyin ularning Qur'onni inkor qilganligini, ularning haq bilan qarshilashganligi va haqdan bosh tortganligining ifodasi bo'ladi deb ogohlantirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Agar biz Qur'onni arab bo'lmagan bir odamga nazil qilgan bo'lsak, o Qur'onni ularga o'qib bersa, ular uni ishonmaydi. Shura surasi 198-199 oyatlar. Shundaqla Qur'onning hammasi arab tilidan boshqa bir tilda nazil qilinsa, ular uningdan bosh tortib qarshilashish yuzidan albatta mundaq deydi: Nemishqa uning oyatlari biz tushunadigan tilda ro'shan bayon qilinmadi? Payg'ambar arab, kitob ajamchimi? Ya'ni ular nemishqa o kitob ro'shan bayon qilingan holda arab tilida nazil qilinmadi? Arab so'zlaydigan, arab tilidan boshqa tilni tushunmaydigan arab payg'ambarga Qur'on qandoqmi arab tilidan boshqa tilda nazil qilinsin deb uni cho'qim inkor qiladi. Bu mazmun Ibn Abbas, Mujahid, Ikrama, Said ibn Jubayr va Sudi va boshqalardan shundoq rivoyat qilindi. Aytqinki, u iymon keltirganlarga hidoyatdir va dillardagi shak shubiga shifodir. Ya'ni, ey Muhammad, aytqinki, bu Qur'on iymon etgan odamning qalbini yoritadigan hidoyat nuridir. Ham dillardagi shak shubiga shifolik berguchidir. İman etmaydiganlarning quloqlari Qur'onni anglashdan eg'irdir. Ya'ni Qur'onning da'vatiga quloq solmaganlarning va uningdan yuz o'rganlarning go'yo quloqlari eg'irdir. Ya'ni ular Qur'ondagi oyatlarni tushunmaydi. Qur'on ularning dillariga ko'rliqdir. Ya'ni ular hidoyat nurini ko'rmaydi. Ya'ni ular Qur'ondagi ro'shan bayondan hidoyat topolmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Biz müminlərə, yəni onların dillariga şifa və rəhmət bolğan Qur'on ayətlərini nazil qılımız. Qur'on kafirlərə ziyandan başqanı ziyadə qılmaydı. Yəni ular Qur'onni təsdiq qılmağanlıqdan onun küfrü teximi aşıdı. Isra surəsi 82-ci ayət. Ani şular Iraqdan nida qılınğıçılardır. Yəni ular haqni qabul qılmaslıqda imanğa Iraqdan çağırılğan Musabbining Iraqliqidan chaqiriqni anglamagan kishilarga o'xshaydi. Mujahid chaqiriq ularning dillaridan yiroqdir dedi. Ibn Jarir go'yo bir odam ularga xitob qilib, ularni Iraqdan chaqirdi. Ular uning nima da'vat qilganligini tushunmaydi dedi. Men bu oyatning ma'nosini Alloh taolaning kafirlarni hidoyatga da'vat qiluvchi xuddi ma'nosini tushunmay tavushuni va nidonini anglaydigan chahar paylarni chaqirgan odamga o'xshaydi. Kafirlar haqni anglashdan gastur, haqni so'zlashdan gachidir, haqni ko'rishdan ko'rdir. Ular vazn-nasihatni tushunmaydi. Baqara surasi 171-oyat degan oyatining ma'nosi o'xshaydi deb qarayman. Musa alayhissalomdek savrchan bo'lishga tavsiya qilish to'g'risida. Biz haqiqatan Musaga kitob, ya'ni Tavrotni ato qildik. U haqda ixtilof bo'ldi. Ya'ni Musa alayhissalom inkor qilindi va uningga azor berildi. Ey Muhammad, sen mushriklarning salgan jafosiga irodalik payg'ambarlar savr qilgandek savr qilgin. Ahqaf surasi 35-oyatning bir qismi. Agar Parvardigoringning ularni jazolashni qiyomatgacha kechiktirish va'dasi bo'lmasa edi, ya'ni ularga berilgan jazoni qiyomatgacha ta'xir qilmasa edi, albatta ularning orasida hukm chiqariladi. Ya'ni Alloh taolo ularga tegishli azobni albatta tizlatgan bo'ladi. Lekin ularga belgilangan bir vaqt bor. O vaqt kelganda ular Alloh taoladan bo'lak hech panohga topolmaydi. Ular haqiqatan Qur'ondan ziyoda shaktidir. Ya'ni ularning Qur'onni inkor qilishda qilgan so'zlarida asoslangan ro'shan dalili yo'qdir. Balki ular qilgan so'zlarida gumonda edi. Uningdan hech narsani jazmlashtirolmaydi.
Bu oyatni Ibn Jarir yuqorqidek tafsir qiladi. Bu oyatning ma'nosining shundoq bo'lishi ehtimolga yaqindir. Bismillahirrohmanirrohim. Kimki yaxshi ish qildikan, foydasi o'zigidir va yomon ish qildikan, zararimi o'zigidir. Parvardigoring bandalarga zulm qilguvchi emasdir. Qiyomatning vaqtini bilish faqat Allohga xosdir. Ya'ni qiyomatning qachon bo'lganligini Allohdan boshqa kishi bilmaydi. Meyvelarning bo'g'inlaridan chiqishi, har qanday tishining homildor bo'lishi va tug'ishi Allohning ilmining sirtida emasdir. O kunda Allah ularga mening sheriklarim, ya'ni sizlar menga sherik keltirgan narsalar qayerda deb nido qiladi. Ular sana ma'lum qilamizki, aramizda hech kishi sening sheriking bor deb guvohlik berolmaydi deydi. Ular ilgari, ya'ni dunyodagi chaqda cho'qingan butlari ulardan o'zini chetga oladi. Ular Allohning azobidan qochadigan joy yo'q ekanligini aniq biladi. Sura Fussilat 46, 47, 48 oyat to'g'risida. Har bir odamning qilgan amaliga yarasha mukofot va jazoga erishadiganligi to'g'risida. Kimki yaxshi ish qiladigan, foydasi o'zigadir. Ya'ni uning foydasi faqat o'ziga bo'ladi. Kimki yomon ish qiladigan, zararimi o'zigadir. Ya'ni uning uvoli faqat o'ziga bo'ladi. Parvardigoring bandalarga zulm qilguvchi emasdir. Ya'ni Alloh taolo hech odamni gunohsiz jazolamaydi. Hech odamni uning gunohkor ekanligiga dalil turg'izmasdan va uningga payg'ambar avatmasdan azoblamaydi. Qiyomatning vaqtini faqat Alloh taoloning bildiganligi to'g'risida. Qiyomat vaqtini bilish faqat Allohga xosdir. Ya'ni qiyomatning qachon bo'lganligini Allohdan boshqa kishi bilmaydi. Ya'ni uni Alloh taoladan boshqa hech kim bilmaydi. Eng sharafli inson Muhammad alayhissalomdan eng sharafli farishta Jibril alayhissalom qiyomatning vaqtini so'raganda payg'ambar alayhissalom mundaq deb javob bergan: Qiyomatning vaqtidan so'ralg'uchi uni so'rg'uchidan bilimlik emas. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: uni bilish Parvardigoringga xosdir. Uni faqat o'zi belgilagan vaqtda maydonga chiqaradi. Naziyat surasi 44-oyat. Meyvelarning bo'g'inlaridan chiqishi, har qanday tishining homildor bo'lishi va tug'ishi Allohning ilmining sirtida emasdir. Ya'ni hammasi Alloh taolaning ilmidir. Osmon zimindagi zarrachilik narsami Alloh taolaning bilishidan chetda qolmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Daraxtdan to'kilgan yaproqdan Alloh taolo bilmaydigan bir narsami yo'q. A'rof surasi 187-oyatning bir qismi. Har bir homildor ayolning qo'rsqidikini Alloh biladi. Ya'ni o'g'ilmi, qizmi, birmi, ko'pmi, cho'ngmi, kichikmi, chiroyliqmi, satmi, baxtlikmi, baxtsizmi, umri uzunmi, qisqami, hammasini Alloh biladi. Bachadonlarning kichiklab ketganligi yoki yo'g'onab ketganligi nima? Ya'ni bolaning muddati to'shmay tug'ilganligini yoki muddati eshib ketib tug'ilganligini Alloh biladi. Allohning dargohida hamma narsa o'lchamlikdir. An'am surasi 59-oyatning bir qismi. Har qanday odamning umrining uzun yoki qisqa bo'lishi Lavhul Mahfuzda yozilgan. Bu vaqtda Allohga osondir. Bu haqiqatan Allohga osondir. Ra'd surasi 8-oyat. O kunda Alloh ularga mening sheriklarim, ya'ni sizlar menga sherik keltirgan narsalar qayerda deb nido qildi. Ya'ni qiyomat kuni Alloh xaloyiqlarning oldida mushriklarga sizlar menga birlikda ibodat qilgan sheriklaringlar qani deb nido qiladi. Ular sana ma'lum qilamizki, aramizda hech kishi sening sheriking bor deb guvohlik berolmaydi deydi. Ya'ni bugun aramizda sening sheriking bor deb guvohlik beradigan hech odam yo'q. Ular ilgari, ya'ni dunyodagi chaqda cho'qingan butlari ulardan o'zlarini chetga oladi. Ya'ni ular ko'zdan g'oyib bo'ladi. Ularga foyda yetkazolmaydi. Ular Allohning azobidan qochadigan joy yo'q ekanligini aniq biladi. Ya'ni qiyomat kuni mushriklar o'zlariga Alloh taolaning azobidan panohlanadigan panoh joy yo'qligini aniq biladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Gunohkorlar do'zaxni ko'rib, uningga kirdiganligiga jazm qiladi. Do'zaxdan qochadigan joy topolmaydi. Fatir surasi 11-oyatning bir qismi.
Bismillahirrahmanirrahim. İnsan o'ziga yaxshilik tilashdan zerikmaydi. Agar uning biror yomonlik yetib qolsa, Allohning rahmatidan to'limi umidsizlanib ketadi. Agar biz uningga kulfatdan keyin rahmatimizni tetitsak, u cho'qim bu o'zimning sa'i, ijtihodimdan kelgan qiyomatning bo'ldiganligiga ishonmayman. Mubada qiyomat bo'lib, men Parvardigorimga qaytarilgandimi, uning dargohida cho'qim jannatga erishiman deydi. Albatta kofirlarga qilmishlarini xabar qilamiz va ularga qattiq azobni tetitimiz. İnsonga ne'mat ato qilsak, Parvardigorga shukr qilishdan yuz o'riydi. Allohning amriga bo'ysunishdan bosh tortib, hakovirlashib ketadi. Agar uningga yomonlik yetsa, Allohga yuzlanib, uzluksiz duo qiladi. Sura Qasas 49-50-51 oyat to'g'risida. İnsonning kulfatdan qutulib, ne'matga erishgandan o'zgarib ketadiganligi to'g'risida. Allah Taala mundaq deydi: İnsan Parvardigoridan yaxshilik tilab duo qilishdan zerikib qolmaydi. U Alloh Taoladan pul, mol, salomatlik va boshqa hojatlarni so'raydi. Agar insonga musibat yoki kambag'allikdek biror yomonlik yetsa, Allohning rahmatidan to'limi umidsizlanib ketadi. Ya'ni uning kallasiga buningdan keyin biror yaxshilikqa erisholmayman degan o'y keladi. Agar biz uningga kulfatdan keyin rahmatimizni tetitsak, o cho'qim bu o'zimning sa'i ijtihodimdan kelgan. Ya'ni uningga qiyinchilikdan keyin bir yaxshilik va rizq kelsa, u albatta o'zimning kuchidan kelgan. Men buningga Parvardigorimning dargohida haqli edim deydi. Qiyomatning bo'ldiganligiga ishonmayman deydi. Ya'ni u qiyomatning bo'ldiganligini inkor qiladi hamda u ne'matga erishganligi uchunla cho'ngchilik qiladi, faxrlandi va haqni inkor qiladi. Alloh Taolo bu haqda mundaq degan: shak shubhasiz inson o'zini boy sanab Alloh Taologa bo'ysunishdan bosh tortib, rostla haddidan oshadi. Kahf surasi 53-oyat. Mubada qiyomat bo'lib, men Parvardigorimga qaytarilgandimi, uning dargohida cho'qim jannatga erishiman deydi. Ya'ni navoda qiyomat bo'lib qolsa, Parvardigorim menga dunyoda yaxshilik qilgandek, qiyomatda albatta yaxshilik qiladi deb o'ylaydi. U yomon ish qilgan va qiyomatga ishonmagan turuqliq Alloh Taoladan yaxshilik kutadi. Albatta kofirlarga qilmishlarini xabar qilamiz va ularga qattiq azobni tetitimiz. Alloh Taolo amalda va e'tiqodda kofirlarga o'xshagan odamni qattiq azob oqibat bilan qo'rqitdi. Ondan Alloh Taolo mundaq dedi: insonga ne'mat ato qilsak, Parvardigoriga shukr qilishdan yuz o'riydi. Allohning amriga bo'ysunishdan bosh tortib, hakovirlashib ketadi. Ya'ni Alloh Taologa itoat qilishdan yuz o'riydi. Alloh Taoloning buyruqlariga bo'ysunishdan cho'ngchilik qiladi. Alloh Taolo bu vaqtda mundaq degan: Fir'avn o'z qo'shoni bilan iymondan yuz o'ridi. Kahf Al-Alaq surasi 6-7-oyatlar. Agar uningga yomonlik yetsa, ya'ni kulfat yetsa, Allohga yuzlanib, uzluksiz duo qiladi. Ya'ni bir ishqa uzun duo qiladi. Odamni zeriksib qo'yadigan so'z lavzi uzun, ma'nosi oz so'zdir. Odam yoqadigan so'z dal uni aksicha lavzi qisqa, ko'p ma'no beradigan so'zdir. Ularga Alloh Taologa duo qilganligi haqida Alloh Taologa mundaq deydi: insonga biror ziyon zahmat yetsa, yatsidi, o'ltirsidi, tursidi, uni dafi qilishimizni tilab bizga duo qiladi. Ularga yetgan ziyon zahmatni ko'tarib etsak, go'yo uni ko'tarib o'tishimizni tilab bizga duo qilmagandek, yomon ishni yana davomlashtiradi. Sariyat surasi 39-oyatning bir qismi. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Muhammad aytqinki, aytib beqanlarcha, Qur'on men aytgandek Alloh tarafidan nazil bo'lgan bo'lsa, sizlar o'ylamasdinlar, uni inkor qilsanglar, holinglar qandoq bo'ladi? Haqdan yiroq ixtilofda bo'lgan kishidanmi gumroh odam bormi? Ya'ni sizlardanmi gumroh odam yo'q. Ularga biz toki ularga Qur'onning haq ekanligini aniq bo'lguncha osmon zamin atrofidagi va o'zlaridagi qudratimizga dalolat qiladigan alomatlarni ko'rsatamiz.
Parvardigarning hamma narsani ko'rib turadiganligi, sening rostligingning dalili bo'lishqa ularga kifoya emasmi? Bilinglarki, ular haqiqatan Parvardigorga muloqot bo'lishdan sheklindi. Bilinglarki, Alloh hamma narsani haqiqatan to'liq bilib turg'uchidir. Sura Fussilat 52, 53, 54 oyat to'g'risida. Qur'on va uning rostligining dalillari to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: "Ey Muhammad, Qur'onni inkor qilgan ana shu mushriklarga aytqinki, aytib beqinglarchi, bu Qur'on men aytgandek Alloh tarafidan nazil bo'lgan bo'lsa, sizlar o'ylashmasdinlar, uni inkor qilsanglar, holinglar qandoq bo'ladi?" Ya'ni payg'ambariga Qur'onni nazil qilgan Alloh taolaning dargohida holinglarning qandoq bo'lganligini haqida aytib beqinglarchi. Haqdan yiroq ixtilofda bo'lgan kishidanmi gumroh odam bormi? Ya'ni aytib beqinglarchi, sizlardanmi gumroh odam yo'q. Ya'ni kafir bo'lgan, haq bilan qarshilashgan va ixtiloflashgan, hidoyatdan yiroq yo'lda bo'lgan odamdanmi gumroh kishi yo'q. Ularga biz toki ularga Qur'onning haq ekanligi aniq bo'lguncha osmon zamin atrofidagi va o'zlaridagi qudratimizga dalolat qiladigan alomatlarni ko'rsatamiz. Ya'ni Qur'onning haq ekanligini, uning Alloh taolaning dargohidan Allohning payg'ambariga nazil qilinganligini ko'rsatadigan dalil isbotlarimizni ularga oshkora qilamiz. Bu dalilni shaharlarning fatih qilinishi, islom dinining dunyoning har qaysi joylariga tarqalishi va boshqa dinlarning ustidan g'alaba qozonishi qatorliq atrofdagi sirtqi dalillar bilan ularga ko'rsatamiz. Mujohid, Hasan va Sudi qatorliqlar ularning o'zlaridagi dalillar degan nuqtada to'xtalib mundaq dedi: Bu dalillar Badr urushi, Makkani fath qilish va kafirlar bilan bo'lgan boshqa urushlarni ko'rsatdi. O urushlarda Alloh taolo Muhammad alayhisalomga va sahobalariga nusrat ato qildi. Nohaqchilikni va uning jamoasini mag'lub qildi. O'zlaridagi dalillarning insonning o'ziga qartilishi ehtimoli bor. Masalan, inson nimadan tarkib topgan, uning jismidagi moddalarning asli nima, qon va boshqa narsalar qandoq paydo qilingan, uning ajoyib tarkiblaricha bu haqda tibbiy tadqiqot ilmida keng doirada so'zlangan bo'lib, yaratquchi Alloh taolaning uni naqadar puxta va hikmat bilan yaratganligini ko'rsatdi. Shundaqla har bir insonning o'ziga xos qilib yaratilgan har xil mijozlari va alomatlari shu hikmatning doirasiga kirdi. Inson barliq kuch-quvvati, ilm-fikrni ishqa silib qechib qutulolmaydigan taqdirning changalini ostida turib ish harakat qiladi. Bularning hammasi Qur'onning rostligiga dalil isbotdir. Parvardigoringning hamma narsani ko'rib turadiganligi sening rostligingning dalili bo'lishqa ularga kifoya emasmi? Ya'ni Allohning bandalarining qilmishlarini ko'rishga, so'zlariga guvoh bo'lishqa kifoyadir. Alloh taolo Muhammad alayhisalomning Alloh taolaning dargohidan ilib kelgan vahiyni yetkazganligida rostchil ekanligiga guvohlik berdi. Alloh bu vaqtda mundaq deydi: Lekin Alloh sana nazil qilgan Qur'on orqali payg'ambarligingga guvohlik berdi. Alloh Qur'onni boshqalar bilmaydigan o'ziga xos ilmi bilan nazil qildi. Yunus surasi 39-oyatning bir qismi. Bilinglarki, ular haqiqatan Parvardigorga muloqot bo'lishdan sheklandi. Ya'ni ular qiyomatning bo'lishidan sheklandi. Shuning uchun ular Alloh bilan uchrashish to'g'risida fikr qilmaydi. Qiyomat haqida hech narsa bilmaydi. Uningdan hazar aylamaydi. Balki qiyomat ularning nazarida botildir. Ular uningga parvo qilmaydi. Ammo qiyomat cho'qim bo'ladi, shaksiz yuz beradi. Alloh taolo o'zining har narsaga qodir ekanligini, hamma narsani bilib turadiganligini, qiyomatni barpo qilishning o'ziga nihoyat oson ekanligini muqarrarlashtirib mundaq deydi: Alloh taolo haqiqatan hamma narsani to'liq bilib turg'uchidir. Ya'ni jami mahluqotlar Alloh taoloning boshqarishi ostidadir. Alloh taoloning changalidadir. Alloh taolaning bilishi ichidadir. Alloh taolo ularning hammasini o'z hukmi bilan idora qilguchidir. Alloh taolo xohlagan ish bo'ladi, xohlamagan ish bo'lmaydi. Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'qdir. Shuning bilan Fussilat surasining tafsiri oxirlashdi. Jami hamdu sana va madihiya Allohga xosdir. Bismillah.